abdurashid Nurmuradov urush qo'lingizdagi kitob boshqalarida bayon qilingan voqealarning birortasini takrorlamaydi urush ko'rgan odamlar fashizm ustidan qozonilgan jahon jahonshumil g'alabaga 74 yil to'lmoqda urushga 16 yoshida ketgan bobolarimiz bu yil to'qson yoshga kiradilar qolganlarning barchasi to'qsondan ulug' yoshdagi odamlar kechagina ular bizga hamnafas edilar bugun oramizda yo'q ular jahannam ichidan omon chiqqan sanoqli bobolar qolgan ularni qadrlash ularni e'zozlash zamoni keldi barchamiz bizga baxtni yorug' kunlarni jonlari evaziga olib bergan otalarimizni boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilib eslaylik qalbimizda u kunlarning dodi faryodini his qilgan holda xotirlaylik chunki bu urushda ona zaminimizda yashayotgan hech bir xalq chetda qolmadi fashizm bilan ona yer kurashdi ularni rossiya belarussiya ukraina tuprog'ida sovuqdan muzlab qirilishlarida ona zaminning xizmati cheksizdir ular yaratgan robbimning qahriga uchragan jallodlar edi belarusiyaning brest qal'asiga tushgan og'ir bombalar dunyo xalqlarining ko'ksida portladi bu qirg'inbarot urushda hamma odam bir odamga aylandi brest qal'asidagi turli millat vakillaridan iborat bo'lgan askar zobitlar dushmanga qarshi kurashda misli ko'rilmagan qahramonliklar ko'rsatishdi işte. ignat fomin pyotr gavrilov kabi botir komandirlarning qahramonliklari qal'a ichidagi yoshu qarilarni harbiylarning buzilmas bo'g'ini bo'lib tillardan tillarga dillardan dillarga o'tib yashab kelmoqda insoniyat tarixida bunday dahshatli urush bo'lmagan edi bir yil toshkent shahrida umrguzaronlik qilayotgan sarra onaning uyiga borganimda tashvish qilmang degan xitoblarimga e'tibor bermay dasturxon ustiga uydagi bor noz ne'matlarni to'kib solgandi choy ustida onaga onajon men ijodkorman yurtimiz erlari urushda halok bo'lib bir umr qayta turmush qilmay yashab kelayotgan onalar haqida bir kitob qilmoqchiman shu sabab bilan sizni izlab keldim dedim ona gaplarimdan ta'sirlanib sukutga ketdi boshimni xam qilib o'tiraverdim shu yillar ichida yuzlab sarra onalarga qismatdosh ayollar xonadonida bo'lganman ularni bunday savoldan keyingi holatini ko'p bor ko'rganman ular bir birini takrorlashadi shunday paytlari bu onalarning ajdodlari bittami degan o'y ham xayolga keladi sarro ona boshini ko'tardi jannatga tushib qolganday edik deb gap boshladi u dasturxon ustida non yog' va uzum turardi biz esa bu nozu ne'matlarning borligiga ular bizning yeyishimizga muntazirligiga hecham ishona olmasdik bolalarim menga mo'ltirab qarar men esa ularga chunki shu oylar ichida bunday noz ne'matlar borligini ham unutib qo'ygandikda urushgacha toshkentda bo'lmagandim lekin toshkentning issiq turli nozu ne'matlarga boy o'lkaligi haqida shu yerda yashayotgan qarindoshlarimizning yozgan maktublari orqali tasavvur qilardim o'sha dasturxon atrofida bor topgan tutganlarini oldimizga qo'yganlarida o'zbek xalqining naqadar mehmondo'st bag'ri kengligini chin dildan his qilganman axiyri mezbonlarning oling oling degan daldasi bilan uzumga qo'lim tegib uning borligiga ishondim ha xalqingiz inson qadrini hamma narsadan ustun qo'yishini o'shanda bilib olganman shu xalq muhabbati bizni toshkentda bir umr olib qoldi ayol chuqur xursinib birozdan keyin men qizim Nela o'g'lim boris to'ppa to'g'ri urush ichidan chiqib kelganmiz erim lazar gasman brest yaqinidagi pinsк область partiya komitetida instruktor bo'lib ishlardi u grajdan kiyimlarini harbiy kiyimga almashtirib urush boshlangan kuniyoq to'ppa to'g'ri frontga otlandi o'sha kechasi shahar aholisi uylarida yotishmadi bizlar ham ko'chada tunab ertalab uyga otlandik uyimizga yetishga biroz qolganda qarshimizdan bir militsioner shoshib chiqib qayoqqa deb so'radi uyimizga eslaringni yedilaringmi hozir nemis tanklari bostirib kiradi darhol mana bu mashinaga minib ortga dedi militsiya binosi yonidagi mashinani ko'rsatib mashinaga ikki nafar militsioner qandaydir papkalarni yuklayotgan edi biz ularning ishini tugatishini kutib turdik atrofga qarayman ko'chalarda inson zoti ko'rinmaydi hayron bo'laman nahotki odamlar ortga chekinishga ulgurgan bo'lsa ha shahar aholisining chekinishga ulgurganini keyin bildim shunday qarshimda uyimiz darvozasi ko'rinib turar bir lahza kirishga menda jurat yetishmasdi militsionerning mashinaga degan ovozidan hushimga keldim shunday qilib hech narsaga tushunmay uyimiz darvozasidan so'nggi bor qarash ham nasib qilmay mashinaga chiqdik mashina brezent bilan qoplangan edi qayoqqa ketayotganligimizni bilmay besh kun yo'l yurdik o'g'lim qizim va meni egnimizdagi ust boshimizdan bo'lak hech vaqomiz yo'q edi militsionerlar goh gohida to'xtashib qayerdandir u bu yegulik topib kelib bizga ham ulashishardi urush nimaligini nemis nimaligini biz keyin belorusiyaning vayron bo'lgan qishloqlaridan o'tayotganimizda ortga chekinayotgan aholini ko'rganimizda chin dildan his qila boshladik hozirgacha qanday tirik qolganimizga hayron qolaman kechki soat oltilarda mashinamiz qandaydir kuchli zarbadan havoda muallaq qolib gumburlab qayoqqadir quladi keyin butun borliq sukutga ketganday tinchlanib qoldi kimlarningdir tirik tirik degan ovozidan hushimga kela boshladim qayerda nima uchun nima sababdan bu yerda yotibman nima ko'kragimni zilday bosib turibdi bolalarim erim qayerda nega uyda emasman degan o'y miyamni parmalaydi javobini esa hech ham topa olmayman ko'kragimni bosib kelayotgan og'ir yukka bardosh bera olmay ingranganman shekilli bu yoqqa degan erkak kishi ovozi olis alıs olislardan eshitilganday bo'ldi keyin kimdir qo'llarimni siqib ushlaganda biroz o'zimga kelib qayerda yotganligimni his qilib bexos yodimga bolalarim keldi atrofga olazarak tikilaman odamlarning qiyofasi bir biriga qorishib ketganday hech narsani ilg'ay olmadim bolalarimning otini aytgan bo'lsam kerak qarshimdagi sharpa tirik tirik degandan keyin yana hushimdan ketibman keyin qancha vaqt shunday ahvolda yotdim mashinaga qayerda chiqdim bilmayman ko'zimni ochganimda qizim va o'g'lim yonimda tanish militsionerlar ovozi quloqqa chalina boshladi bolalarim bechoralar qo'rqib ketishgan ekan mening tirikligimni ko'rib shunday xursand bo'lib ketishdiki biri qo'yib biri yuz ko'zimdan o'pa boshladi shu vaqt militsionerlarning biri la'natlar kelib qo'yishibdi deya de do'stiga baland ovozda gapirdi yuragim uvishib urush bo'lganligi yodimga tushdi hozirda nima bo'layotganligiga esa aqlim yetmas mashina esa xuddi yelday uchib borayotganday edi militsionerlardan biri menga "Sarra levovna sizdan bolalaringiz bardoshli ekan hali urush ko'rmay bunday ahvolga tushib qoldingiz dedi uning gaplaridan uyalib jilmaydim shunda ular nima voqea bo'lganligini aytib berishdi bizning mashinamiz yonida bomba portlab mashina kuchli zarbdan ag'darilib ketgan ekan ular to mashinani turg'azib meni va bolalarimni sochilib ketgan papkalarni yuklaguncha ham hushimga kelmabman mashinani tuzatguncha nemislar juda yaqin kelib qolishibdi ular mening tirikligimga ishonmasdan mashinaga ortishibdi urushni eslasam o'sha militsionerlar yodimga tushadi bilmadim hozir ular tirikmikan meni bu kunlarga yetib kelishimda hayotim iplari uzilishi arafasida menga tiriklik ato etgan o'sha xaloskarlarimdan abadul abad minnatdorman o'shanda ortimizdan dahshatli nimadir bostirib kelayotganday edi besh kun ichida minskka yetib keldik ko'chalar chekinayotgan aholiga to'lib ketgan bolalarning yig'i sig'isi butun borliqni quchgan edi o'sha kunlar ichida nimalar bo'ldi nimalar qo'ydi eslay olmayman hamma narsa aralash qoralash bo'lib ketganda edi minskda xaloskorlarim bilan xayrlashdim ular bizlarni yaradorlar ortilgan mashinaga joylashtirib o'zlari qayoqqadir ketishdi keyin biz borisov shahriga ge keldik bir necha kun yaradorlar bilan bo'lib ularning mushkulini oson qilaman deb o'z jarohatimni unutibman o'shanda bu la'nati urush oqibatlarini yurakdan seza boshladim mashinamizdagi bir soldat hech esimdan chiqmaydi hali u ona suti og'zidan ketmagan bola edi mashinada o'n nafar yarador jangchi va bir yosh doktor qiz bor edi mashinaga chiqib joylashib olmagunimcha atrofdagilarga unchalik ahamiyat ham berib o'tirmadim ancha vaqtlardan keyin kimningdir suv degan behol ovozidan o'sha tomonga o'girildim ne ko'z bilan ko'ra yoshgina soldat ko'zlari xira tortgan ikki oyog'i tizzasidan kesib tashlangan bog'langan oppoq do'kadan qon sizib mashina poliga tomib turardi men oldinlari hech qachon bunday hodisaga duch kelmaganligim sababli butun azoy badanim titrab dahshat ichida ko'zlarimni shartta yumdim bolalarim sizlar urushni kinolardan kitoblardan o'qiysizlar eshitasizlar urush siz o'ylaganday emas bechoraning katta katta ko'zlari bu yorug' dunyo bilan vidolashmoqda edi u bu dunyoda nimani ko'rdiyu nimani olib ketdi doktor qiz unga qanday yordam berishini bilmay alamidan yig'lar edi shunda soldatni mashinaga qulayroq qilib joylashtirdik boshqalari ham bir holda edi agar o'shanda unga qon quyilganda albatta omon qolardi qon quyish u yoqda tursin doktor qizning hatto binti ham yo'q edi hammasini yaradorlarning yarasiga bog'lab tugatgan edi biz ikkovimiz ham ularga qanday yordam berishni bilmasdik bir vaqt qarasam doktor ichki ko'ylagini yirtayapti beixtiyor meni ham esimga ichki ko'ylagim tushib yechib oldim uning ikki oyog'iga bog'ladik foydasiz qon esa sizib chiqishda davom etardi u tobora darmonsizlanib oppoq yuzi ko'karib borardi bir birpasdan keyin bexos ko'zlarini ochib bizlarga bir jilmaydida rahmat sizlarga dedi xirqiroq ovoz bilan keyin u ko'zlarini qayta ochmadi labida esa bir mahzum tabassum qotib qolgandi bolam biz bu urushda tasodif bilan g'alaba qozonmadik ana shunday o'limni jilmayib kutib olgan mardonavar jangchilarimiz joni hisobiga qo'lga kiritganmiz urushni eslasam ko'z oldimda o'sha yosh soldatning jilmayib turgan yuzlari qayta tiriladi biz borisov shahrida doktor qiz marhum yigit va yaradorlar bilan xayrlashdik bilmadim qaysi biri bugunda tirik qoldi ekan hech bo'lmaganda o'sha jasur qiz adresini olib qolmaganligimni hamon afsus va armon bilan eslayman balki qaysidir ona o'g'lining qayerda halok bo'lganligini bilmasdan sargardon bo'lib yurgandir o'sha marhum yigitni ham otasi onasi sevimli qizi bo'lgandir sarra levovna bir zum jim qoldida davom etdi borisovdan bizni gomelga jo'natishdi gomelda biz uzoq turib qoldik chunki shaharni nemislar kuniga besh olti marta bombardimon qilishardi Gomildan to jo'nagunimizcha yer yerto'lada yashadik desa bo'ladi inson ba'zida hayotning qaltiz hazillariga duch keladi deyishadi mening zamondoshlarim esa hayotning eng fojiali haziliga yuzma yuz kelishgandi bundan bir necha kunlar avval erim ishga ketar men esa bolalarga qarab tunni tongga ulab yurardim o'sha mashinada xalok bo'lgan jangchi tirik edi do'stlari bilan hazil mutoyiba qilib sevgilisiga meni kut deb xatlar yozardi bugunda u bu dunyo bilan abadiy xayrlashgan men esa so, qorong'u zax yerto'lada yotardim gomel shahrida biroz bombardimon tinganda bizni shosha pisha eshilonlarga chiqarib qo'yishdi bilmayman oradan necha kun o'tdi bir vaqt tambovga kelib qolibmiz qaysidir kolxozda bir oy ishladim o'shanda bexos yodimga toshkentdagi qarindoshlarim keldi ularga xat yozdim oradan ko'p o'tmay kelinglar degan javob oldim toshkentga kelib tushganimizda qarindoshlarimiz ishga ketishgan ekan ko'chada kutishga to'g'ri keldi shunda yon qo'shnisi bizni chaqirib mehmon qilishdi fashist bosqinchilarning kutilmaganda qilgan hujumiga sovet ittifoqi tayyor emasdi chunki ular germaniya bilan urushmaslik to'g'risidagi soxta shartnomaga ishongan edilar aslida qaysi bosqinchining lafzi halol bo'lgan hech birini ular bostirib kirganda mamlakat chegarasidagi dahshatli kuch jahon tarixi urushlarining birontasida bunchalar ko'p to'planmagan edi bir yuz to'qsonta diviziya bundan tashqari o'ttiz uchta tank va motorlashgan diviziyalarni havodagi minglab qora quzg'inlarning chegaradan kirib kelishini bir tasavvur qilib ko'ring tasavvurga sig'mas dahshat hatto o'lim talvasiga tushadigan kuch edi ular o'sha kunlarni фашизмнинг енгилмас кучлигини Англия ҳукумати раҳбари Уинстон cherchil тан олиб шундай деганда. Англияни босиб олиш учун Гитлерга 150 yuz аскар бўлса бас. Британия ҳукумати шундай ҳам Канадага кўчиш учун ko'chish кўрмоқда. tayyorgarlik haqiqatan fashistlarni yengib bo'lmasligini ular bilan urushish telbalik ekanligini yevropaliklar tushunib yetib birin ketin taslim bo'ldilar ana shunday dahshatli qora kuch bilan bizning xalqlarimiz yuzma yuz turardi dushman urushning birinchi kuniyoq bir ming ikki yuzta harbiy samolyotimizni yo'q qildi bu juda katta talofat bo'lib natijada dushman havo qirolligini o'z qo'liga oldi va yashin tezligida qishloq shaharlarni vayron qilib oldinga intildi bugungi kunlarda bu katta urush haqida turlicha qarashlar tahlillar paydo bo'lmoqda ana shu qarash va tahlillarga ya yagona javob urushda eng katta talofat yo'qotish rossiya Belarusiya, ukraina davlatlari xalqlarining chekiga tushdi chunki ularni uylari yondirildi ota onasi aka ukalari singillari norasiyda go'daklari qiynab o'ldirildi bu haqiqatdan hech kim yuz o'gira olmaydi katta harbiy kuch qudrat bilan hujumga o'tgan fashist gazandalari brest qal'asini bosib olish uchun bir oy harakat qildi va shu qarshilik fashistlar germaniyasining qismatini belgilab berdi xalq bir tan bir jonga aylandi hatto o'lim ulardan qo'rqib talvasiga tushdi ana shu xalq qahramonligi haqida nemis generali galder ruslar bilan bo'lgan birinchi jangdayoq katta talofatga uchradik bunga sabab ularni bizga qarshi jon jahdi bilan kurashganligi bo'ldi oldingi urushlarda odamlarni texnikani qancha yo'qotgan bo'lsak ruslar bilan bir kunlik jangda o'shanday yo'qotishlar bo'ldi ular oldingi janglarimizdagi odamlarga o'xshamaydi ularning ruhi baland o'limni pisand qilmaydi nemislar shuncha vaqtdan buyon bunday qarshilikka uchramagan edi fashistlar qancha mamlakat ichkarisiga kirib borgan sari vujudi yonib alangaga aylangan xalqimizning qarshiligiga uchrab yona boshladilar ana shu yonishlarni tan olgan general galder o'sha kunlarni alam bilan yozadi ruslarning jon jahdi bilan qilgan qarshiligi oqibatida bizlar harbiy ustav qonun qoidalarini chalg'imay jang qilishga majbur bo'ldik oldingi polsha va sharqdagi janglarda ustav qonun qoidalariga rioya qilmay o'zimizni erkin tutib jang qilgandik endi bunday erkinlikka chek qo'yildi stalingrad jangida oltmish ikkinchi armiyaning qo'mondoni bo'lib jangga kirgan marshal chuykov o'sha dahshatli kunlar xotirasini shunday eslaydi men bu urushdan oldin ham juda ko'plab og'ir o'ta xavfli janglarda qatnashganman ammo stalingrad jangini aslo unutmayman bu jangda general paulis qo'shinlari texnikada aviatsiyada artilleriyada hamda tanklarning odamlarning soni jihatdan ham bizdan juda juda ustun edi bizning frontimiz fashistlar tomonidan shunday volga daryosining o'ng qirg'og'iga siqib qo'yilgandi artilleriyaning snaryadlarni otish uchun joy qolmaganligidan ularni volga ortiga safarbar qilgandik hatto qo'mondonlik punktiga dushman artilleriyasi bemalol o't ochishi mumkin edi ana shunday og'ir sharoitga qaramay askar va zobitlar volga ortida bizga yer yo'q degan shior bilan chiqqan edilar ana shu xalq hayqirig'ida biz bu qonli urushda hammamiz halok bo'lishimiz mumkin ammo ortimizdagi volganing ikkinchi qirg'og'iga chekinmaymiz degan vasiyat bor edi ha ular chekinishmadi jangda ana shu askar va zobitlar uch yuz o'ttiz ming fashist qo'shinlari ustidan to'liq g'alabaga erishdilar stalingrad jangi bu urush marshal chuykov aytganday eng dahshatli eng qonli urush bo'lgan edi bu urushda xalqimiz o'z sabr kosasidagi hayot sharbatining eng so'ngi tomchisiga avaylab asradi bu urushda xalqimiz irodasini matonatini jasoratini eng so'nggi yolqinigacha ko'rsata oldi bu dahshatli urush qonli urush edi stalingrad jangi ona zaminni oppoq qor qoplaganda boshlandi bu jangda ortga chekinmaslikka qasamyod qilgan bobolarimizning qip qizil qoni oppoq qorni alvon rangga bo'yadi bu hayot mamot to'qnashuvida bir askar o'nlab askarning yukini yelkasida ko'tardi fashizmga butun boshli yevropa xizmat qildi biri qurol aslaha biri oziq ovqat biri kiyim kechaklar bilan ta'minlasa yana biri samolyotlar tanklar pushkalar snaryadlar bombalarga ishlatiladigan mahsulotlarni yetkazib berdi bundan tashqari fransuzlar chexlar inglizlar belgiyaliklar gollandlar norvegiyaliklarning harbiylari va texnikasidan iborat bir yuz saksonta diviziya tashkil qilingan bo'lib ular ham sovet ittifoqiga qarshi jangga kirgandi yana ularga sharqiy yevropaning olti yarim ming ishlab chiqarish korxonalari texnika qurol yarog' va boshqa kerakli narsalari ham yetkazib turdi o'n milliondan ziyod chet ellik fuqarolar germaniya ishlab chiqarish korxonalarida xizmat qildilar bu muttaham ablag'lar ko'plab millatlarning yelkasiga minib tuzini yeb tuzlug'iga tuflab ularni ikkilanmasdan boshini oldi otdi so'ydi dorga osdi tiriklayni kuydirdi bunday xunrezlikni tuballikni ifloslikni hatto shaytonlar ham ko'rmagan bo'lsa kerak shayton ko'rmagan bo'lsada xalqlarimizning boshiga ana shunday qora kunlar tushdi bir ming to'qqiz yuz qirqinchi yilning dekabr oyida gitler tomonidan tasdiqlangan barbarossa plani asosida o'st plani ishlab chiqilgan edi ana shu planda sovetlar mamlakatida urush jarayonida o'n to'rt millionga yaqin odam tirik qoldirilib ularning barchasi germaniya quldorlarining quli bo'lishi kerak edi ular yevropa sharqidagi muvaffaqiyatlardan g'ururlanib ana shunday vaxshiy xayollar surishga chog'langandi chunki fashistlar jang qilgan shahar qishloqlarda odamlar qurol o'qtalmasdan taslim bo'lgan edilar yevropa davlatlaridan 10 million 400 ming odam 90 ming ikki yuz qurol yarog' va minamiyotlar, 6677 min ta tank va jangovar qurollar o'n uch bitta samolyot 459 ta harbiy korabllar 260 ta suv osti lodkalari fashistlar ixtiyoriga o'tgandi yana yaponiyaning ellikta diviziyasi uzoq sharqdagi mamlakat chegarasida edi barbarossa plani asosida fashistlar leningrad yo'nalishida shimol moskva yo'nalishida markaz kiyev yo'nalishida janub armiya guruhlari bilan hujumga o'tishlari rejalashtirilgandi fashist bosqinchilarni bunday kuchli armiya ming minglab samolyotlar tanklar pushka minomyotlar millionlab askar zobitlar va o'zga mamlakatlarning qazilma boyliklari neft gaz metal va boshqa yuzlab urush uchun zarur bo'lgan xomashyolar bilan yengilishini hech kim o'ylamagan edi ammo yengildilar chor atrofdagi mamlakatlar bu urushning nima bilan tugashini bir necha yillar kutdi chunki bu urushda sssrning g'olib bo'lishiga hech kim ishonmasdida bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning yigirma ikkinchi iyunida radio orqali mamlakat xalqiga qilingan murojaatda urushning qanday tugashi bashorat qilingan edi наше дело право враг будет разбит победа будет за нами urushning birinchi kunidanoq vatanning sodiq farzandlari frontga otlandi birinchi yarim yillikdayoq qurolli kuchlar safiga biru o'ndan bir million turli millat vakillaridan iborat kommunistlar ikki milliondan ziyod komsomollar jon olib jon berayotgan jangchilar safiga kelib qo'shildi ana shu yangi kuchlar front ichidagi askar va zobitlar ruhiyatini ko'tarib yuborib xalqimizda g'alabaga ishonch hissini paydo qildi bu vahshiy kuchga dunyoning biron bir davlati bas kela olmasdi bu qora kuchga qarshi sssrday ulkan mamlakatning yuzdan ortiq millat vakillari ularning urush ichida qolgan bolalari onalari otalari aka opa singillari qarshi kurashdilar urush ortida u kunlarning tirik guvohi samarqandlik muazzasxon ona solihboy va shunday hikoya qilgandi bu yorug' olamda baxt ham baxtsizlik ham quvonchu qayg'u ham hammasi yonma yon yurar ekan farzandlarim nevaralarim evaralarim va jamiki yoshlarga faqat yaxshi kunlar nasib qilishini yaratgandan tilayman bugungi kunlarning qadriga yetingiz bu kunlar nurli nurafshon qutlug' kunlardir aqli raso ilmiy odamlarning zamoni keldi uning har bir laqsasidan ezgulik yo'lida foydalaning chunki bularning bari g'animatdir umr bir kiprik qoqqunchalik vaqt ichida o'tib ketar ekan o'tgan kunlarimni eslasam hamma odamning bir odamga aylangan kunlari yodga keladi chunki urush yillari xalqning boshiga judovlik kulfatlari shunchalar ko'p yog'ildiki u ayanchli voqealar hech bir xonadonni chetlab o'tmadi o'shanday og'riqli zamonda erlar frontga ketgan ortda bolalar go'daklar momolar bobolar qizu juvonlar qolgan edi onajonim o'ninchi maktabda ishlab mahalla qo'mitasida ham faoliyat ko'rsatardi uylar peshtoqida elektr simi ustunlarida hamma narsa front uchun yozuv bo'lib har haftada bir kun choyxona oldida besh kishidan iborat komissiya tuzilib katta choyshab yerga yozlar unda odamlar neni topsa telpak qo'lqop pufayka paypoq soat va boshqa kiyim kechaklarni olib kelardi komissiya a'zolari esa yig'ib olingan narsalarni harbiy komissariyatga olib borib topshirishardi o'sha zamonlar odamlarning bir biriga bo'lgan mehr muhabbatini bir biriga suyanishini eslaganimda hamon ko'zlarimga yosh keladi bu birlik butun boshli xalqning boshiga bir xil kulfat tushganligidanmi odamlar bir birini avaylab asrardi ota onalar topgan tutganini tugunchilarda ko'tarib olib kelishardi frontda askarlarimiz jon berib jon olishgan bo'lsa ortdagilar ocharchilikni qahatchilikni ko'rishdi ammo bir biriga bo'lgan insoniy tuyg'ularni saqlab qoldilar bor topgan tutganlarni hech ikkilanmasdan frontga jo'natishdi yonimizdagi bibixonim machitining oldida magazin bo'lar edi onam ikkalamiz o'sha magazinga uyimizdagi bor narsalarni olib borib un shakarga almashtirib keldik pulning qadri yo'q zamonlar edi da u kunlarni eslayapmanu yuragim ezilmoqda ochlik ocharchilik elning sillasini quritgan ko'chalarda cho'zilib yotgan odamlarni ko'rish qanchalik fojia ekanligini hatto tasavvur qilishning o'zi dahshatdir bizlar meni avlodim hammasini ko'rdi hammasiga tirik guvohmiz o'sha yillari ukrainaning xarkov shahridagi qand zavodlari butun uskunalari bilan yurtimizga olib keltirildi narpay bulung'ur tumanlaridagi dalalarga paxta o'rniga qand lavlagi ektirildi mana shu ikki tumanga xarkovdan olib keltirilgan zavodning ishchi xizmatchilari ham birgalikda ko'chib kelishdi ularni uy bilan ta'minlash juda qiyin kechdi bularning ustiga polyaklar nemislar juhudlar qirim tatarlari ham yurtimizga olib kelingan bo'lib hammasini boshpana ozi ovqat bilan ta'minlash ham xalqimizning chekiga tushganda. ularga shafqat qo'lini cho'zishda bizning oilamiz ham chetda qolmadi torgina hovlimizdagi kichkina ikki xonamizni polyak oilasiga berdik ota onasi bela degan qizi bilan birga yashay boshladik keyinchalik qizi bela men bilan birga bir maktabda o'qishni davom ettirdi qand lavlagi hamma yerlarga ekildi hatto odamlarning tomorqalariga ham lavlagi ekilardi Bugunlarda o'ylab qarasam xalqni boqishda hukumatimiz juda odil yo'lni tanlagan ekan o'sha ekilgan qand lavlagi odamlarimizni omon kunlarga olib chiqishda katta rol o'ynadi ayam har kuni qozonda lavlagini dimlar edi ertalab pishgan lavlagidan maktabga olib borardim ochlikdan sillasi qurigan bolalarga o'sha lavlagimdan tarqatardim non olish kartochka sistemasida edi katta yoshlilarga ikki yuz gramm bolalarga yuz gramdan berilar edi kartochkang qo'lingda ammo nonni navbat kutib olish azob edi ertalabdan to kechgacha navbatda turib non kelishini kutardik onam va po'latxonlar har kuni shu ishga mas'ul edilar nonni qo'lga olishing bilan yon atrofingdagi ochlar uni qo'lingdan olib qochar o'shanday kunlari bir birdan non orzusida tunlarni tongga ulardik agar non kartochkasini yo'qotib qo'ysang tamom degani edi chunki nonni qaytib bermasadi ha bolalarim u kunlar haqiqiy ma'nodagi xalqlar ellar elatlar fojiasi edi bugungi kunlarni har doim har vaqt qadriga yetmoq kerak sizlar bobolaring momolaringga orzu va armon bo'lgan to'kin sochin kunlarda yashamoqdasizlar bu kunlarni har doim ko'z qorachig'iday asrash uchun bizlar ko'rgan kunlar sizlarga saboq darsi bo'lmog'i kerak hayot yo'lingizda yaxshi kunlar yor bo'lib yursin yaratgan egamdan tilaganim topinganim shudir harbiy mundirdagi vahshiy hayvonlar bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning to'qqizinchi yanvarida fashist sschilari kalinin viloyat qista qishlog'ida qo'shnimizning zarbasidan jonini saqlash uchun ortga chekinishlaridan biroz oldin qishloq chetiga keksalarni ayollarni bolalarni majburlab yig'ib bolalarni onalarining ko'z oldida ko'z ko'rib quloq eshitmagan vaxshiylik bilan birin ketin o'ldira boshlashdi slar gorolboning bag'ridagi ikki yashar o'g'lini tortib olishib boshini betonga urib yordilar va olti yetti yoshli qizlarini ayolning ko'z oldida otib tashladilar qolgan yetmish nafar ayollarni keksalarni saroyga qamab yoqib yubordilar qizil armiya kargni ozod qilganda yana bir dahshatli jinoyatning guvohi bo'ldilar shahardagi fashist komendaturasi odamlari mahalliy aholiga bolalarini maktabga yuborishni buyuradi ikki yuz qirq besh nafar bola qo'llarida kitob daftarlari bilan maktabga boradi ammo o'sha kuni bolalarning birontasi uyiga qaytib kelmadi qachon shahar ozod bo'lganda shahardan sakkiz kilometr uzoqlikda fashistlar tomonidan chuqur handaq qazilib 245 yuz qirq besh nafar bola bosqinchilar tomonidan otib tashlanib ko'milganligi ma'lum bo'ladi pravda gazetasi yigirma sakkizinchi aprel bir ming to'qqiz yil jallodlarning jonini sug'urib olgan katusha urush boshlanganda moskva shahrida joylashgan ilmiy tekshirish institutida uch mingga yaqin reaktiv snaryadi bilan yettita raketa otish qurilmasi tayyor bo'lgan edi bu tayyorlangan reaktiv qurol sinov maydonida otib ko'rishga mo'ljallangandi reaktiv artilleriyaning dunyoga kelishi ham ana shu qurolning muvaffaqiyatiga bog'liq bo'lgan urush boshlanishi bilan ushbu qurol sharqiy frontga yuborilib jang maydonida sinab ko'riladigan bo'ldi batareya komandiri qilib zerjinskiy nomidagi harbiy akademiya tinglovchisi kapitan flyorov tayinlandi va yana bir necha akademiya tinglovchilari batareyaga xizmatga olindi soldat va serjantlar ham artilleriyachilar ichidan tanlandi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning o'n uchinchi iyulida fashistlar eng muhim strategik ahamiyatga ega bo'lgan orsh temir yo'l stansiyasini bosib olishdi ertasiga stansiya bosqinchilarning poyezd eshilonlari bilan to'ldi vagonlarda harbiy texnikalar yoqilg'ilar soldatlar bor edi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil o'n to'rtinchi iyul soat uchdan o'n besh daqiqa o'tganda ilk bor raketa qurolining snaryadlari o'laksaxo'rlarning qonga to'lgan qorachiqlari qarshisida yorildi osmonni ushlashga chog'langan fashist jallodlarni panohiga oladigan yer topilmadi barchasi qirildi texnikalari qurol yaroqlari yonib kul bo'ldi jahannamga aylangan stansiyadan biron bir fashist qochib chiqolmadi hammasi qora tutunga aylanishdi bu raketa zalpi bor yo'g'i o'n besh yigirma soniya davom etgan edi ana shu raketa zalpining muallifi batareya kapitani filyorov edi keyinchalik ular rudnyda smolensk dnyapr ustida spas deminika rayonlarida fashistlarga qiron keltirdi Капитан Флёров batareyasi душман ичига 150-200 километр масофадан кириб бориб, уларнинг қўшинларига лаҳзалар ичида қирон келтириб, қўлга тушиб қолмаслик учун зуддик билан uchun қайтиб, пистирмага ўтарди. Немислар бу қуролдан ўлгидай bu quroldan o'lguday qo'rqib qolgandi chunki bu raketalar tushgan joyini yondirib kuydirib yuborardi shu sabab fashistlar raketalarimizni qo'lga tushirish harakatlar qilib ko'rgan edi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning yettinchi oktyabrida smolensk viloyati urgansk tumanining bogater qishlog'ida fashistlarning juda katta qo'shini flyorov batareyasini pistirmada kutib turganda dushman bilan jang qilishga to'g'ri keldi fashistlar batareyaga bir yuz ellik metrlar qolganda kapitan raketalarning barcha otish qurollarini portlatib yubordi ana shu jangda kapitan keyinchalik katyusha nomi bilan mashhur bo'lgan raketaning asosiy otish qismi bilan o'zini ham portlatib yuborgan edi batareyaning tirik qolgan qirq uch jangchisi dushman qurshovidan qochib chiqib o'rmonga yashirinadi va biroz vaqtdan keyin o'z qismlariga kelib qo'shilib dushmanga qarshi janglar olib boradilar filyorov batareyasi fashizmga qiron keltiruvchi qurolning dunyoga kelishiga juda katta xizmat qildi kapitan flyorovning vorislari nurota dashtu dalalarida chorva bilan shug'ullangan rustam hasanov bir ming to'qqiz yuz o'ttiz ikkinchi yilda quloq sifatida qamoqqa olinib sibirga surgun qilingan bolalarining peshonasiga quloqning bolasi degan tamg'a bosilib ular kamsitilib el orasida boshlari xam bo'lib yurishgan rustam hasanovning xo'rlangan va haqoratlangan farzandlari aliqul og'aboy chanqaboy mamarayim va eng kichigi sondiboy edi ikkinchi jahon urushi boshlanganda quloq bolalari birinchilardan bo'lib urushga jo'natildi bu aka ukalarining kichigi sondiboy hali o'n yetti yoshga ham kirmagandi uni kolxoz raisi urushda o'n sakkizga kirib olasan deya akalarining yoniga <laughs> qo'shib jo'natib yuboradi ko'p g'alati zamonlar bo'lganda zamonda ne ayb ko'p qora o'yli odamlar bo'lganda bir oilada besh nafar farzand hammasi urushga ketdi urushgacha ular xalq dushmani edi urush boshlanganda yurt o'g'lonlariga aylandi otalari rustam hasanov ana shu qishloq odamlari ichida unib o'sib eliga soyabon bo'lib yurgan edi farzandlarining ikki nafari og'aboy va mamarayimlar urushda halok bo'lishdi qolganlari qaytishdi kolxoz raisi urushda o'n sakkizga kirib oladi deb akalari ortidan tirkashtirilgan sondiboy sovet ittifoqi qahramoni kapitan flyorovning vorisiga aylandi sondiboy yosh bo'lsa da otadagi shiddat qonida ko'pirdi dushmanga bo'lgan nafrat vujudiga yoyilib ruhiga ko'chdi penza shahri atrofidagi 558 yuz ellik sakkizinchi alohida gvardiyachi minomyot diviziyasida xizmat qildi bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yildan boshlab don voronejlardagi janglarda mardlik jasorat ko'rsatib leytenant unvonini oldi hamda qizil yulduz ordeni bilan mukofotlandi qishlog'idagi kolxoz raisining unga aytgan gaplari to'g'ri chiqdi bir ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilda belarussiya fronti safida jang qilib don daryosi bo'yidan to germaniyagacha bo'lgan talotumlarda fashistlar changalidan ozod qilishda qatnashdi ko'rsatgan jasorati uchun shuhrat ordeni jasurligi uchun jangovar xizmatlari uchun germaniya ustidan qozonilgan g'alaba uchun kabi medallar bilan mukofotlandi sondiboy rustamovning o'g'illari ilhom va ahmadlar bilan bo'lgan bir suhbatimizda katta o'g'illari ahmad shunday hikoya qilgandi otam urush xotiralarini ko'p gapirmasdi bir kuni uning jasurligi uchun medalini tomosha qilib xayolimdan otam qanday jasurlik ko'rsatgan ekan degan savol o'tib sababini so'raganimda otam istar istamay diviziyamiz komandiri general mayor flyorov edi Курск, Белград belgorod yo'nalishida jang пайтда 4 та катюша mashinalarining yonilg'isi тугаб, душман qurshovida қолганда фашистлар уларни қўлга тушириш учун бир қисм кучини катюшалар турган томонга ташлади. Шунда дивизион командиримиз катюшаларни олиб келиш лозим, иложи бўлмаса портлатиб юбориш керак. ko'ngillilar борми деб сўради. shunda men ham katyushalarni qutqarish uchun saf oldiga chiqdim e bizga mashinalar uchun yoqilg'i berildi avtomatlarni yelkaga tashlab yo'lga tushdik agar bizlar yarim soatlar kechikib borganimizda katyushalarimizdan ajralib qolardik chunki dushman mashinalarni qo'lga kiritish uchun juda yaqin masofada edi katyushalar bizlarning eng aziz eng qadrdon do'stimiz bo'lgan ularni qutqarish uchun hammamiz ikkilanmay o'limga borardik ular bilan qancha qancha og'ir janglarda g'olib bo'lganmiz ularning ovozini eshitgan dushman qo'rquvdan jon talvasa qilardi bunday qurol yo'q edi u yondirardi kuydirardi qirardi havoda uni vishillab uchishining o'zi jonga rohat edi ana shunday qurolni dushmanga berarmidik yo'q aslo o'shanda urush bo'lib bizlar bunday jang qilmagan edik chunki bizning jangchilarimiz katyushalar edida o'sha jangda men yaratgan egamning borligiga ishonganman fashist juda ko'p bizlar ulardan o'n barobarlar kammiz shunda hammamiz bir odamga aylanganmiz u meni men uni himoya qilib fashistni qirib tashlaganmiz katyusha raketalari fashistga qanday qiron keltirgan bo'lsa bizlar jangda shunday jang qilib mashinalarimizni sog' omon diviziyaga olib kelganmiz degandi xuddi yosh yigitlarday ko'zlari o'ynab akasining gaplaridan ruhlanib ketgan ahmadjon ham otasini xotirladi katyusha haqida gap ketsa akam aytganiday otamning ruhi tetiklashib shiddatli odamga aylanardi dushmanga qiron keltirgan bu qurolni bolasiday yaxshi ko'rib ardoqlab gapirardi otamning ikki barmog'i buklanib qolgandi o'sha barmoqlari haqida so'raganimizda ruhi tetiklashib xuddi bir yaxshi ishni boshlamoqqa shoshilganday shaylanib biz Katyushachlarning ilk ustozimiz sovet ittifoqi qahramoni kapitan flyorov bo'lgan ana shu odam katyushani birinchilardan bo'lib jangda sinab ko'rgan va uni tengi yo'q qurol ekanligini isbotlab bergan men va quroldosh do'stlarim har dushmanga qarshi hujum oldidan uni eslardik chunki u fashistga asir tushmaslik uchun o'zini va katyushaning asosiy bosh qismini portlatib halok bo'lgandi boshqa qismlarda jang qilish tartibi bizdagiday emasdi chunki katyushani qo'lga kiritish uchun fashistlar yuzlab minglab pistirmalar qo'yishib yurgan pallalar bizni katyushalarimiz fashistlar kutmagan joyda paydo bo'lib ularning qo'shinlariga qaqshatqich zarba berib ortga chekinib yashirinardi ana shunday jang paytida bizlar dushmanni baland o'tlar orasidan qanday kelganligini bilmay qolganmiz vajohatingdan ko'zini olib qochardi ko'z ketdimi o'lja seniki o'shanda ikkitasini osongina yengdim ammo o'zim ham chalqanchasiga yiqildim shunday qarshimdagi fashist miltig'ining uchidagi nayzani ko'kragimga mo'ljallab urmoq istadi men chaqqonlik bilan nayzani ushlab uning yo'lanishini o'zgartirdim nayza yerga qadaldi nemis ortidagi o'zimizni askarlardan biri fashistning bo'yniga avtomat qo'ndog'i bilan urib yiqitib otib tashladi kuchli zarb bilan yo'naltirilgan nayzaning tig'i barmoqlarimning suyaklarini sindirib kesib o'tgan edi o'sha gazandaning nayzasi bu barmoqlarni ochilmas qilib yopib ketgan bolam degandi jilmayib bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yilning boshlanishida qo'shinlarimiz safida yettita diviziya qirqta brigada bir yuz beshta polk qirqta alohida reaktiv artilleriya mavjud edi urushning ilk kunlarida o'z samolyotlaridagi yoqilg'ining tugaganligini sezgan qiruvchi uchuvchilar ivanov rabsev butelin kokrev danilovlar dushman samolyotlariga o'zlarining samolyotlarini borib urib portlatib yubordilar bunday o'limga tik borgan jasur uchuvchilar tariximizning yorqin sahifalariga abadiy muhrlandilar dushman mashinalari to'plangan joyga yonib borayotgan samolyotini boshqarib borib o'zi ham halok bo'lgan kapitan gastello nomini xalqimiz unutgani yo'q ko'ksini do't og'ziga qalqon qilgan to'ychi er yigitlar xalqimiz xotirasida mangu yashaydi izoh dod временная огневая точка ya'ni uzoq muddatli o'q ok otish nuqtasi ular xalq qahramonlari edi leningrad himoyasida fashist samolyotlariga o'zlarini samolyotlarini borib urgan zdarovtsev zhukov xanitonov qahramonligi leningrad xalqining ko'z oldida sodir bo'lgandi bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yildan bir ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilgacha leningrad qamalida qatnashgan ulug' vatan urushi ordenining birinchi ikkinchi uchinchi darajalari bilan qizil yulduz ordeni uchta shuhrat ordeni leningrad qamali uchun kabi o'nlab medallar bilan mukofotlangan kapitan said solihboyevning bir maktubini shu o'rinda siz o'quvchiga havola qilishni lozim deb topdik ushbu maktubda biz yuqorida tilga olgan dod haqida qiziqarli ma'lumotlar yozilgan maktub leningrad qamali ishtirokchisi said solihboyevning do'stiga yozgan maktubi qadrdonim yuriy nikolayevich do'stlar bilan diydorlashgan damlar ba'zida hazil ba'zida jiddiy holda urushda bo'lgan turli xil qahramonliklar jasoratu jangovarliklar haqida suhbatlashganimiz hamon yodimda o'shanday suhbatlarning birida siz va boshqa do'stlar menga urush va unda kechgan kunlarimiz haqida yozishimni tavsiya qilgandingizlar mana bugun o'sha o'tmishning qora kunlari haqida bir ishtiyoq va juda katta qiyinchiliklar bilan yozishga qaror qilib o'tgan kunlarim xotirasini oq qog'ozga yoza boshladim yuriy nikolayevich yoshlik go'zallik jasurlik jangarilik yigirma yigirma beshga kirmagan navqiron yigitlik yillarimizda ellik to'rtga kirishni xayolning bir chekkasidan o'tkazish amri mahol edi o'sha urushning eng og'riqli kunlari navqiron yoshda bo'lgan bo'lsamda bugun ellik to'rt yoshdaman bu yoshda inson tabiiy ravishda xotiralardan uzoqlashib borar ekan chunki odam keksarishi bilan xotiralar ham unutilar kan bugun men ham o'shanday holatda ortga nazar tashlamoqdaman u davrlar menga qismatdosh quroldoshlarim hech qachon o'tgan kunlarini xotira daftarlariga yozib yurishmagan chunki bizlar pessimist emas edik bu urushda tirik qolishimizga va xotiralarimiz qalbimizga abadiy muhrlanishiga ishonardik afsus afsus hayot unday emas ekan va o'tgan vaqt hamma narsaning sarhisobini olib borar ekan yoshlikda ortda qolib xotiralar qalbdan o'char ekan o'sha zamonlar men urush fojiasining har bir lahzasini eslab qolaman degan fikrda edim baxt hakamlik qildi xullas o'sha yillari samarqand davlat universiteti biologiya fakultetining to'rtinchi kursini tugatib ishlab chiqarish praktikasini qirim qo'riqxonasiga olgandim men urushni qirimda eshitdim va shu yerning o'zida tinch hayotimiz bilan xayrlashib partiya komsomol yalovbardorlari rahbarligida yurtimizga bostirib kelgan dushmanga qaqshatqich zarba berish uchun o'z inon ixtiyorimiz bilan frontga otlanishga qasamyod qildik universitet chaqirig'i bilan samarqandga keldim bu yurtga qaytish uchun bir oy vaqt ketdi xarkov shahridagi harbiy komendaturaga miltiq va boshqa anjomlarni topshirdim ularni men qirim qo'riqxonasi partiya tashkilotidan olgan edim samarqandga avgust oyining boshlarida kirib keldim universitetimiz talabalarining barchasi harbiy tayyorgarlikni frunzedagi piyodalar bilim yurtida o'tamoqda ekanlar men frontga ketish uchun zudlik bilan shahar harbiy komissariyatiga murojaat qildim o'sha paytlari harbiy komissar o'rtoq plexanov edi men undan frontga jo'natishini so'radim shu o'rinda bir haqiqatni aytmoq kerak o'sha paytlari barcha yoshlarda mendagidek frontga borishga ishtiyoq zo'r edi barchamiz gitler sovetlar yurtiga hujum qilib aqldan ozgan chunki yengilmas qizil armiyamiz ularni qisqa vaqt ichida kulini ko'kka sovuradi degan ishonchda edik u kunlari hamma frontda jon olib jon bermoqda dushmanga sherday tashlanmoqda men esa chetda tomoshabin bo'lib turibman degan o'y xayolimdan ming bora kechgandir bu sharmandalik emasmi do'stlar yuziga qanday qarayman qizlar men haqimda nima deb o'ylaydilar degan o'y fikr ham miyamda charx urardi ha biz haqiqatan ham toza qalb toza vijdon iymon bilan frontga otlanganmiz bu urush eng qonli dahshatli fojiali insoniyat tarixidagi urush ekanligi menday millionlab yigitlar qalbiga yashin misol urilgan bu urushda sovet xalqining qismati hal bo'lishini yurak yurakdan his qilganmiz qachon dushman yerlarimizni bosib olib gunohsiz odamlarimizni hech ikkilanmay otayotganligini shahar va qishloqlarimizni yer yuzidan supurib tashlayotganligini eshitib bizlar haqiqiy ma'noda bo'riga aylangan dushman bilan yuzma yuz turganligimizni sezdik meni bardam baquvvatligim salomatligim joyidaligi uchuvchi bo'lishga undar ammo uchuvchilar soni shunchalar ko'p bo'lib ularga samolyotlar yetishmas ekan o'sha vaqtda oliy o'quv yurtining beshinchi kurs talabalariga zudlik bilan davlat imtihonlarini topshirish haqidagi qarori chiqdi professor pavel faktorovichning daldasi bilan qadrdon do'stim bugungi kunda biologiya fanlari doktori professor sagitov bilan davlat imtihonlarini topshirishga tayyorgarlik ko'rib bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning 21 sentyabrda imtihonlarni muvaffaqiyatli topshirib zoolog mutaxassisligi bo'yicha oliy ma'lumotli bo'ldim adashmasam men va do'stim sagitov samarqandda davlat imtihonlarini topshirgandik qolganlar toshkent shahrida davlat imtihonlarini topshirishdi chunki universitet o'rta osiyo universiteti nomini olib toshkentga ko'chirilgan edi

bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning o'n birinchi oktyabrida men kutgan kun keldi olti yuz yetti yuz nafar kishi qozog'iston orqali shimolga jo'nadik keyin ma'lum bo'ldiki bizlar desantchilar bo'lishimiz kerak ekan bizlarni vojei lezandche tumaniga olib kelib tashlashdi noyabr oylarining boshlarida yigirma o'ttiz daraja sovuq biz joylashgan yerimiz temir yo'l bekatidan qirq ellik kilometr narida edi u yerda bizlar yigirma beshinchi noyabrgacha to'xtab qoldik kasallik to'yib ovqat yemaslik ko'p yigitlarning boshini yedi aslida bu yerda dushmanlarning ta'sir kuchi yo'q bo'lib zaxiradagi jangchilar bilan ishlashning to'g'ri yo'lga qo'yilmaganligi oqibatida yo'qotish bo'lgan edi oxiri men bu yerdan qutulib chiqib saratov viloyatidagi datigiyev lageriga yetib keldim dekabrning boshlarida bizning lagerimizga katta leytenant kelib oliy ma'lumotlilarni tanlab oldida ikkinchi kiyev artilleriya bilim yurtiga o'qishga olib ketdi bilim yurti o'sha vaqtlari saratov yonidagi razboshina bekatida joylashgan edi bilim yurtini bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning iyul oyida tugalladim men va men bilan bilim yurtini tugatganlarga leytenant unvonini berdi va bizlar rjev tumaniga topshiriq olish uchun jo'natildik o'sha paytlari nelidova yonida og'ir janglar ketardi kalinin frontida jangchilarimizning juda katta guruhi qurshovga tushib qolgan edi hamon esimda o'shanda o'ttiz sakkizinchi armiya guruhlarga bo'linib qurshovdan nelidova tumaniga chiqib olgandi biz zobitlarni qismimizni ham aniqlashtirmay qo'limizga miltiq berib bo'lib tashlangan piyodalarga yordam berish va ularni qurshovdan olib chiqish uchun tashlashdi men bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning iyul oyida ilk bor po'rox hidini hidlab fashist bilan yuzma yuz bo'lganman urushni odamlar afsona qilgandek qo'rqinchli emasligini his qilganman qo'l jangida ikkita fashistni jahannam qariga jo'natganman jangda ko'p otdim ammo qancha o'qim nishonga borib tekkanligini bilmayman urushning ikkinchi kuni tunda qandaydir boshliq bizlarni rjev shahriga to'pladi qurshovdan uch yuz o'ttiz oltinchi artilleriya polki chiqib oldi askarlarning ust boshlari dalva dalva bo'lib ketgan hamma tomoni qon ammo ruhlari tushmagan edi bu polkning zobit va askarlari asosan sibirliklar bo'lib bo'ylari baland baland o'ychan yigitlar edi polk 60% odamini yo'qotgan bo'lib biz ularning o'rnini to'ldirdik meni topografiya vzvodining 2 divizioniga komandir qilib tayinlashdi chunki polk bu holatda jangda ishtirok etishi qiyin edi shu sabab zudlik bilan polkni orqaga qaytardi sababi ortda uni askar va zobitlar bilan to'ldirib qayta jangga tashlash kerak edi polkning tayyorgarlik ishlari gorkiy viloyatining goroxovetsk tumanida kechdi polkning ixtiyorida bir yuz ellik ikki millimetrli pushka gaubits edi bu pushka juda chiroyli edi hamma hujjatli va badiiy filmlarda o'sha pushkani namoyish qilishadi pushka snaryadini nishonga tegish masofasi o'n sakkiz kilometr otish va stvolni joyiga kelishi lahzalar ichida bo'lardi otilgan snaryad ovozi esa ijro etilayotgan shostakovichning yettinchi simfoniyasini eslatardi agar pushkadan besh olti kilometr uzoqlikda bo'lsang snaryadning havoda uchib ketayotgan ovozi jonga rohat edi ikkinchi trek o't och buyrug'idan so'ng pushka ovozini yuraging qotib kutasan va snaryadni vishshillab uchishidan ruhing ko'tarilib ketadi snaryad nishonga tegib portlaydi yurakka yana bir quvonch kirib keladi dushman snaryadning temir parchalaridan qiriladi ana shu vaqt ichidagi g'olib ovoz jarangi simfoniya emasmi agar chumolilar yo'lini ko'rib qolsang ularni bosib o'tmaslikka harakat qilasan ammo u jahannamda seni pushkangni ovozi snaryadlarning vishillab uchishi va dushmanning qirib tashlanganligini ko'rib joning rohat olib tanang yayraydi bu holat xuddi bayramdagiday qalbingga muhrlanadi bularning hammasi dushmanning o'limi bilan bog'liq lahzalardir fashistlarga nisbatan nafratimiz shunchalar kuchli edida qachon dushman pushkasi otilganda uning ovozi avazı, shog'ol ovozini snaryad uchishi esa ilonning yerdagi harakatini portlashi chiyabo'rining uvillashini eslatardi kim ana shunday holatlarda tirik qolgan bo'lsa albatta yuqoridagi so'zlarimni tasdiqlaydi men o'z pushkam bilan urushning so'nggi kunigacha birga bo'lganman uch yuz o'ttiz oltinchi polkning komandiri podpolkovnik averkin u qisqa vaqtda polkni odam bilan to'ldirib qurollantirib o'quv maydonida sinovdan o'tkazib eshilonlarga joylashtirdi bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning kuzida dushman keng frontda jang olib borolmay qoldi ammo u leningrad atrofiga bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning sentyabr oylarida kirib borgan bo'lib leningrad shahri fashistlarning artilleriya snaryadlariga nishon bo'lib qolgandi shu bois dushmanning qo'li baland kelib shaharni bombardimon qilishda ancha muvaffaqiyatlarga erishgandi ayni shu muvaffaqiyatlarning oldini olish uchun bizning polkimiz leningrad himoyasiga tashlangandi bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning sentyabr oyi tunida bizning eshelon leningradga yaqin turgan ladoga ko'lining janubiy qirg'og'iga qurol aslaha va askar zobitlarni tushirdi Barcalarda polkimiz Ladoga ko'lining sharqiy qirg'og'ida joylashgan piskarev tumaniga olib borildi shu narsani alohida ta'kidlash lozimki polkimizning yashirin ravishda ladoga ko'li orqali olib o'tilishi muvaffaqiyatli yakunlandi nemis samolyotlari bizlarni ilg'ab ololmasdi chunki polk nihoyatda puxta pardalangan edi samoda jang ketar bizning qiruvchi samolyotlarimiz dushman samolyotlarini quyiga bomba tashlashlariga yo'l bermasdi o'shanda bizning polkimiz karilskiyda himoyaga o'tdi polkimiz leningradning shimolida turardi bu yerda bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning sentyabr oyidan bir ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilning iyuligacha bo'lganmiz ikki yil atrofida leningrad himoyasida qatnashib beloostrov pargalovka ҳимояларида қатнашганмиз. Хамон esimda бизни ҳимоя чизиғидан naridagi душман майдонида dod миллионер бор эди. Мен o'sha жойда 6 ойлар чамаси турганман. o'sha kunlarning tirik guvohlari bu dotning askar va zobitlari eng so'nggi patronlari qolguncha jang qilishib birontasi dushman qo'liga tirik asir tushmaganligini g'urur bilan hikoya qilib berishgandi dotni dushman portlatib yuborishga harakat qilganmi yoki yo'q bu bizga qorong'u chunki ularning hamma ishi portlatish yo'q qilishga qaratilgan edi ammo dod sov qolgan bo'lib uning qurilishiga qoyil qolmasdan ilojing yo'q u jude, yakshi, jayda, sabab, yakhin, atrafna, kuzatush, juda yaxshi joyda joylashganligi sabab yaqin atrofni kuzatish juda oson edi shu sabab biz uni dod millioner deb erkalab gapirardik meni kuzatuv joyim dodan uch yuz ellik to'rt yuz metrlar narida edi ana shu post va transheyalar orasidagi joylar o'lik zona hisoblanardi qarshimizda turgan finlarning mudofaasi biznikiga qaraganda ancha mustahkam edi chunki ular bizning hujumimizdan xavfsirashardi men vizvod komandiri sifatida ularni hali beri bizga hujum qilolmasligiga ishonardim ammo finlar himoyaga zo'r berib tayyorlanar edi ularning tikanli simlari yetti qator bo'lib simlar po'latdan tayyorlangandi ular bu simlarga turli ovoz chiqaruvchi temir tersaklar va konserva bankalarni osib qo'yishgandi sababi simga nimadir tegib ketsa konserva bankalari va temir tersaklar ovoz berardi bu holat ogohlikka da'vat edi undan tashqari fillar va ularning egalari hisoblanmish nemislar juda ko'plab itlarni saqlashardi bizlardan na it na mushuklar bor edi chunki leningrad atrofidagi tumanlarda na itga na mushuklarga ikki yil ichida ko'zimiz tushmadi qarshimizdagi tikanli simlar ovozi ayniqsa sovuq payti yanada baland chiqardi muz qotgan kunlari qaychi bilan tikanli simlarni kesishga chog'lanishing bilan ular shunday dahshatli ovoz berar ediki tasavvuringda butun boshli fin armiyasi qo'mondoni mannergen bilan oyoqqa turganday bo'lardi bizning maqsadimiz fin armiyasining harbiy holati askar zobitlarining kayfiyatini ikkir hichkarigacha bilish edi dushmanimiz ham oldiga shunday vazifa qo'yganligini his qilib turardik bunday paytlarda dushmanning har bir o't ochish nuqtalarini har bir obyektini puxta o'rganmoq kerak edi chunki dushman siridan ogoh bo'lish juda katta ahamiyatga ega edida bu ish shunchalar e'tiborni jalb qilardiki butun boshli tarkib tunu kun shu şu vazifa bilan shug'ullanardi men topografik vzvod komandiri sifatida bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilgacha shu yerda bo'lganman meni askarlarim front bo'ylab o'n o'n ikki kilometr ichkariga yetti o'n kilometr masofadagi kenglikning har bir qarichini tekshiruvdan o'tkazgan va yoddan bilar edilar bizlar hatto dushmanning askar va zobitlarining sonini ham aniqlashga ulgurgan edik askarlarim ularga nom ham qo'ygandi rijiy barsuk arangutan dolgovyazi biz piyodalarning asosiy vazifasi til olib kelish edi artilleriyachilarning vazifasi esa razvedkachilarning qurolli yurishini ta'minlash kerak bo'lganda dushmanni o'q ok, o'tar nuqtalarini ishdan chiqarish edi bizvodimning vazifasi har qanday sharoit har qanday havoda dushmanni o'q otar nuqtalarini aniqlashdan iborat bo'lgan mening topografik ilmim bu ishda işte, juda juda asqotgan bo'lib razvedkachilarning til olib kelishida ham juda qo'l kelardi bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning yanvar oyidan iyun oyigacha divizion razvedkaga boshliq bo'ldim bu ishda işte, ham topografikligim ish berdi endi menda katta huquqlar bo'lib piyodalar bo'linmasi bilan yaqin aloqada bo'lardim men dushmanni ko'plab ko'rardim ular haqida mukammal tasavvurga ega edim qo'mondonlik qilgan ishlarimni munosib taqdirlab katta leytenant unvonini qizil yulduz ordenini berishdi bu bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning boshida ilk bor olgan ordenim edi bu quvonchli hayajonli kunni hech qachon yodimdan chiqara olmasam kerak bizning artilleriyachilar dushmanga hech najot yo'lini qoldirmay himoyamiz qandayligini bildirmay jang qilishardi dushmanning hamma o't ochar nuqtalarini qarshilik qilish punktlarini barcha qurollarni a'lo darajada bilish borasida armiyamiz dushmanga zarracha dam ochiq maydon qoldirmagan edi artilleriya urush xudosi sanalib leningrad frontida o'zini yaqqol namoyon qildi ular maydon malikalari sanalmish piyodalarni ko'z qorachig'iday asrab ularning kam talofatini ta'minlab turdi biz ikkinchi kiyev artilleriya bilim yurtining qaldirg'ochlari kundan kunga zobitlar joyini to'ldirib o'sdik ulg'aydik katta tajribaga ega bo'lib so'ngida juda ko'pchiligimiz batareya komandirlari bo'lib yetishdik bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning avgust sentyabr oylarida katta leytenantlar vasiliy sudochik vasiliy korchnev vasiliy kochetkov vladimir karnakov va men solihboyevlar batareya komandiri lavozimiga ko'tarildik bu bizlarga katta ishonch va hurmatning mevasi edi bizlar bir oilaning farzandlaridek ahil inoq yashadik mustahkam sobit iroda bilan bir birimizni qo'llab quvvatlab turdik oradan ko'p o'tmay barcha zobitlarning munosabati o'zgarib ular bizlarga hurmat bilan qaraydigan bo'lishdi biz zobitlar qilinayotgan hurmatni yurakdan his qilib polkning sevimli odamlariga aylanib qolgan edik polkimiz komandiri podpolkovnik averkin bizlarni yeru ko'kka ishonmasdi avaylab asrardi biz haqimizda armiyaning artilleriya qo'mondoni general mayor padusv ham bilardi meni batareyam chekiga jangovar holatda brizant snaryadini sinab ko'rish tushdi bu snaryadni uzoq masofadan boshqarib portlatish mumkin deyishardi o'shanda bizning batareya ishini leningrad fronti harbiy sovetining a'zosi jdanov va len frontning artilleriya qo'mondoni general leytenant adinsovlar kuzatishgan ekan bizlar bu topshiriqni ham a'lo darajada bajardik leningrad bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning o'n sakkizinchi yanvargacha qurshovda qoldi yagona yo'l ladoga ko'li orqali edi qishning ayozli kunlari juda katta qiyinchiliklar bilan leningradga ko'l orqali muz yo'li qurilardi ulkan katta shaharga shu yo'l yagona yo'l bo'lganligi uchun ham unga hayot yo'li deb nom berilgandi bahor yoz kuz fasllarida juda katta talofatlar hisobiga shaharga oziq ovqat kiyim bosh va qurol aslahalar olib kelinardi ammo bular armiya va xalqning ehtiyojini qondira olmasdi natijada leningrad aholisi va armiyaning boshiga ocharchilik balosi bostirib kelardi ana shu fojiadan qutulib ketish uchun harbiy qo'mondon davlat tashkilotlari barcha chora tadbirlarni ko'rishardi o'sha yillari mening hayotim ham leningrad shahri va aholisi bilan uzviy tutashgan edi u kunlari ochlikdan sillasi qurib ozib ketgan yurishga hollari qolmay yiqilib tushayotgan odamlarni ko'rib fashizm insoniyat boshiga qanday kulfatlarni yog'dirganligining guvohi bo'lganman va qalbimda bir nafrat hissini tuyganman ko'chalarda o'lganlarni chana aravalarda qalashtirib olib ketayotgan marhumlarning qarindosh urug'lari tanish bilishlarini uchratardim bu juda dahshatli holat edi bu fojiani hatto dushmaningga ham ravo ko'rging kelmaydi bu fojialar endi qayta yurtimizda bo'lmasin biz bu urushda millionlab odamlarimizning boshini ona yerimizga qo'ydik ortda minglab millionlab odamlarimiz zor qaqshab qolishdi biri otasidan biri farzandidan biri sevimli yoridan ajralishdi gul jarohatlar o'rni hamon bitganicha yo'q bugungi tinchlik zamonining qadriga yetmoq kerak bugun bizlarning baxtimizga nurafshon kunlar keldi bu kunlarning qadriga yetingizlar bolalarim nabiralarim chevaralarim qam qarindoshlarim deya hayqirgim keladi qadrdonim yuriy nikolayevich armiyamizning fashistlar bilan yuzma yuz bo'lishi oqibatida ko'plab talofatlar bo'ldi frontlarda odam harbiy texnikalar soni kamayib bordi natijada stalinning bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil uchinchi iyulda radio orqali chiqishidagi asosiy gapi ana shu muhim masalaga qaratilgan edi urushning boshlanishida besh million odam urushga safarbar qilindi qisqa vaqtda yangi harbiy qismlar tashkil topdi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning dekabr oyida harakatdagi armiyaga ikki yuz to'qson bitta diviziya to'qson to'rtta brigada kelib qo'shildi bu urushda odamlarimiz o'z inon ixtiyorlari bilan harbiy xizmatga yozilib frontga ketdilar bu hol dushman bosib olgan shahar qishloqlarda ham sodir bo'ldi butun boshli xalq bir yon dushman bir yon qoldi ikkinchi jahon urushi yillaridagi partizanlar harakatidan va ularning hujumlaridan fashistlar xuddi qo'yniga sovuq ilon kirganday qo'rqishardi partizanlar o'limga tik bordilar xalq lashkarlari tuzila boshladi ana shu harakatga to'rt milliondan ortiq odamlarimiz qo'shilishga xohish bildirishgandi natijada oltmishta diviziya ikki yuzta polk tuzildi ulardan o'ttiz oltita diviziya harakatdagi armiya safiga kelib qo'shildi shulardan o'n oltitasi moskvaniki o'ntasi leningradniki edi g'alabani yaqinlashtirishda partizanlar harakatining roli beqiyosdir yirik partizanlar harakatining komandiri kavpakning fashizmga qiron keltirganini odamlarimiz unutgani yo'q milliy xalq qahramoniga aylangan bu inson o'z xalqini vatanini jonidan ortiq yaxshi ko'rganligi uchun ham yon atrofdagilari va armiyasining jangchilari ham ana shu buyuk shaxsga aylanishganda edi shunday qudratli fashistlar armiyasining soldat ofitser generallari ham uning nomini eshitishi bilan qo'rquvga tushardi ha kovpak partizanlar urushi harakatini ikkinchi jahon urushi tarixi solnomasiga muhrlab ketgan buyuk shaxsdir fashistlar bosib olgan hamma shahar qishloqlarda harakat qilayotgan partizanlarning fashistlar armiyasi harakati haqidagi xabarnomalari oliy bosh qo'mondonlikning partizanlar harakati shtabiga kelib tushardi shu sabab oliy bosh qo'mondonlik muhim razvedka ma'lumotlarini olishga erishgandi ayrim holatlarda partizanlar va armiya birgalikda fashistlarga qarshi turli xil jangovar operatsiyalarni ham o'tkazib turardi masalan bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning avgust sentyabr oylarida temir yo'l urushi operatsiyasida nemislarning qo'shiniga katta talofat yetkazib partizanlar kursk jangida fashizm ustidan qozonilgan g'alabaga ulkan hissasini qo'shdilar ana shu operatsiyani o'tkazish uchun belorusiyadan leningraddan kalin smolensk orlov viloyatlaridan bir yuz oltmish yettita partizanlar otryadi yuz ming nafar jangchilari bilan qatnashgan edi urush yillarida fashistlar bosib olgan joylarda 6200 ming ikki yuzta partizan otryadlari yashirin tashkilotlar fashistlarga qarshi kurash olib bordi ularning safiga biru o'ndan bir milliondan ziyod partizanlar birlashgan edi partizanlarning qo'poruvchilik harakati bilan dushman birgina temir yo'lning o'zida yigirma bir mingdan ziyod qurol yarog' tanklar samolyotlar yoqilg'i oziq ovqat va boshqa ko'plab urush uchun kerakli narsalar ortilgan eshilonlarini yo'qotdi ular bir yarim milliondan ziyod fashistlarning askar zobit generallarini qo'lga tushirib asir oldilar bir ming bir yuzta samolyotini urib tushirdi aerodromlarda portlatib yuborishdi bundan tashqari ming minglab ko'priklarni temir yo'llarni portlatib fashistlarning urushga bo'lgan layoqatini susaytirib ruhini tushirib g'alabamizning tezlashishiga ulkan hissalarni qo'shishdi partizanlarning bunday qahramonona harakatlari osonlikcha kechmadi ming minglab odamlarimizning halok bo'lishi ming minglab partizonlarning fashistlar qamoqxonalarida azoblanib qiynalib o'lishlari ularning onalari bolalarining bevaqt halokatlari evaziga bo'lgan edi afsonaviy xalq qahramoniga aylanib ketgan zoya kosmodemyanskaya fashistlar qurshovida dor ostiga olib borilayotganda o'z xalqining baxt saodati uchun halok bo'lish ulkan baxtdir deya hayqirdi bu hayqiriq zoya tengi barcha o'g'il qizlarning qalbida yashin bo'lib chaqnadi va fashizmga qarshi kurashuvchi ming minglab zoyalarning qayta dunyoga kelishiga sabab bo'ldi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi bir ming to'qqiz yuz qirq beshinchi yillardagi urushni na so'z bilan na fikr o'y xayol bilan bor bo'y bastini qarshimizda tiklay olamiz bir tutqanoq kasaliga duchor bo'lgan o'ynoqi ko'z maxluq dunyoni ostin ustin qilib yuborishga ozgina qolgan edi shaharlar qishloqlar vayroniga aylandi odamlar snaryad bombalar zarbidan halok bo'ldi ochlik yalang'ochlik ocharchilikdan sillasi qurib o'ldilar millionlab odamlar keksalar ayollar bolalar krematoriya pechlarida yondirildi shunday ko'zingga mo'ltirab qarab turgan norasida go'dakni qanday yoqish otish mumkin aql bovar qilmas vahshiylik jasadlari qalashib yotgan odamlarning suratlariga tikilib ichingda o't yonadi ko'zlari ochiq qolib ketgan farishtaday go'daklar siymosida jallod etigining izlari unga tikilib ichingdan bir xo'rlik kelib yig'lab yuborasan u norasiyda go'dak ediku fashist quzg'unlariga nafrat ila tik qarab turgan partizan zoyaning nigohidan kuch olasan shunday o'limlar bor sharafga shonga burkangan o'lim bunday o'limdan g'ururlanasan zoyaning o'limi odamzodning boshiga kulfat keltirganlarga nafrat xanjari edi odam naqadar ulug' zot odam naqadar jirkanch maxluqot onasini fashistlar o'ldirgan bir qizaloq menga tikilib turibdi oppoq qizaloq boshida qora ro'mol barmoqlari musht bo'lib tugilgan senday jirkanch fashistni ana shu qizaloqning nafrati yondirib kul qilganligi rost bir suratda bolalar yuz tuban yotibdi hammasi otib tashlangan ular juda juda ko'p hammasi yalangoyoq ana shu rasm quyisida shunday yozuvlar bor akalarimiz bizlarga yetib olingizlar bizlarni arshga haydab ketmoqda bizlarni qutqaringlar rus qizlari bizlarni qutqaringlar bizlar sizlarni ovozingizni eshitib turibmiz yuragimiz ko'ksimizdan chiqib ketmoq istaydi sizlarning qizlaringiz yigirma uchinchi iyun qirq to'rtinchi yil bu qizlarning birontasi tirik qolganligiga ishonmayman ichlarida tirik qolganlari bo'lsa halok bo'lgan dugonalari uchun ham uzoq uzoq ularni eslab eslab yashasinlar xalq qasoskorlari har qanday og'ir sharoitda ham ruhan tushkunlikka tushmaganlar mana shu turdagi partizanlar harakati a'zolarining nigohlaridagi o'zlariga ishonchni ko'rib ko'ngling tog'day ko'tariladi yosh navqiron yigit qizlar hammasining ko'ksida avtomat qurollari o'zlariga yarashgan qizlarning ko'zlarida olov yigitlarning keng yelkasida pariylar o'ynaydi sog'lom bardam baquvvat er yigitlar oppoq soqoli ko'ksiga tushgan mergan bobo ularga mehr bilan tikilib turibdi bobo qasoskor farzandlariga qarab havaslangan bunday yigit qizlar orasida kasallar tuzalib ketadi botir akalarim botir opalarim bugunlarda ular bormikin bor bo'lsalaring yana uzoq yillar borligingizni bildirib yashangizlar ushbu suratda partizan qizlar poyezd yo'lini minalashtirmoqda oradan ko'p vaqt o'tmay dushmanning poyezd esheloni yer bilan yakson bo'ldi qizlar yuzida quvonch ana shunday botir opalarimiz fashist gazandalarning minglab poyezdlarni portlatib yuborishgan edi urush ko'rgan odamlar bizga o'xshamagan boshqacharoq balki urushgacha ular ham bizga o'xshagandir ammo urush ularni qaytadan dunyoga keltirgan deb o'ylayman chunki shu yillar ichida ko'plab jahannam ichidan chiqib kelgan odamlar bilan yuzma yuz bo'ldim hammasining yuragining tubida bir armoni bor ular urushda kiminidir yo'qotgan qay bir do'stini tanishi bilishining o'limini ko'zlari bilan ko'rgan umuman ayrimlarida bir fojia o'zgalari qalbida yuzlab fojialar yashaydi shu sabab ular bizga o'xshamaydi lekin bizdan ko'proq odamlarni yaxshi ko'radi ular uchun hamma qarindosh do'st birodar odam ajratmaydilar oriyatiga tegsang tinch qo'ymaydi ha ularni urush qayta tarbiyalagan shu sabab ularni urush odamlari deb atagimiz keldi bir qishloqda to'yning ustidan chiqdim shunday qarshimizdagi so'rida o'tirgan odam meni imlab chaqirdi sherigim bilan yoniga bordim keksa kishi bo'lsada chaqqon harakatlar bilan o'rnidan da qo'llarini yozdi quchoqlashib ko'rishdik mo'ylovlari o'ziga yarashib tushgan mehribon ko'zlarida bir mehr kelbati tog'lik xalqlarnikiga o'xshab ketadigan bu odam biz izlab yurgan urush ko'rgan alimqul bobo pirim pirimqulov bo'lib chiqdi xursand bo'lib ketdim xo'sh xursandchilik bilan boboga tikilib qanday bizni tanidingiz deb so'radim bobo jilmayadi jilmayganda yuzida bir nur jilva qiladi bunday odamlar bag'ri keng odamlar bo'ladi degan o'y xayolga o'rlaydi aslida ham shunday bu qishloqlarning bolasidan keksasigacha otning qashqasiday menga tanish ana shu tanishlar ichidan notanishlarni topish osonda de, deya bizni o'zimiz choy uzatamiz deganday harakatimizga mehmonsizlar mehmon otangday ulug' degan gap bor hozircha men uzatib turay deya piyolaga choy quyib bizga uzatadi xijolat aralash piyolani bobo qo'lidan olaman hech qachon odamning vaqti tig'iz bo'lmaydi bunday noxushlikni odamning o'zi yaratadi bugun men ham shunday ahvolni o'zimga o'zim uzum yaratib o'tirgandim shu sabab boboga o'zimni tanishtirib suhbatlashib olmoqchi ekanligimni aytganimda shoshilma bolam to'yni oshidan yenglar odamlarning baxtli kunida ostona xatladinglar bugun xosiyatli kun dedi to'y oshidan yeb o'rnimizdan turdik alimqul bobo to'yxonaning chap tomonidagi boqqa boshladi fasllarning bahori o'zgachada daraxtlar gullagan shoxlarida asalarilar ovozi quloqqa chalinadi toza havo ko'ngling yayraydi yarim oy shaklidagi kurslarga borib o'tiramiz bobo sukut saqlaydi sukut adog'ida bizlar sirdaryo tomonlariga bir ming to'qqiz yuz ellik sakkizinchi yili ko'chib kelganmiz kelganimizda bu yerlar qamishzor botqoq joylar edi bunday ko'ngilga malham bo'ladigan joy bo'lguncha qancha vaqtlar o'tdi odamning qo'li gul degani shuda haqiqatan ham odamning qilolmaydigan ishi yo'q hammasini qilishga qodir ko'z qo'rqoq qo'l botir degan iboraning ayni o'rinda aytilgan joyda o'tiribmiz bu joylar tulki shog'ol bo'rilarning makoni edi odam ana shunday qo'rqinchli joyni ilm maskaniga aylantirdi maktab qurdi urushga qishloqdoshlarim aliqul boliyev salim mo'minov pardaboy qudratov to'ymuhammad yusupov sondiboy rustamov aliboy avezov Ali va ukam boliqul pirimqulovlar bilan birgalikda nurota tizma tog'i etagida joylashgan axchob qishlog'iga jo'nab ketganmiz bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yilning avgust oktyabr oylarida baland baland qarag'ay daraxtlari bor o'rmonda jang harakatlarini miltiq otishni o'rganish uchun harbiy mashg'ulot bo'ldi bizlar noyabr oyida bo'ladigan katta jangda qatnashishga tayyorlanardik mashqlarimizda miltiq yetishmaganligi uchun har uch nafar askarga bitta miltiq berilib navbatiga o'sha quroldan otib uni qismlarga bo'lib o'rgandik hozirlarda o'ylab qarasam bizlar zaxiradagi polkning askarlari bo'lganmiz chunki komandirlarimiz ahyon ahyonda yangi polk degan so'zni takrorlab qolardida rus tilini yaxshi bilmaganimiz uchun ko'p gaplarining mazmunini ilg'amay qolardik bu urushda quroldan ham ko'ra askar zobitlarning shamshirday o'tkir ruhi g'alabani tezlashtirdi mana bizlar jangga kirganda birimizda miltiq bo'lsa birimizda yo'q edi jangda miltigi yo'q askarni bir tasavvur qilib ko'ringchi xayolingizdan qanday o'y kechar ekan qochish o'qdan panaroq joyga o'tish yoki o'zini o'lganga solib yotish ana shu o'ylar biron bir askarning xayoliga kelmay yaralangan askarning miltig'i yoki o'ldirilgan fashist avtomatini qo'lga kiritib jang qilganmiz birinchi jang jahannam bo'ldi chor atrofdan vizillab o'q ok uchadi hamma tomon to'st to'polon osmonni tutun qoplagan turli xil qurollar ovozi quloqni tom bitirgan bu manzaralar bizlarga mutlaqo begona vahshiy manzara edi ammo oradagi bir necha kunlik jangdan so'ng qo'rquv bizga begona bo'lib o'limni unutdik fashistni o'ldirishni qo'msab qolgandik hammamizni bir necha kunlik jang butunlay boshqa odamga aylantirdi kechagi tog' bag'rida qo'y boqib shirin xayollar og'ushida yurgan bolakay meni tark etgandi juda uzoq yillar yashab qo'yganday edim fashist askarlari uzun uzun surufday odamlar ammo qo'l jangida qo'rqoq kelardi bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning qishida biznikilar hujumga o'tishdi bu vaqti kelib ancha dushmanni otib ko'z pishigan jang qilishning hadisini olgan paytlarda oyog'imga ok o'q tegdi safimizdan orqada qolib ketdim shunda komandirimiz yaradorlarning oldiga bitta hamshira qizni qoldirib ketdi jarohatim og'ir bo'lganligi uchun hamshira birinchi bo'lib menga yordam ko'rsatdi va gospitalga o'tin olishga kelgan yuk mashinasi bilan ortga qaytardi yuk mashinasida gospitalga qaytishim ham biroz g'alatiroq menga bilinmaydiyu urush ko'rmagan odamlarga boshqacharoq tuyuladida yuk mashinasi oldimga kelib to'xtaganda bir hushimdan ketib bir hushimga kelib chalajon ahvolda yotardim shunda mashina haydovchisi va sherigi ikki qo'limdan ikki oyog'imdan ko'tarib bir ikki uch deya mashinadagi o'tin ustiga otib yuborishdilar frontda bunday holat yuzlab minglab marotaba bo'lishi mumkin rahm shafqat hissi hammamizga yod bo'lib ketgandi chunki har bir jangda yarador bo'lgan jangchilarni hamshiralarga yaqinlashtirishda ularni qo'lidan oyog'idan tortib sudrashingga to'g'ri keladi ana shunday pallalar yaradorlar dodvoy qilardi har kuni bu dodvoylarni eshitganimiz uchun quloqlarimiz o'rganib asablarimiz temirga aylanib ketgandi shu sabab meni mashina ustiga otgan odamlardan xafa bo'lmaganman meni gospitalga olib borganlarning asablari po'latdan ekan shekilli yuk mashinasi to'xtaganda meni mashinaga qanday yuklashgan bo'lsa shunday mashina ustidan o'tin kabi yerga uloqtirishdi qor ustiga tushdim keyin hushimdan ketdim qor ustida qancha yotganligimni bilmayman palatkaga olib kiringlar degan ayol ovozidan hushimga keldim sovuq ochlik og'riq tinkamni quritgan ekan shekilli bir o'ris kampirning bergan bir qultim iliq suvi qayta jon baxshida qildi ichkarida yarador ko'p edi dori darmon yetishmagan bo'lsa kerak oyog'imni kesishayotganda odamlarning gap so'zlarini eshitib turardim hoy na narkoz bermasdan operatsiya qildilar tig' og'rig'ining zo'ridan ingraganimda menga suv bergan ayol chidagin bolam hammasi yaxshi bo'ladi deya peshonamga namlangan lattani bosardi operatsiya qilayotgan jarroh ayol esa nimagadir tinimsiz so'kinardi jarrohning nimaga so'kinayotganini keyin biroz o'zimga kelganda bildim jarohatlangan jangchilar tinimsiz kelib turardi gospitalda jarrohlar kam bo'lganligi uchun hamma og'irlik meni operatsiya qilib so'kingan jarrohlar yelkasida ekanligini sezdim ularning qonga cho'milib qilayotgan ishidan jang qilish ming marotaba yaxshi edi men olti oy gospitalda yotdim oyog'im biroz tuzalganda yana qayta ko'rikdan o'tkazishdi operatsiya vaqtida yarador oyog'imning chirigan go'shtlarini kesib olib tashlashlari oqibatida oyoqning o'sishi sekin rivojlanib o'ng oyog'im chap oyog'imga nisbatan besh santimetr kalta bo'lib qolganligi aniqlandi shu sabab oqsoqlanib yuradigan bo'lib qolgandim ko'rikda meni harbiy harakatlarga yaroqsiz deb topishib uyiga javob berib yuborishdi bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning yozida uyga keldim otam onam qarindosh urug'lar ukam haqida so'rashdi men oyog'imdan jarohat olguncha ukam boliqul bilan birga bo'lganligimni yarador bo'lib gospitalga tushganimda ukam va men xizmat qilgan qism uzoqlashib ketganligini bilib u haqda aniq ma'lumot ololmaganligimni al bir afsus bilan so'zlab berdim ukam urush tugagandan keyin ham qaytmadi millionlab jangchilar ortidan bedarak yo'qoldi degan qora xat ukamni ham chetlab o'tmadi alimqul bobo jim qoldi sukunatda odam o'z o'ziga hisob berib xotiralarini tiklab yashaydi shu sabab boboga xalaqit bermay o'tirdik birozdan so'ng yuzida quvonch balqib so'zida davom etdi urush haqida gap ketsa ko'z oldimga uch nafar doktor ayollar keladi uchalovi ham jarroh edi biri sibirdan biri ukrainaning odessa shahridan yana biri belorusiyaning poytaxti minskdan edi uchalovi ham oliy ma'lumotli doktorlar bo'lib bir institutda bitta fakultet bitta guruhda o'qigan ekanlar tasodifni qarangki urush boshlanganda uchalovi bitta harbiy gospitalda uchrashib qoladi o'shandan buyon bu katta uchlik yaradorlarning suyangani sig'ingani topingani xullas hayot shamiga aylangandi o'lim bosim o'tkazmasa qo'llariga tushgan yaradorning hayot shamolini yoqqanlar shuning uchun ularni butun boshli armiyaning askar zobit generallari qo'mondonlari hamma hammasi yaxshi ko'rib hurmat qilishardi yura boshlaganimdan keyin ertalabdan kechgacha yotishdan uyaldim bir kuni gospital hovlisida operatsiyadan keyin kursida gaplashib o'tirgan doktor opalar oldiga bordim ular qachon meni ko'rib qolishsa bolajonim yana biroz yotgin seni uyingga yuboramiz derdilar erkalab o'shanda ularning ko'zi menga tushib nima gap deyishdi oldin gapirishga tortindim keyin bir kuch biqinimga turtganday bo'ldi so'zlay boshladim o'rtoq mayorlar ruxsat bersalaringiz men yaradorlarga yordam berib yuray juda zerikib ketdim dedim shunda ular bir biriga qarashdi keyin bir zum sukut saqlashdi sukut adog'ida barakalla deyishdi bir varakayiga men ham ular ham xursand bo'ldik o'sha kundan boshlab men doktor opalarimning yordamchisiga aylandim men tarix o'qituvchisiman tarixda juda ko'plab xalq qahramoniga aylanib ketgan xotin qizlar haqida hikoyalar qissalar dostonlar yozilgan meni bir umr yodimda qolgani o'sha jarroh opalar ham xalq qahramoniga aylangan mard jasur sabrli toqatli ilmli ayollar edi ularning matonatiga qoyil qolmay ilojing yo'q oppoq xalat bilan operatsiyaga kirib hamma tomoni qip qizil qonga belanib ortiga qaytishardi ular jang paytida yigirmadan ziyod operatsiya qilardi bu juda og'ir juda mashaqqatli odamning sabr bardoshi yetmas mehnat edi ular ana shu sabr bardoshni topgan onalar edi ilk bor meni operatsiya qilgan doktor opani operatsiya vaqtida so'kinishlarining sababini keyin bildim har yarador jangchi jarrohlik stoliga yotishi bilan opalar fashistni bo'ralatib so'kib o'zlarining kayfiyatlarini ko'tarar ekanlar bo'lmasa opalar o'lib qolishlari mumkin edi bizlar ana shunday jasoratli ayollar bilan g'alabaga erishdik Üç uchalovi uchta respublikadan bo'lsada bir odamga aylangan dugonalar opa singillar edi agar farishtalar afsona bo'lsa ular yerdagi farishtalar edi hozir ularni eslayapmanu opalarimning siymosi ko'z oldimdan xuddi kino lentasiday bir bir o'tmoqda agar urushdan omon qolib hayot bo'lsalar uzoq yashasinlar baxtli kunlarni juda juda ko'p ko'rsinlar menday ming minglab odamlarni o'lim o'pqonidan olib chiqqan opalarim onajonlarim omon bo'linglar bobo o'ziga o'zi uzu, gapirgandek bo'ldi keyin kipriklarida yosh ko'rindi bu quvonch yoshlari edi qarshimda bir surat unda shunday yozuv bor лейтенант Латипов ротадаги ўзбек ва қозоқ жангчилари билан суҳбат o'tkazmoqda 5 нафар жангчи, лейтенант билан 6 нафар. Лейтенант ёнида bir жангчи қиз бор. Юз тузилишдан қозоқларга ўхшайди. Расмдагиларни қайси фронт армияданлиги ҳақида маълумот йўқ. Уларга тикилиб, юрагим og'riydi xayolimda bir g'amgin savol charx ururdi tirik qoldilaringmi agar tirik qolgan bo'lsalar alimqul bobo aytganlariday uzoq yashasinlar ikkinchi suratda serjant vasiliy matrosov jangchilar bilan suhbat o'tkazmoqda bizning harbiylarimiz urushning birinchi kunidan askarlarning zobitlarning ruhini baquvvat bo'lishiga alohida e'tibor qaratdi va vatanni tirik jon ekanligini jangchilarning qalbiga singdirdi merganlarimiz yuzlab fashistlarning peshonasidan darcha ochib qo'ydilar texnikalarimiz o'nlab fashist tanklarini portlatib yondirib yubordilar Razvedkachlarimiz dushmanning bo'g'zidan oldi istagan paytda polkovnik generallarni asir tushirib xuddi ko'pkarining ulog'iday jangchilar oyog'i ostiga olib kelib tashladilar odam qachon vatanni tirik jon sifatida tasavvur qilsagina xalqini hech qanday kuch yengolmas ekan biz bu haqiqatni ana shu katta urushda ko'rdik xalqning bir odamga aylanishi hech bir zamonda hech bir mamlakatda sodir bo'lmagan edi biz bunday oliylikka xalqning qalbiga kirib borishimiz evaziga erishdik bu haqiqatdan aslo yuz o'girolmaymiz fashist bosqinchilarining yuzlab samolyotlarini urib tushirgan pokrishkin ivan kjdun botirligiga dushmanning o'zi ham tan bergan edi havoga ana shu uchuvchilar ko'tarilganda dushman uchuvchilari bir biriga qaltirab dirillab xabar berardi chunki bu uchuvchilarga uç yaratgan egamning nazari tushgan ularni har qanday balo qazolardan ham o'zi asragan edi bir ming to'qqiz yuz to'qsoninchi yilning to'qqizinchi mayida buyuk g'alabaning qirq besh yillik bayrami bo'ldi o'shanda urushda qahramonlik ko'rsatgan soldatlar ofitserlar generallar marshallar qatorida men ham uchrashuvga tashrif buyurgandim minbarda hukumat rahbarlari o'tirardi ular orasida uch marta sovet ittifoqi qahramoni marshal ivan kojidub ham bor edi uchrashuv boshlanib mehmonlar bilan minbardagilar muloqoti boshlangandan biroz o'tgandan so'ng ivan kojidub minbarni tark etdi urush haqida o'ylaganimda ko'z oldimga o'tmish bo'ronlari jangu jadallari fashist uchuvchilarni uç havoda yondirib dud qoplagan osmon qa'ridan afsonaviy uchuvchi uç uç ivan ku chiqib kelardi ana shu botir odam bilan uchrashish menga nasib qildi o'zbekistondan borgan urush qahramonlari bilan gaplashib o'tirganimizda qarshimizda ivan kajidub paydo bo'ldi hammamizning nigohimiz unga qadaldi mening oldimda afg'on urushida qatnashgan jangchilar ham bor edi ivan kajidub haqiqiy afsonaviy qahramonda hech kim undan nigohini uzolmaydi kichik jussali ko'zlari kulib yonib turgan haqiqiy er yigit bizlarga qaradi bizlar o'z inon ixtiyorimizdan tashqarida marshal bobomiz tomon yurdik shunda bobo qay yurtlarning jangchilari dedi o'zbekistondanmiz dedi sovet ittifoqi qahramoni bois ergashev marshal bobo xursand bo'lib o'zbek ayolining bir juft jundan to'qilgan paypog'ini kiyganman u ayol balki qizim singlim onamdir deya ko'zlari kulib bizlar bilan ko'rishib chiqib bexos menga yuzlandi qani seni orden medallaring dedi yozuvchiman dedim hayajonlanib shunda marshal bobo qo'limdagi tashrif qog'ozini ichiga faqat haqiqatni yoz deb dastxat yozdi va yur esdalikka rasmga tushamiz seni har bir yozgan kitobing orden medallarga loyiq deya meni suratkashlar tomon tamam boshladi yo'l yo'lakay bizlarga yana bir general qo'shildi uni ivan kjdub jon jonidan yaxshi ko'rib hurmat qilishi marshal boboga tikilgan nigohida oshkor edi general ham urush qatnashchisi qahramon edi rasmga tushishimiz oldidan ivan kajidub generalga yuzlanib qayerdansan deb so'radi moldaviyadanman dedi general marshal boboni unga qiziqqanligidan xursand bo'lib generalning qayerdanligini bilgan marshal boboning yuzlari yorishib generalga mehr bilan tikildi va ko'p moldavan qizlarni yaxshi ko'rganman deya xuddi qarshisida o'sha yoshligidagi go'zal moldavan qizlari turganday kaftlarini bir biriga ishqab kulib qo'ydi asl buyuk odamlar butunlay boshqa odamlarda ular boladay sodda xayoliga kelgan gapini aytadi keksami yoshmi boymi kambag'almi ko'ngliga yoqsa ular bilan do'st birodar ulfat bo'lib ulfatchilik qilib ketaveradida ularda ajratish degan tushuncha tuyg'uning o'zi yo'q bugun ivan kjidub siymosida ana shu sifatlarning barchasini his qildim keyingi hikoyalarimda bu ulug' odam shaxsiga yana qaytaman bu odam botirligi xudoning nazariga tushgan shaxsligi samolyotni uxlab turib boshqaradigan qobiliyati xavf xatarni oldindan sezish kabi qobiliyati bilan ana shunday ulug' martabaga erishgan xalq xalqlar qahramoni edi bunday buyuklarni ko'rishning o'zi baxt edi men uni ko'rib qo'llaridan ushlab turardim suratga tushib bo'lganimizda qarshimizga uzun qora mashina kelib to'xtadi mashinadan yana bir marshal tushib keldi bizlar bilan ko'rishib marshal boboni olib ketmoqchi bo'ldi bobo uni gapiga e'tibor bermay tanish o'zbek yozuvchisi dedi u marshalga men bilan tanishishning qizig'i yo'qligi nigohidan bilinib turardi marshal nomiga men bilan tanishganday bosh chayqadi va ivan kajidukga yuzlanib bormaysanmi dedi jiddiy ohangda yo'q dedi marshal bobo quvonchdan qayg'uga qaytib ana shunda boboning g'ururiga tegilsa samodagi burgutga aylanishini ko'rdim qarshimda o'sha fashistlarning mana man degan uchuvchilarining uç kekirdagini uzib olgan uch marotaba sovet ittifoqi qahramoni osmon lochini ivan kajiduv turardi urushdan so'ng yolg'iz ayol to'qsoninchi yillari televideniyaning yoshlik studiyasida to'ra rahimov boshliq bo'ldi meni unga o'rinbosar qilib tayinlashdi o'sha yillari teleradio kompaniyaning raisi shavkat yahyoyev edi shavkat aka samimiy to'g'ri so'z odam edi ish vaqtida janjallashib qolardik ishdan so'ng esa yana kuduratlar unut bo'lardi bo'lgan voqealarni tez yoddan chiqarar yana hech narsa bo'lmaganday munosabatda bo'lib ketardi shuningdek studiyamizda ro'zimat madatov degan jurnalist akamiz ham bo'lib u kishi ham juda xushchaqchaq ulfati jon birovga ziyoni tegmaydiganlar toifasiga kirardi ana shu akamiz harbiy mavzudagi ko'rsatuvlarga boshlovchilik qilardi men ilk bor yoshlik studiyasiga o'tgan pallalarda ro'zimat aka yonimga kelib abdurashidjon ko'rsatuvimga siz boshlovchi bo'lsangiz men muharrirlik qilib ko'rsatuvni tayyorlasam dedi boshida akaning gapini unchalik tushunmadim va buning sababini so'radim ekranga yoshlik yarashadi siz yoshsiz yana harbiy yozuvchisiz deb turib oldi o'shanda birinchi ko'rsatuvimiz gavhar rahimovaning urush ko'rgan ayollar ansambli san'atkorlari bilan bo'lgan edi efir jonli bo'ldi ko'rsatuv tugashi bilan san'atkor ayollar ko'zlarida yosh bilan meni va ro'zimat akani bag'rilariga bosib rahmatlarini aytishgandi bizlar studiyada onaxonlar bilan gaplashib turgan paytda raisimiz shavkat yahyoyev o'zbekiston kanalining direktori farid aka bilan studiyaga kelib san'atkorlarni tabrikladi bizga ham rahmat aytishdi rais ayollar bilan xayrlashib ketishi oldidan menga yuzlanib ularni kuzatib oldimga kir dedi men hayratlandim biron bir nojo'a ish bo'ldimikan degan o'yda farida akaga qaradim chunki aka bilan shu vaqtlar ichida aka uka bo'lib ketgan edik u kishi xavotirimni nigohimdan sezdi va ko'zini qisib jilmayib boshini qimirlatdi ko'ngil xotirjam tortdi rais xonasiga kirib borganimda ular suhbatlashib o'tirishgan ekan meni ko'rgan farid aka qani kelchi dedi farid aka ham to'g'ri so'z odam edi yuzing ko'zing demasdan borini gapirardi men farid akaning qarshisidagi stolga kelib o'tirishim bilan rahmat senga birinchi ko'rsatuving omadli chiqdi tabriklayman dedi va so'zini davom ettirib shunday dedi urushda bir ming yetti yuzta operatsiya qilgan onaxon bor shu ayol haqida hech qayerda gapirilmaydi bu afsonaviy jarroh muqaddam ashrapova bo'ladi ana shu ayol haqida film qilgin bu seni qo'lingdan keladi bugungi ko'rsatuvingdan shunday xulosaga keldim rais farid akaning gapini ma'qulladi o'sha kunlarga ham yigirma sakkiz yil bo'libdi raisimiz shavkat yahyoyev va muqaddam ashrapovalar olamdan o'tib ketdilar joylari jannatda bo'lsin farid aka hayotlar umrlari uzoq bo'lsin muqaddam opaning uylariga kirib borganimda ovozi mehribon ammo hukmron shu bilan birga ko'p azoblarni og'riqlarni boshidan kechirgan ayol bilan duch keldim menga biroz tikilib turdi da kel bolam kel dedi yo'g'on ovozda ona ko'rsatgan stolga o'tirdim ona gapni o'zi boshladi bolam odam bolasi uchun tinchlikday ulug' ne'matning o'zi yo'q choy ichasanmi yo kofe deb so'radi choy icha qolaylik deya choy quyish uchun o'rnimdan turganimda chaqqonlik bilan yelkamga qo'lini qo'yib o'tir bolam sen mehmonsan deya o'zi oshxonaga tomon tamam yurdi birozdan keyin qaytib kelib o'g'lim men harbiy vrach bo'lib urushga kirganman o'sha şey yillar ichida bir ming yetti yuzdan ko'proq yaradorni operatsiya qilganman bular operatsiyadan keyin tirik qolganlari tirik qolmaganlari ham ko'p bo'lgan bundan ikki kun ilgari faridjon televideniyadan odam boradi tayyorgarlik ko'rib turing deb tayinlagandi shu ikki kundan beri ko'z oldimdan urushda yelkadosh bo'lgan do'stlarim komandirlarim o'tib menga tinchlik bermay o'tirgandi onaning quroldosh do'stlarini eslaganligidan xursand bo'lib o'sha odamlar haqida gapirsangiz dedim muqaddam ona boshini egdi oppoq sochlari derazadan tushgan quyosh nurida tovlanardi menga nigohi tushganda yuzlaridagi ajinlari quyuqlashgan edi sukut saqladi keyin nima bo'lsa bo'lar deganday xo'rsindida men tengdoshlarim chekiga tushgan qora kunlarni hech kim ko'rmasin bolam qo'limda alp yigitlar jasur askarlar zobitlar jon bergan ularning so'nggi boqib turgan nigohlaridan yurak bag'rim ezilib oxirgi yo'lga kuzatganman bugun tushimga quroldosh akam aleksandr kirdi uni so'ngi yo'lga qanday kuzatgan bo'lsam o'shanday holatda qanchalar baxtsizlik bunday kunlarni baxtsizlik fojia degan shunchaki so'zlar bilan ifodalab bo'lmaydi ona jim qoldi sukunat cho'zilardi xavotirda boshimni ko'tardim ona yig'lardi tovushimiz yig'lardi ko'z yoshlari ajillari daryosiga aylangandi onaning sassiz yig'isi meni ham yig'latdi yig'laganimni sezmasdan yig'lardim onaning ovozidan hushyor tortaman ko'z yoshlarim qurigan deb o'ylardim yaratgan egamga behisob shukurlar bo'lsin hali ruhim jismimdan sitilib chiqmagan ekan deya davom etdi biz doktorlarning kasalxonasi dala dasht edi plash palatkalar ham kulbamiz ham jarrohlik xonalarimiz bo'lgan dushman bizlarni istagan paytda samolyotda pushkalarda otib o'ldirib portlatib ketishi mumkin edi o'lim biz bilan yonma yon hamrohimiz do'stimiz dushmanimiz ham edi uni ko'ra berganimizdan keyin odamzodning eng qo'rqinchli sharpasi seni yaqiningga aylanib qolar ekan ana shu zerikishdan ham bizlarni kimga qanday odamga aylanib qolganimizni his qilsa bo'lardi birov o'lsa qayg'urishlar yig'lashlar tinchlikka yarashadi urushda bunday holatlar nafratni charxlaydi botirlikka undaydi xullas urush odamga yovuzlashgan hech narsadan tap tortmaydigan asov odamga aylangan bu urush tarbiyasi maktabi ana shu tarbiyani maktabni o'taganlar yashay oladi olov ichida bizlar ana shunday tarbiya topdik juda juda yoshlikdan urush maktabida o'qidik va bu maktab maydonida po'latday toblanib chiqdik urushdan oldin go'zal tushlar tüşlər ko'rardim tushlarim tongga ulanib xush kayfiyatda uyg'onardim urushda kunduzimiz tunga aylandi bizlardagi neki go'zallik nafis tuyg'ular yorug' hayollar o'ylar oydin orzular bo'lsa urush barchasini qalbimizdan olib tashladi urush o'lim shafqatsiz o'lim shunday yoningda hammani kuldirib turgan do'sting lahzalar ichida pora pora bo'lib ketishini urush ko'rmagan odam tasavvur qilish qiyin bunday o'lim o'ta xunuk o'limdir bunday o'limdan hatto o'limning o'zi ham hazar qiladi men bunday o'limni ko'p ko'rdim ammo fashist maxluqlari hazar qilmadilar ona papiros tutatdi choydan quydi nigohi bir nuqtaga qadaldi sukut saqladi meni unutdi xayolimda ona o'tmishi bilan gaplashayotgandek tuyuldi ovoz berdi u oliy ma'lumotli jarroh edi qaddi qomati kelishgan yelkasidagi formasi o'ziga yarashib tushgan kapitan yosh bo'lsada o'z ishining ustasi o'lmay qolishning iloji bo'lsa yarador jangchi uning qo'lida omon qolar polkimizdagi barcha askar zobitning sevimli doktoriga aylanib bo'lgan aleksandrni men ham o'z akamday yaxshi ko'rardim u oddiy jarroh emasdi jarohatlangan jangchi jarohatiga ko'zi tushishi bilan lablari shivirlab barmoqlari raqsga tushib jangchi atrofida parvona bo'lardi uning uchun yaradorni qayerda operatsiya qilishning ahamiyati yo'q edi u bemorga tashxisni aniq qo'yar va uni mehr bilan davolar edi da. bir voqea hech yodimdan chiqmaydi dala gospitalimiz o'rmon ichida edi bir necha kundan beri tinchlik daraxt shoxlari va barglari quyosh nurini to'sib qolganligi sabab nur yerga o'rta o'rtacharoq bo'lib tushadi tinc, tinch sokin tun xuddi o'zimizga tinchlik mehmon bo'lib kelganday kakku ovozi quloqqa chalindi hamma tinch uyquga ketgan faqat otlarning kalta kalta pishqirishi eshitiladi ulkan daraxtlar tagidagi kursida o'tiribman xayolimga o'tmishim bolaligim keldi shuncha vaqtdan buyon ilk bor bir mehr bilan xotiralarimga qaytmoqda edim qarshimda aleksandr ko'rinish berdi o'rnimdan turdim u qo'ltig'imdan olib yur biz bemorni ko'rib kelamiz dedi tunda o'rmon ichida bemornikiga borish hayratlanib unga ergashdim jimgina so'qmoq yo'lidan ancha yurdik o'rmon tugashi bilan qarshimizda bir uy ko'rindi hashamatli uy edi aleksandr uy darvozasidagi temir xalqani urdi bir zum o'tib darvoza eshigi ochildi qarshimizda sariqomat marmarday oppoq bir ayol bizga jilmayib qarab xush kelibsizlar marhamat deya hovliga boshladi ayol ortidan ergashdik keng shinam xonaga kirib borganimizda to'g'ridagi divanda bir pari oppoq choyshabga o'ranib yotardi parimisan pari edi pari bu so'zlarni muqaddam ona xuddi ertak aytayotganday entikib aytdi ayolning entikishidan bildimki qiz nihoyatda go'zal bo'lgan shunda aleksandr uning divaniga yaqinlashib uni oq bilaklaridan ushlab qon bosimini o'lchadi ko'kragini quyisini apparatda eshitib ko'rib kechagidan ancha tuzuk deb qizning onasiga jilmayib qaradi ayol polyak tilida rahmat sizga janob doktor har doim xizmatingizga tayyormiz kelinglar mehmonim bo'linglar deya oshxonasiga taklif qildi men aleksandrga yordamlashmoqchi bo'lgandim u sen tamaddi qilib tur men muolajani boshlay bu Bo qiz qattiq shamollagan edi ancha yaxshi bo'lib qolibdi dedi aleksandr o'zi bilan olib kelgan dorilarni stol ustiga qo'ya turib uning gapidan yana bemorga qaradim qizi tushmagir juda go'zal edi kitoblardagi farishtalar bor bo'lsa o'shalarning sarboni ana shu bemor qiz edi muqaddam chuqur xo'rsindi ko'zlarini yumdi tasavvurimda menga notanish ammo onaning so'zlaridan juda tanish bo'lib qolgan malakni ko'z oldiga keltirib ibodat qilayotganday tuyuldi aleksandr yonimga kelib o'tirdi ayol aleksandrni o'z o'g'liday izzat hurmatini joyiga qo'yib mehribonchilik qilardi uni avaylab asrashi har bir so'zidan iltifotlaridan bilinib turardi ularning yaqinligidan tanish bilishligiga ancha vaqtlar bo'lganini sezish qiyin emasdi aleksandrga havasim keldi qaynonasi bo'lsa shunday bo'lar sevimli yorni bundan ortig'i bo'lmas deb o'yladim to'g'risi ham shunday edi bizdan bir necha qadam narida oppoq choyshapda o'ranib yotgan malakni mana oradan necha yillar o'tdi uchratmadim aleksandr va u bu dunyoga bir kelib ketdilar da ona uf tortdi qolgan gaplari qayg'uli ekanligini his qildim sukut saqladim so'zlay boshladi aleksandr qatori men ham u oilaga ona bolaga o'rganib qoldim bo'sh vaqtim bo'lishi bilan analarning xonadoniga yuguraman u yerda ayolligimni his qilaman annaning onasining mehridan yuragim bir boshqacha bo'ladi aleksandr kelganda anna va aleksandrlarning bir biriga o'xshash siymolariga tikilib havaslanaman ularday juftlikni qaytib ko'rmadim aleksandrday akam annaday singlim borligidan g'ururlanardim quvonchimni bag'rimga bosib yig'lardim ko'p ko'rishdi aleksandr o'z qo'limda vafot qildi qonxo'r fashistlar gospitalimizni bilib qolishib samolyotda bombardimon qilishdi ana shu bombalar ostida biz doktorlar yaradorlarni gospitaldan uzoqroq masofaga olib borishga safarbar qilinib qo'ldan kelgancha qutqarib qoldik halok bo'lganlari ham ko'p edi so'ng yaradorni yelkamda olib kelayotganda yonimizda bomba portladi osmonga ko'tarildim uchdim yerga tushdim yelkamdagi yarador yo'q edi boshim karaxt yurishimga osmonning aylanishi yo'l bermaydi osmonga qarab yotdim atrofimda harakatlar chirpirak bo'lib aylandi ilk bor bunday manzarani ko'rib turganim uchun hayratlanib bir biriga qo'shilib qorishib ketgan harakatlarga tikilib turardim qancha vaqt ularni tomosha qildim bilmayman ovoz keldi ismimni aytib kimdir meni chaqirdi marusya aylanay sendan qayerdasan ovoz ber bu ovoz aleksandrning ovozi edi uni xirillagan ovozidan bo'lsa da tanidim osmondagi qarg'alar aylanmay qo'ydi ko'zlarim ravshan ko'ra boshladi shahd o'rnimdan turdim boshim biroz aylanganday bo'ldi e'tibor qilmadim akamni izlab ketdim ovoz ortdan keldi marusiya o'girildim mendan yigirma besh qadamlar oraliqda aleksandr uning gir atrofida jarrohlik asboblari sochilib yotardi yugurib bordim u osmonga qarab yotar og'zidan oqqan qon lablaridan sizardi u meni tanidi akajon deya boshini tizzalarimga oldim jilmaydi gapirmoq istadi og'zi qonga to'lgandi yelkamdagi xaltani yirtib og'zidagi qonni artib olishga chog'landim boshini biroz egdim tufladi yengil tortdi marusya annaga uni juda juda yaxshi ko'rishimni ayt meni mana shu o'rmonga ko'mgin sendan yagona iltimosim shu bu urushda senday singilni topdim men bolalar uyida katta bo'lganman hech kimim yo'q meni jigarlarim sen va anna ikkoving ham tirik qolishga harakat qilinglar chunki sizlar men uchun ham yashashlaring uzoq yashashlaring kerak u bir lahza tin oldi og'zi qonga to'ldi qaytib gapira olmadi shoshib labiga labimni bosib og'zidagi qonni so'rib tashladim yana to'ldi keyin lablarida qon kamaydi vafot qildi onaning so'zidan vujudim titradi o'rnimdan turdim onani bag'rimga bosdim boshini ko'ksimga qo'yib yig'lab yubordi hayotning eng go'zal davrlari o'lim o'pqoniga tashlanib yuzlab navqiron yigitlar bilan abadiy xayrlashib keksaligi yolg'izlikka mahkum bo'lgan onaga yolg'iz ayolga juda juda rahmim keldi ona bilan xayrlashib ko'chaga chiqaman yomg'ir yog'ardi kimsasiz ko'chada men ham yolg'iz ketib borardim va angladimki ko'zimda yosh bor edi uchinchi sulaymonga aylanib qoldi g'oji ona hovli eshigi taqillashdan hushyor tortdi qishning ayni qiyomi edi shoshib turaman deb sandal ostidagi cho'g' to'la laganga oyog'ini bosib oldi barmoqlariga jiz etib olov yopishganini sezdi lekin kuygan barmoqlaridagi og'riqni ham his qilmasdan mahsisini unutib dahlizdagi to'ng qotgan kalishini oyoqqa ildida tashqariga otildi xayolida bir o'y xayolida qarshisidagi o'rikka so'ngi bor suyangan o'g'li sulaymon kelib qolgan bo'lsaya men xudo bexabari bo'lib sandalda issiq sandalda yalpayib yotgan bo'lsama a bolaginam sovuq qotib shuncha yo'l yurib o'z uyiga kira olmay darvozani childirma qilib o'tirgan bo'lsaya eshikning qaysi tomonida ilmog'i borligini unutib hozir hozir deya ona kuymalandi oxiri ilmoqni topib jon jahdi bilan yuqoriga ko'tardi ilmoq xuddi toshga tushgan tangaday jiringlab eshik qabzasi tomonga aylanib ketdi ostonada xat tashuvchi ayol qo'nishib turardi onaning vujudi muzlab so'lish oldi ayol jim turardi har doim sizga xat deguvchi so'zni yo'qotib qo'yganday sumkasiga tiqilgan qo'llari to'ng qotganday harakatsiz edi ona nima deyishga hayron ko'zlari xatmi deganday mo'ltirar xat tashuvchi ayol xayolida yuz turfa o'y kechardi axiyri ayol yurak yutganday sumkasidan bir qog'oz olib onaga tutqazdi men nima qilay degan nigohda ko'zlaridagi yosh yaş tomchisini yashirib undan yugurganday uzoqlashdi ona oldin hech narsaga tushunmadi keyin sulaymonni yo'q bo'lganligini yurakdan his qilib ko'kragini kuydirib kelgan og'riqni to'xtata olmay qoldi atrof bir tusga kirib kelaverdi keyin turfa ranglarga bo'yaldi och qizil qizil yashil ko'k yana allaqanday ranglar borliq ranglarga aylanib qolganday edi ko'kragini kuydirib kelayotgan og'riq ham allaqayoqlarga yo'qoldi keyin bir so'lishli orom paydo bo'ldi so'ng hammasi uchgan yulduz misol sirg'alib ketdi hushiga kelganini darvoza oldidagi qor uyumining g'ijirlashidan his qildi qo'llarini ushlab ko'rdi sovuq terlab ketganday ayol tashlab ketgan qog'oz yodiga tushdi yana atrofni ranglar qoplay boshladi ammo shu vaqt kimdir ona sizga nima bo'ldi deya qichqirganday tuyuldi yana ko'kragini og'riq kuydirib kela boshladi og'riqning zo'rayishiga qaramay qovoqlarini ochishga harakat qildi ko'zlari xuddi shibbalab tashlaganday ochilishi qiyin bo'ldi ovoz tanish ovoz takrorlandi beixtiyor o'g'li sulaymonning ovozi ekanligini his qildi bexos lahzalar oldingi haqiqat parcha parcha bo'lganday hamma narsa taqqa to'xtab qolganday qovoqlarini bosib turgan yuk nari surilganday jilmayib ko'zini ochdi qarshisida turgan nabirasini ko'rib shoshib qani sulaymon dedi bolakay nimaligiga hayron mo'ltirab onaga qarab turardi hoji ona tushida o'g'lini ko'rganligini undan qoraxat olganligini his qildi xayriyat tushimikan dedi shivirlab keyin o'g'lining o'lganligini qoraxatni bundan qirq to'rt yil oldin olganligini esladi ko'zlari milkidan sizib chiqqan yosh yuzidan sirpanib tushdi nabirasi shoshib uydagilarni chaqirdi onaning bolalari yig'ilganda u o'tmishdan qaytib kelib yotardi bolalari va nabiralarining bezovtaligiga so'rab surishtirishiga javoban sulaymonni ko'ribman dedi mahzun hamma jim qoldi kelinlar nigohi uchrashdi bolalar nigohi yerga qadaldi nabiralar nigohi otalar onalar yuzida uchib yurardi onaning kichik o'g'li bemor yonidan nari ketib to'rdagi bir tishlangan nonga qaradi ko'zlaridan jimirlab yosh sizdi yuragi to'lib tashqariga chiqdi kichik o'g'il onasi har dasturxon ustida hikoya qilib bergan akasini esladi akasining siymosi o'zining ham yodida bor edi ammo u siymo edi haqiqiy akasini onasining hikoyalaridan bilib olgandi sulaymon oq yuzli qoshlari bir biriga tutashib ketgan bo'ydor yigit bo'lgan ekan uning eng yaxshi ko'rgan ishi traktor haydash eng sevgan taomi qaynatma sho'rva ichiga qovoq solingani erta bahordan dalaga chiqib ketib haftalab uyga qaytmas kolxozda bitta traktor bo'lib uni ham o'g'li sulaymon haydar ekan onasi o'g'lining kolxozda tanholigi bilan g'ururlanib yurar shu sabab mayda chuyda joyga sovchi qo'yishni o'ziga ep bilmas ekan lekin ep bilmaslik ming xatoga tatigulik xato ekanligini keyin bir umr afsus bilan so'zlab bir tuyoq ortida qolganda bo'lmasmidi bolamdan yodgorlik bo'lib meni tepkilab tepkilab ko'mmasmidi ha essiz bolam juvonmark bo'lgan bolam endi el tanib kelayotgan edi ya ne ne bu yigitlarni yer tishlatgan pashistga ming bir la'nat deya yig'lab yurdi onasini sulaymondan qolgan yana bir ovunchog'i bor edi uylari oldidagi bir tup o'rikka o'g'li ketish oldidan suyangan ona har tong o'sha o'rikning tanasini xuddi erkalaganday silab o'g'lim deya ko'z yoshlarini to'kardi hoji ona charchadi qarshisida tik turgan bolalari kelinlari chehralari bir biriga qo'shilib ketdi keyin bir yaxlitlik marhum o'g'lining siymosi ko'z oldiga kelib to'xtadi shunday yaqinida kulib turardi shuncha yillardan beri o'g'li birinchi bor ona qarshisiga yaqin kelishi edi ona ham jilmaydi tashqarida qolganlar chehrasiga bir bezovta o'y yugurdi ona shivirladi sulaymonim shu yerdamisan aylanay sendan yo'qlab kelibsanda onang seni kuta kuta shunday bo'lib qoldi keyin ona yig'ladi issiq yosh tomchilari yumuq ko'zlaridan sizib chiqib ajinlari orasiga yoyilib ketdi o'g'li kulib turardi ona hayajonlandi ammo ko'zini ochgisi kelmadi o'g'lining tirikligiga ishondi unga termuldi yuzlarini siladi o'zgarmabdi dedi ichida o'g'li hamon jilmayib qarab turardi uning qo'llarini paypaslab topdi mehr bilan ixlos bilan lablariga bosdi o'sha qadoq qo'llar edi o'ziniki dedi beixtiyor ikkinchi qo'llari o'g'lining sochlarini taray boshladi o'g'li hamon mag'rur tik jilmayib turardi ona o'rnidan turmoqchi bo'lib talpindi shunda o'g'li yelkalaridan mahkam ushlab o'ziga tortdi ona bolasining yuzlaridan ko'zlaridan yutoqib o'pdi keyin u sulaymonga aylanib qoldi chiroq bobo ushbu kitobni yozish vaqtida urush ko'rgan qarindoshlarni esladim mening bolalik davrlarimda ular navqiron yigitlar edi qishlog'imizda bizning xonadon mehmonxona edi chunki chor atrofimizdagi og'ayni qarindoshlar ancha yupun yashaganligi uchun otam qarindoshlariga mehribonchilik qilib kelardi har bozorda baquvvatlarini o'zi bilan birga olib ketardi ularga men ham ergashardim birinchi qadamimiz mayiz bozordan boshlanib tuxum bozorda yakun topardi o'nlab xaltalardagi mayizlar yuzlab chelaklardagi tuxumlarni eshak aravalarga yuklashib uyga olib kelishardi qarindoshlar qilgan mehnatlariga yarasha otamdan ish haqi olishardi o'sha paytlari otam zagat xantora degan tashkilotda boshliq edi bu tashkilot xalqdan mayiz tuxum qo'y juni qorako'l teri yig'ardi shu sabab uyimizdagi xoli xurjun qog'oz pulga to'la bo'lardi otam pul sanashni yomon ko'rarmidi yoki sababini bilmayman har haftaning shanbasida otam xurjun to'la pul bilan uyga kirib kelardi va o'sha kuni qarindosh urug'larni pul sanash hashariga chaqirardi ularga qo'shilib men ham pul sanardim qarindoshlar pul sanashga chalg'ishim bilan o'rtadagi puldan olishardi namoz tugaganda men bo'lgan voqeani otamga aytib berardim otam gaplarimga e'tibor bermay bolam odamlarga pul bersang senga bergan pulingdan ko'p bo'lib qaytadi derdi bamayli xotir otamning qarindoshlari ko'p edi hammasini yaxshi ko'rardi Hammasini himoya qilardi uzoqroq bir qarindoshi Quraldosh akam bor edi ismi Norzuqul. ammo sharbat momom u odamni chiroq deb chaqirardi shu sabab biz bolalar ham u kishini chiroq bobo deb chaqirardik bobo otamning qo'ylarini boqardi bizda qo'y ham qora mol ham otlar ham ko'p edi ularning hammasini o'z cho'poni yukmanchilari bor edi momom qishloqdagi qarindoshlarning xulq atvoridan yurish turishidan kelib chiqib hammasiga ism qo'ygan edi bunday o'ylab qarasam momom olim ijodkor psixolog bo'lgan odamlarning xulq atvoridan kelib chiqib hammasiga to'g'ri ot qo'ygan edi bir amakimiz to'y ma'rakani o'tirishlarni buzadigan odam edi ismi bezori yana birini ko'zi qiyshiq momom unga qiyshiq deb nom qo'ygandi eslab ko'rsam momom ism qo'ygan qarindoshlar o'nlab orzuqul bobo odamga tikilganda nigohi jismingni teshib o'tganday bo'lardi hech kimning ko'ziga o'xshamas chiroqday ko'z edi ko'zi o'tkirligidan bu odam urushda merganlik qilib ko'p fashistni boshiga yetgan ekan otam ana shu qarindoshga juda mehribon edi qo'ylarni boqib uyga qaytganda onam boboning oldiga bor topgan tutganini qo'yardi oq sariqdan kelgan ko'm ko'k ko'zlari olovlanib turuvchi bobo boshqa cho'ponlarga qaraganda uyimizda erkin edi bizning qishlog'imiz tog'lar orasida uyimizning quyisida katta soy oqadi bir kuni tushlikda chiroq bobo qo'limdagi to'z sakkiz miltiqqa ko'zi tushib yoniga chaqirdi oldiga bordim ha bolam ha bolam bir vaqtlari ana shu miltiqda fashistning peshonasidan otganman bitta emas o'ntachasini dedi ko'zlari olovlanib keyin cho'ntagidan gugurt olib uyimiz ortidagi ulkan toshning tepasiga qo'yishimni tayinladi bobo aytgan joyga qutini qo'yib ortimga qaytdim oraliq yetmish metrlar bor edi bobo o'rnidan turib miltiqni yelkasiga tiramasdan erkin holatda qo'lini nishon tomon cho'zib tepkini bosdi o'qning zarbidan gugurt qutisi uchib ketdi miltiqni menga berdi bexos ko'ziga tikildim qo'rqinchli edi ket bu yerdan dedi jahl bilan uning vajohatidan ortimga burildimda ura qochdim keyin boboga miltiqni ko'rsatmay u yo'q vaqtlari hovlida qush pushlarni otib yurdim tol' tagidagi so'ri ustida otam bilan bobo men ularga choy tashib turibman havo juda issiq qo'ylar yonimizdagi tog'ning soyasida soyalamoqda bunday kunlari qo'ylarning qorni och bo'lsada issiqda turishga erinib yotaveradi qachon quyosh qaytganda birin sirin o'rinlaridan qo'zg'alishib cho'ponni ogohlantiradi hali ularni cho'ponni ogohlantirishiga vaqt bor shu bois chiroq bobo va otamning suhbati qizigan nurmurod senlar o'ylamay fikrlamay qarshilaringdan tirik jonni otib ketavergansanlar pexotada odam fikrlamagan quloq fikrlagan bizlarda unday bo'lmagan dedi shunda otam sizlarda qanday bo'lgan dedi boboga tikilib bobo boshini egdi dasturxondagi non ushoqlarini to'plab og'ziga solib shimdi keyin yutib yubordi bizlar bir birimizni ko'ramiz o'ldirishga shaylanamiz bilish arafasida yoki o'zga bir harakat tafsirida ko'zlari chalg'ib yo'qotib qo'yasan u ham shunday holatga tushadi o'ylay boshlaysan bu mendan ziyrak ekan o'ljasiga aylanishim mumkin tezroq gumdon qilish kerak nechta odam otdi ekan tajribali deganday xayollar bilan yana unga yuzma yuz kelasan kelasanda tepkini bosasan nishonga tegdi shunda bir shamol yuzingni kuydirib o'tadi bu shamol hozirgina o'zing o'ldirgan odamning nafasiga o'xshaydi balki uning nafasidir meni yuzimni bunday nafaslar ko'p kuydirgan izoh pexota piyoda askarlar biz aslida bir birimizni tanimaymiz bilmaymiz yaqinroq bir birimizni taniganimizda do'st birodar bo'lib yasharmidik ammo bunga ulgurmaymiz tanishguncha u meni yo men uni o'ldirib qo'ygan bo'laman keyingi paytlarda bir voqea bot bot ko'z oldimga keladi bahor oyi chor atrof go'zal tusga kirgan bomba portlashidan vayronaga aylangan uylar atrofidagi ko'm ko'k maysalar qizg'aldoqlarga tikilib xayol boshqa narsalarga ketib qolibdi sarxushman shunda quyosh nurida nimadir tovlandi ana shu vaqt ichida ayol siymosini ko'rdim ortimdagi toshga tekkan o'q ok ovoz chiqardi bu nemis merganni miltig'idan otilgan o'q ok edi sarxushlik biroz chekinib o'rnini g'azab yovuz g'azab egalladi joyimni o'zgartirdim xaroba uyning eng yuqori qavatiga ko'tarildim o'q ok otilgan tomonni uzoq kuzatdim kushandam ko'rindi nimanidir olish uchun derazadan qo'lini chiqardi kutdim xavotir sezmaganidan boshini ko'rsatdi tepkiga qo'lim yurib ketdi tegdi ko'zdan yo'qoldi xotirjam tortdim ammo biroz o'tib g'alati ahvolga tushdim kushandamni ko'rgim keldi bu juda xavfli edi komandirlarim bilib qolsa tribunal ammo shunday xavflar oldimda turgan bo'lsada qo'rqmadim o'ldirgan odamim yotgan uy tomon yo'l oldim topdim shiftga termulib bir malak yotardi qo'lida o'limiga sababchi bo'lgan qizg'aldoq bo'shashib yoniga tiz cho'kdim o'zimni ming bir go'rdan olib ming bir go'rga soldim qani foydasi bo'lib malak tirilsa chiroq bobo tilini tagiga nos tashladi boshini xam qilib o'tirdi otam xalaqit bermadi biroz vaqt o'tib bobo nosni tufladi choy bilan g'arg'ara qildi urushda ko'p merganlarni ko'p fashist komandirlarni poylab otganman ammo ularning ko'pchiligi yodimdan ko'tarilib ketgan lekin mana bu mergan ayol keyingi paytlarda tez tez yodimga keladi tushimga kirib chiqadi u marhumligida ham go'zal edi men uni yaxshi ko'rib qolgan edim tunda uni binodan olib chiqib keng dalaga ko'ndim. hujjatlarini miltig'ini pistoletini olib qoldim hech kimga bermadim hujjatlari ichida o'zining ham surati bor edi uyga olib keldim hammasi uyda dedi xursandchilik bilan otam boboning gapidan xavotirlandi qurollarni hukumat bilib qolsa yomon bo'ladi dedi yigirma besh yil bo'ldi endi bilganda meni nima qilardi ot sotib yuborsin o'lolmay yuribman o'zi dedi zarda bilan uning gapidan otam sukutga ketdi bobo qo'ylarni boqib kelish vaqti bo'lganidan o'rnidan turdi men boray dedi otamga qarab qo'ylar tomonga ishora qilib ha boring aka boring dedi otam boboga bir mehribonchilik bilan otamning to'rtta qovurg'asi yo'q edi shu holiga qaramay goh gyah, gohida o't o'rib qolardi bir ikki bog' o'rilsa o'rilardi o'rilmasa o'roq o'tning ustida qolib ketardi bugun ham shunday bo'ldi otamdan so'ng o't o'rishni men davom ettirdim quyosh oq tog' ortiga o'zini oldi tog' qo'ynida qo'ylar ko'rindi ular yotoqlariga bolalarining oldiga shoshildi qo'ylarni qishlog'imiz ayollari sog'ib olib bolalarini qo'yib yuborishdi hamma ish saranjom sarishta bo'lganda otamning yodiga chiroq bobo tushib so'roqladi ot boqarlar ham mol boqarlar ham yelka siqishdi shunda otam bezovtalanib topib kelinglar dedi cho'ponlarga ular otlarga qamchi bosishdi tun allamahal bo'lganda chiroq boboning jasadini cho'ponlar olib kelishdi oqboy bobo bilan birga ekan salohiddin cho'pon otamga ro'molga o'roqliq nimanidir uzatib shu bilan dedi otam ro'mol ichidagi to'pponchani olib bir lahza unga tikilib qoldi kin, alam o'kinch va armon bilana urusha urusha dedi to'pponchani qayta ro'molga o'ray o'ray bobo shu to'pponchada peshonasidan otgan ekan cho'ntagidan bir enlik xat topishibdi unda shunday satrlar sening orzularing amalga oshgan kun bugun men haqqa yetdim seni oldinga ketdim ha bobo o'zini otolmagan mergan qiz oldiga ketgandi shunday muhabbat ham bo'lar ekanda qolganlar qishloq odamlarning kattadan kichigigacha uni ko'rganda bir seskanib da o'zlarini chetga olishardi otamdan boshqa hech kim u bilan samimiy gaplasha olmasdi odamlarning salomatligiga esa u parvo qilmasdi biz bolalar uni ko'rganda hurpayishib ortidan qarab qolardik bir kuni qarshisida malohat xolaning kichik o'g'li chiqib qoldi u bir to'xtab bolaga uzoq termulib turdi keyin qo'liga olib havoga ko'tardi da yuzlaridan o'pdi uning bu harakatiga malohat xolaning ko'zi tushib yugurib kelib bolasini uning qo'lidan yulqib oldi da ortiga qaytdi shunda uning yuzi birdan tundlashib boshini xam da bizdan uzoqlashdi biz bolalar malohat xolanikiga yugurdik xola esa bolasini izlar <laughs> kelib kelib odam odamkushning oldiga chiqasanmi juvon mark deya qarg'ardi bizlarga ko'zi tushishi bilan oldiga quvib soldi men uyga shoshildim chunki u qishloqda faqat otamning oldiga kelardi meni esa choy poy damlash uchun yo'qlab qolishi mumkin edi otam uni uyimizga kirib kelayotganligini ko'rib qolsa abdushukurboy o'ting deya menga daraxt ostidan joy qilishni buyurardi mehmon esa to men joy solguncha o'riklar tanasini bir bir qo'llari bilan urib otamga yuzlanardida nurmurod aka shu o'rik necha yoshga kirdi deb o'ylaysiz deya savol berardi otam mendan biron ellik yosh katta bo'lsa keraku deya davom etardi o'n yoshli bola paytimda otam rahmatli shu o'rik tagidagi chorpoyada da qornini menga uqalatardi rahmatlini qornida qotuvi bor edi o'sha zamonlarda o'rikning tanasi ancha ixchamroq edi men bugunda yetmishga chiqdim bu ham yuz yigirmani qoralab qo'ygan ha bu ham qariyapti mevasi ham kichrayib tepasidan quriy boshladi joy tayyor bo'lgandan so'ng otamning o'ting o'tingidan u chorpoyaning to'riga da yostiqlarni ikki buklab tizzasiga bosardi keyin boshini yelkalariga siqib biror lahza sukutga ketardi otamning abdushukurboy choydan oling degan ovozidan hushyor tortib piyolaga qo'l uzatardi malohat xolaning qilig'idanmi mehmonning avzoyi bugun ancha buzuq edi otam uning xafaligini sezganday bugun mashqingiz pastaymi dedi shunda u uzoq sukutga ketib odamlarga ham hayronman nurmurod aka ke, g'ulom kolxozga rais bo'ldiyu qarindoshlar kunlik salom ham yo'q qilishdi o'lganni ustiga chiqib tepganday yo'lda kelayotib qodirning bolasini ko'rib qoldim yosh bolalarni o'zim azaldan yaxshi ko'raman bir quchoqlab erkalatib o'tirganim ustiga kelin yulqib qo'limdan tortib olsa bo'ladimi men so'ygan bo'lsam xotinimni g'ulomning singlisini so'ydimku buni qarindosh urugqa nima daxli bor hammasi uni rais bo'lganligini eshitib meni odam so'yganligimni bugun bilib qolishganday to'nini teskari kiyib olishdi kecha shom sigirimni izlab chiqsam nayno molxonasiga qamab o'lasi qilib urib yotibdi sekin yaqinlashdim bir vaqti charchadi shekilli qo'lidagi gavronni uloqtirib yuborib eganga o'xshab o'limdan ham hayiqmaysan desa bo'ladimi bu gap ortiqcha edi qon miyamga urdi deng qishloqqa kelib nima obro' topdim sen ham nemisni birisanda degan o'yda pichoqni dastasini mahkam siqib erganakni ochdimda molxonaga kirdim naynovni menga ko'zi tushishi bilan rangi shunday bo'zarib ketdiki rahmim kelib shashtimdan qaytdim sigir ham yetti degan la'natlar o'qib o'tirgan ekanmi meni ko'rishi bilan oldimga yugurib kelsa bo'ladimi qarshimga kelib o'ngirimni iskab dumini solqi tashlab jimib qoldi jonivor beixtiyor sigirning bu harakatini ko'rib yana pichoq dastasiga qo'lim bordi naynovga ko'zim tushib kelib kelib shunimi deya qo'limni siltab sigirni oldimga solib molxonadan chiqdim qistaloq naynov esa molxonada hushdan ketib yotardi dayus menga rahmi kelsin deb o'zini hushdan ketgan qilib ko'rsatdi shekilli bunday ayyor bachchilarning mingini ko'rgan meni aldamoqchi bo'ldi nurmurod aka u yerda shundaylari bo'lardiki chippa chin o'ldiga chiqarib qo'yishingiz hech gapmasdi rosa mashqini olishgan bo'lardi keyin sigirni uyga haydab keldim mehmon bir lahza jim qoldi da, aka meni faqat o'sha sigirim tushunardi shakilli. bechora hovliga boshlab kirganimizdan keyin bir ish bilan uyga kirib chiqsam ostonada turibdi negadir xo'rligim kelib ketdi molxonaga olib borib bog'lab oldiga to'rtta xashak tashladim xashakka qaramay xuddi odamga o'xshab sinchiklab menga tikiladi bexos xayolimga g'ulomning singlisi keldi shartta burilib ortimga qaytdim tuni bilan uxlay olmadim ko'z oldimga aristondan qaytib shovoga engandagi bulutli tun kelaverdi deng abdushukurboy endi o'tgan ishga salovat ko'pham o'ylayvermaslik kerak baribir o'tmishni ortga qaytarib bo'lmaydi o'lgan o'lib ketdi siz ham yotib chiqdingiz bir shayton aqlni olgan vaqtlar bo'lganda siz uni bilmasdan o'ldirib qo'ygansiz bir tomoni urush qon miyaga tepkan vaqtlari edi mehmon biroz sukut saqlab chuqur uf tortdida nurmurod aka men bilmasdan o'ldirib qo'ymaganman ayni bilib qastiga so'yganman sudda og'ayni qarindosh ham mendan qo'rqqanidan bilmasdan hazillashib pichoqni sanchib oldi deb guvohlik berishgan aslida xotinim mas akasi g'ulom o'lishi kerak edi otam ham uning odam o'ldirish tarixini bilmas ekan shekilli xo'sh deganday yostiqqa bafurja yonboshlab tinglamoqqa shaylandi mehmonning ham bu fojea anchadan beri yuragini siqib kelgan ekan choydan bir ho'plab hikoyasini boshladi meni esa qaltiroq tutib qarshimda haqiqiy jallod turganda edi 16 yil bo'libdi odamzodning umri o'taverar ekanda o'shanda bu qishloqni bu tog'larni bu odamlarni qaytib ko'rmasam kerak deb o'ylagandim butun borliqqa loqayd bo'lib qolgandim bu dunyodan ko'nglim qolgan faqat oldimda nelar meni kutayotganligini aristonda qanday joyga qanday odamlar orasiga tushaman deb o'ylardim ko'rgulikni bari to sud bo'lguncha qiynadi odam hayotga yoshlikda ancha moslashuvchan bo'ladi shekilli tezda u hayotga ko'nikib ketdim hatto mendaqa odam o'ldirib tushganlarni aristonlar oldida hurmat ham boshqacharoq bo'lar ekan ularning oldiga kelmasingdanoq qaysi modda bilan tushganligingni bilisharkan oldin ularning ko'rsatgan iltifotiga shubhalanib qaradim yashayvergandan keyin hammasi ravshan bo'ldi qoldi asta sekin odam o'ldirganligim uchun jazoyimni oldimku degan xayolda yurdim xotinim kumush voqeasi ham xiralasha borib keyin butunlay xayolimdan o'chib ketdi hisobi boshlanishi qiyin bo'lgan kunlar sekin o'z uz o'zidan yurishib bir birini quvlashib o'tib boraverdi bir qarabsizki ulkan temir darvozani ko'rsatib bu yerda kuning bitdi baxtni endi darvoza ortidan izla desa bo'ladimi nurmurod aka o'shanda quvonishni ham xafa bo'lishni ham bilmay qolganman u yog'i ham bu yog'i ham bir bo'lib qolganligidan qo'rqib ketdim nahotki insonlik darajasidan chiqib ketgan bo'lsam degan o'y miyamga gupillab urildi bexos ko'z oldimda olis o'tmish kumush voqeasi kelaverdi deng o'shandayoq bu jazo mening tanimga berilganligini tushunib yetgandim chor nochor ozodlikka yo'l oldim qaytib kelishda samarqanddan akam rahmatlining o'g'liga u bu narsa oldim tavba xuddi mening xayolimda o'n besh yil to'xtab qolganu akamning bolasi haliyyam besh yashar bola o'zi bu tomonlarga hushim ham yo'q ediyu yurt bo'lganligi uchunmi negadir o'z uz o'zidan oyog'im sudrayverdi shovoga qayrilgan mashinadan tushib qoldimda qishloqqa yayov yo'l oldim qo'limdagi sovg'a solingan xaltani qo'ltiqqa qisib xuddi hamma meni quchoq ochib kutib turganday qishloqqa kirishdagi tepalikka chiqdimda bir nafas rostlab pastlikka yugurib tusha boshladim shunda mehmon bir zum jim qoldi menga esa uning sukuti yillarga cho'zilganday bo'ldi yuragimga qandaydir noma'lum qo'rquv sirpanib kirgan badanimda sovuq nimadir o'rmalaganday otam ham sukutda mehmonning ko'zlari esa qizarib ketgan edi keyin u yostiq barlarini qo'llari bilan g'ijimlab qandaydir sharpa yonimdan o'tganday bo'ldi beixtiyor to'xtab qoldim yiqilib ketmaganimga ham hayronman xuddi sharpa meni ortga itarib yuborganday edi atrofga qaradim osmonda bulutlar orasida yakkam dukkam yulduzlar ko'zga tashlanadi shashdim qaytib sekin pastlikka tusha boshladim bor xursandchiligim bor orzularim yo'qolib o'sha so'nggi qishloq bilan xayrlashgan kundagi mash'um xotiralar miyamga quyilib kelaverdi qirni yarimlariga kelganda qarshimdagi ajib manzara bir tutam olovni ko'rib beixtiyor joyimdan qimirlay olmay qoldim ne ne kunlarda qilt etmagan yuragim bir seskanib badanimda sovuq ilon o'rmalaganday bo'ldi olov yonib turardi u yerda emas kimningdir boshida yonardi bor kuchimni to'plab bir ikki qadam oldiga tashladim olov ortga chekinib qandaydir tanish ovoz qulog'imga chalinganday bo'ldi lekin ovoz egasini taniy olmadim ko'zlarimni bu mo'jizadan olmay oldga yura boshladim u esa ortga chekinib borar bexosdan ha nomard ha nomard degan ayol ovozi qulog'imga aniq tiniq eshitildi endi men o'zimni chalg'ita olmasdim bu marhuma o'zim so'yib tashlagan kumushning ovozi edi ko'z oldim qiralashib qarshimdagi muallaq olov ming bir bo'lakka bo'linib kun chiqish tomon xuddi yonayotganday ovoz tog'larda toshlarda aks sado berayotganda edi qirga osilib qancha yotganimni bilmayman ko'zimni ochganimda shuvoq ustida yotardim pista tog'idan ko'tarilgan quyoshning zarrin nurlari qir yelkasida qo'ltig'imdagi tugun oyoq uchida edi xuddi tush ko'rganday o'rnimdan turdim mehmon uzoq sukutga ketdi ko'zlaridan tomchilagan yoshlar yostiqqa tushib singib ketardi men esa shunday odamning yig'lashidan ham hayratga tushib ham unga rahmim kelib ham undan qo'rqib jim kuzatib turardim u choponining yenglari bilan ko'zlarini ishqalab artida bir silkinib nimadandir cho'chib tushganday davom etdi men kumushni o'ldirgan qir 40 qarshisida yotardim o'shanda his qilgandim aka tan jazosin olibmanu vijdon jazosi keyingi umrimga berilganligini negadir so'nggi paytlarda marhumaning ovozini eshitganday uni qayerlardadir ko'rganday bo'lib yurgandayman uning nima gunohi bor edi men osiy u pichoqni qo'limda ko'rib bolam uyda qoldi nima qilasan meni o'ldirib deganda de ham shaytonga hay bermay g'ulomni olmadim amaking ro'zini o'ldira olmadim meni kutmay erga tegib ketganliging uchun seni o'ldiraman deganimda de, seni kutdim sendan akamlar yolg'on qoraxat ko'rsatishganda ham ishonmasdan kutdim keyin meni majburlashdi nomusimga tegishdi o'shanda senga harom bo'lganligimni tushundim sen esa kelavermading kelavermading bunchalar sho'r bo'lmasa mening peshonam xohlaysanmi hozir bolamni olib chiqamanda uzoq uzak, uzoqlarga bizni tanimaydigan yurtlarga ketamiz deb iltijoli yurakni ezuvchi titroq bilan gapirganda ham bolang uni bolasi menga yetti yettiyot begona degandim ko'zlarimga qon to'lib rahmatli o'shanda o'ldirsang o'ldir faqat sharmanda qilmasdan o'ldir deganda ham men odamxo'r o'zimga kelmay alamdan shartta pichoqni ko'kragiga sanchganimda ha nomard deb yiqilgan edi o'shanda bu voqeani shohidi bo'lib turganlar kelib oraga tushmadilar bugunda esa mendan xazar qiladigan bo'lib qolishibdi ertalab tursam sigirim ham ostonada o'lib yotibdi u qanday qilib ipini uzdi nechun u ostonaga kelib jon berdi Tushuna olmay qoldim nurmurod aka marhuma kumushning bolasiday buzog'i zor qaqshab qoldi bu ayiliqqa olmay ko'chaga chiqib ketdim shu vaqtgacha kumushni qabriga uzoq uzak, uzoqdan qarab qo'yardim bugun oyoqlarim negadir o'sha tomonga sudradi qabrini ziyorat qilib uzoq yig'ladim biroz ko'nglim ravshan tortganday bo'lgandi yana boyagilarni ko'rib ko'nglim izimistonga aylandi sizdan boshqa ko'ngil ocharim yo'q bir dardlashib ichimni yoray deb oldingizga kelgandim mehmon chuqur xo'rsinib jim qoldi otamning ham ajillari quyuqlashib sukutga ketgan edi birozdan keyin qishloqdan ketmoqchiman nurmurod aka ke. zora boshqa ellarda yoddan chiqsa bu urushda men ko'p narsani yo'qotdim hatto o'zimni ham otam ham uning ketishiga xayrihohday g'amgin bosh chayqadi keyin meni onam chaqirib qoldi uning gaplarining davomini eshitmadim o'shandan so'ng u uyimizga qaytib kelmadi yillar o'tdi bir kuni shahardan uyga kelayotganimda onamning qabrini ziyorat qilish uchun qabriston tomonga burildim o'shanda qabrlar ichida abdushukur so'yib ketgan kumushning qabriga ko'zim tushdi qabr toshiga shu so'zlar bitilgan edi egamberdiyeva kumush bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi 1944 ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yillar qizi zulayhodan yodgorlik uyga kelganimdan so'ng gap orasida otamdan abdushukurning keyingi hayotini so'radim otam shunda qozog'istonning qaysi bir joyida bir necha yillar ilgari suvga cho'kib ketgan emish deb eshitgandim degandi xo'rsinib keyin qo'shimcha qildi ha bolam urush davri ortda ko'p nopok odamlar bo'lgan rahmatli abdushukurku u yoqda xotini uchun el yurti uchun jon olib jon berib yursayu ortdagilar uning jufti halolini o'ldiga chiqarib o'z manfaatlari yo'lida sotib yuborishsa xo'p zamonlar bo'ldida hammasiga sababchi urush ikki baxtli inson umrini bunday fojiali yakuniga aybdorlar ortda qolgan g'ulomlar bolam to'qqizinchi trek mariya gerasimovnanimd mariya gerasimovnani eslaganimda beixtiyor yuragimga yaqin kishilar ko'z oldimdan o'taveradi biz bir birimizni to'ldirib bir birimizga sayqal berib yashayotganga o'xshaymiz bu ayol bilan birinchi bor uchrashganimda kinolarda ko'rgan bolajon rus ayolini esladim sirdaryo shahrining geologlar ko'chasidagi shinam darvoza ostonada menga yarim savalomiz xavotirli nigohda tikilib turgan ona chehrasidan juda juda ko'p tanishlarim simosini tikladim eri maksim grigorevichning frontga ketishi oldidan ham ona ana shunday xavotirli nigohda nahot rostmi deya tikilgan bo'lsa ajab emas vaqt shamol tegirmonining charxpalagidek gap uning bir aylanib kelishi asrlarga teng bo'lishi mumkin u yangi asr poyiga qadam qo'yganda biroz mukammallashgan o'sha siymolarni ko'rib ko'rganlarim hamon hayotdir deya shukronalar aytib yo'lida davom etgandir urush esa odamlarga qirg'in charxpalagi bo'lib tug'ildi u ko'rganlarni omon qo'ymadi asrlarga kelajakni qoldiruvchi ko'p avlod ortidan nishon qolmadi dunyo qaltirab turgan zamonlarda u yo'lda edi unda yer yuzida yo mol o'tlashi yo inson degan savol butun borliqqa otilgandi bu savolni berganlar hayajoni mariya gerasimovna nigohidagi nahotki rostmilar edi

u to'rt norasida bilan sirdaryoning lenin kolxozida qoldi va shu kolxozda o'ttiz yil uzluksiz mehnat qildi paxta terdi ko'rak chuvidi yer haydadi uzluksiz maksimdan kelib turgan xatlar evaziga ayol qalbi cho'kmadi olti soatlab non kartochkasi qo'lida qishning sovug'i demay bolalarim o'lmasin degan niyatda endi nonga qo'li yetganda tugadi deya chuqur xo'rsingan non taqsimlovchi qizning yuzlariga qarayolmay ortiga qaytib kelganida bolalarning ona bugun non tegmadimi degan so'nik ovoziga bardosh bera olmay oriq qo'llarini ularga cho'zib ertaga bolajonlarim ertaga to'yib to'yib non yeymiz deya yig'lab yuborganda ham ruhi tushmadi o'shanda maksimning dala pochtasi qog'oziga yozgan iliq so'zlarini ayniqsa viktorga vladimirga raisaga aleksandraga salomimni yetkaz degan joylarni baland ovozda o'qib berardi ota so'zlari jangchi so'zlari farzandlari uchun onalari uchun non edi go'daklar o'z ismlarini eshitganda ruhsiz ko'zlari porlab ko'kraklari xo'rsinishdan <laughs> ko'tarilib tushar bir biriga iliq ma'sum tabassum hadya qilishardi mariya gerasimovna uchun bu tabassum har qanday azobdan har qanday non kartochkasidan ustun edi yuragida bir nido ko'ryapsanmi mariya bolalaring qalbiga maksimning ovozi olis olis ajal maydonidan quvonch olib kelmoqda sezyapsanmi mariya bolalaring kulayotganda sen yig'layapsan ko'z yoshlaringni ular ko'rmasin dardga to'lgan ovozingni ular sezishmasin o'qi o'qiyver maksimning xatlarini baland ovozda baland turuhda qayta qayta o'qi toki viktorlar vladimirlar raisa va aleksandralar maksimga aylanib qolishsin qor ostida qolib tuproqqa qorishib ketgan paxta tolalarini terib kelib ona shu paxtadan otamga paypoq to'qiysan degan olti yashar viktor ovozi qirq besh yil havoda parvoz qilib qulog'im ostida bugun jaranglayotganday mariya gerasimovna to'qigan paypoqni maksim kiymadi uning qondosh jondosh do'stlari kiyishdi işte. maksimning quroldosh do'stlaridan biri marusiya bizni marusiya deb atashimizga ijozat ber chunki seni maksim mening marusiyam deb atardi sen biz do'stlar uchun ham marusiya bo'lib qol yuborgan paypoqlaringizni biz olib ko'zga surdik maksim halok bo'lganligini eshitib ham uning do'stlarini unutmabsan qanday unutish mumkin uning nafasi uning qoni uning joni bizga aylanib qolgan u tirik urush tugaganda biz tirik qolganlar albatta senikiga boramiz seni viktorni vladimirni raisa va aleksandralarni yolg'iz tashlab qo'ymaymiz maksimning farzandlari bizning ham farzandlarimiz tirik qolish kimning chekiga tushgan bunisi qorong'u lekin tiriklar albatta sizlarni izlab topajak viktorning jajji qo'lchalari tekkan paypoqlarni biz hech qachon unutmaymiz marusiya hali shunday kunlar keladiki marhum do'stlarimiz nomini avlodlar baland ko'tarishib ularga yurak javohiridan haykal qo'yishadi bolalarni maksim uchun biz uchun birma bir o'pib qo'y deb yozgandi mariya gerasimovnani eslaganimda ko'z oldimga u bilan sirdaryoda yurgan lahzalar keladi onani otamga paypoq tik deb qor ostidan paxta tolalarini olib kelgan o'g'li viktorning uyida uchratgandim mariya bilsangiz edi o'sha lahzalar qanchalik hayajonga tushganligimni shahar ijtimoiy ta'minoti bo'limiga borganimda mas'ul inspektorlarga uzrimni aytganimda hammasi bir ovozdan mariya gerasimovnani deya chug'urlashgandi qalbimga hayajon o'sha sizga bo'lgan samimiy ovozlardanoq kirib kelgandi to uyingizga kelguncha hayajonim ortib boraverdi chunki ta'minot inspektorlaridan biri hatto uyingiz ostonasigacha kuzatib qo'ygandi ularning menga iltifoti sizning hurmatingiz uchun bo'layotganligini sezib turardim siz bilan bir og'iz gaplashdimu hamma hammasini mehr oqibatni ham insonga muhabbatni ham erga sadoqatni ham yurakdan sezdim sizning siymongiz yuragimning qat qatida yotgan ko'ngilga yaqin insonlar siymosini tikladi maksimning xatlarini kichik qizimnikida saqlayman birga borib kelamiz deya taksida aytganingizda shofyorning ham mariya gerasimovna yo'l bo'lsin deya qilgan iltifotidan sizni sirdaryoda naqadar baxtli yashayotganligingizni his qildim aleksandra qizingiz uyi ostonasida jimittay nabirangiz onajonim deya yugurib kelib bo'yningizga osilganda ajin qoplagan yuzingizga jajji beg'ubor lablarini bosganda o qanchalik sizga havasim kelgan edi sizning umringiz hali minglab yillarga ulanib ketishini his qilgandim hayot yoshlik bilan go'zal deyishadi lekin sizday keksalar go'zalligi har qanday go'zallikdan yuksaklikda turadi bunday baxt cho'qqisini zabt etmoq uchun sizday yashamoq kerak qaniydi odamlar sizlardan yashashni o'rganishsa sizni bilgan kishilar sizga hamroh bo'lgan odamlar bexos uchragan tanishlar baxtni ko'rganday sizga talpinadi odamlar qalbidan joy olish ham bir hislatdir bu ham bir noyob fazilatdir mariya gerasimovnani eslaganimda qalbimda bir titroq bilan maksim gavrilovichning olis ukraina tuprog'idan yo'llagan so'nggi maktubi yodga tushadi salom onajon va marusiya birinchi satrlardanoq o'zim sog' va tirik ekanimni sizlar ham shunday bo'lishlaringizni tilayman onajon va marusiya biz bugun fashistlarni dneprning o'ng qirg'og'iga siqib chiqarib tashladik lekin otishmalar hamon tingani yo'q har qanday xavf xatar oldidan akoplar qazib qo'ydik akop qazish ishlari tugagandan so'ng dneprdan bolaligim kechgan ona yer suvidan sochlarimni yuzlarimni yuvgim keldi qachon musaffo zilol dnepr suviga yaqinlashganimda o'rta osiyo sirdaryo bo'ylari yodimga tushdi ukraina kengliklariga o'z ona vatanimga qarab tug'ilgan joylarim tuprog'ida ikki yil yurgan yo'llarimni ne esladim nimalarni ko'rmadim nimalarga duch kelmadim hayot tasodiflardan iborat mening esa sovet ofitseri bo'laman degan o'y xayolimga ham kelmagandi ofitserlar kursida o'qib yurgan kezlarim tez tez o'zimga men odamlarni boshqara olamanmi degan savolni berardim bugungi kunda bu ishni shunday egallab oldimki jangchilarim fashistlarni mayda mayda bo'laklarga bo'lib tashlamoqda qadrdonlarim qachon dushman tomonini to'plardan o'qqa tutganimizda har bir snaryad yuragimda portlaganday bo'ladi o'z tug'ilib o'sgan vatanning tuprog'iga o'tlari suvlari daraxtlari uylariga o'q ok otishdan uni kuyib kul bo'lishini ko'rishdan azob narsa yo'q ekan ko'z o'ngimda ukraina dalalari yonmoqda bir tomonda biz dushmanni quvib haydamoqdamiz o't ochmoqdamiz dushman esa senga ham menga ham yo'q qabilida yer yuziga o't qo'yib ketmoqda bu qirg'inbarot urushda eng ko'p azob ko'rgan ona yerdir yer titramoqda yer yonmoqda yaram kundan kunga tuzalib bormoqda lekin qarshimizda katta sinov dneprdan kechib o'tish vazifasi turibdi xayr qadrdonlarim marusiya rasmimni ham yuborayapman rasmga qarab esla o'tgan kunlarni bugunni va ba kelajakni bolalarim viktor vladimir raisa aleksandralarni men uchun qattiq qattiq o'pib qo'y maksiming mariya gerasimovnani eslaganimda onalar shahid ketgan bobolar borliq baxt kutish sadoqat qarshisida bosh egaman tog'alarim onam kasal bo'ldi kasalxonaga tushdi bir kuni oldiga borsam xursand o'tiribdi onamning quvonchi menga ham ko'chdi xursandchiligining sababini so'ramadim eng muhimi onam xursand kasalxona hovlisiga chiqdik soyalari quyuq tushgan skameykaga borib o'tirdik shunda onam yosh qizaloqlarday akam keldi akajonim keldi ibrohim akam dedi onamning xushxabaridan men ham xursand bo'lib ketdim chunki ibrohim tog'am el orasida obro' e'tiborli u kishini bilgan taniganlar tillaridan bol tomib maqtashardi har bir elning elatning suyukli odamlari bo'lganidek ibrohim tog'am el orasida ham o'z urug' aymoqlari ichida ham nihoyatda katta obro'ga ega bo'lgan shaxs edi ikkinchi jahon urushi 4 yil davom etgan bo'lsa tog'am 8 yil armiyada xizmat qilgan 2 marotaba qizil yulduz ordeni 2 marotaba slava ordeni va bir qancha medallar bilan mukofotlangan bu urushda qahramonlik ko'rsatish oddiy tinch hayotning hodisasi emasdi tog'am bu urushda ko'p bir ana shunday ramaq lahzalarni boshidan kechirgan botir inson bo'lgan onam akalarini yaxshi ko'rar ularni jasurligidan mag'rurlanib yurardi jigarlari haqida gap ketsa bir g'urur bilan men shu akalarimning uyida o'sib ulg'aydim ular menga ham onalik ham otalik qilganlar onam go'dakligimda vafot etgan o'sha kunlarni eslasam ichimda olov yonadi mehribonchiliklari bilan boshimni silaganlarni hech qachon unutmayman ibrohim akam urushdan keldi o'shanda nafaqat hovlimizda butun katta qishlog'imizda bayram bo'lib ketdi akalarimning hammasini qaddi qomati kelishgan chiroyli odamlar bizning naslimiz toza shuning uchun akalarimni ko'rganlar ular bilan suhbat qurganlar yana bir bor bunday suhbatga orzumand bo'lib yurishadi bolam sen tog'alaringga tortishing kerak sen oliy ma'lumotli bo'lib turib suvchi bo'lib yursang a gapimdan xafa bo'lma bolam men seni shu ishlaringdan biroz uyalaman sening kelajagingni menga xizr bobo bashorat qilgan sen hurmatli izzatli odamlarga yordam beradigan ular seni ko'rganda quvonadigan inson bo'lishing kerak deya mehribon ko'zlarini menga tikib peshonamdan o'pkandi keyin onam qo'llarimdan ushlab ibrohim akam agar yurtimga tirik qaytsam qishloqdoshlarimni qarindosh urug'larimni yoru' birodarlarimni uylarini suvoq qilishda yordamlashaman deya o'ziga so'z bergan ekan nega tom suvoqni o'ylagan bilmadim u paytlari qishloq tomlari har yili qish va bahorda chakki o'tib ketmasligi uchun tom suvoq qilinardi u zamonlarda tomlarni ustida bugundagidek shiferlar yo'q edi odamlarimizning eng tashvishli fasli qish va bahor oylari bo'lib kelgan shu sabab akam odamlarning og'irini yengil qilaman degan o'yda suvoq qilaman deb aytgan bo'lsa kerak akam bir so'zli odam edi sakkiz yillik judolikdan so'ng qishlog'imizga qaytib kelgandan keyin ko'p o'tmay kimni uyida hashari bo'lsa barchasida qatnashdi akam kamtar odam edi ko'kragida qo'sha qo'sha orderlari da o'zini o'zgalardan baland tutmay el qatori odamga aylandi ammo yurtdoshlari uning kimligini bilardi hurmatini izzatini joyiga qo'yardi akamning urush haqidagi xotirlarini jon qulog'i bilan eshitar o'gitlaridan bahramand bo'lishardi bir voqea hech esimdan chiqmaydi akam hashardan horib charchab uyga keldi bir ikki kun damingni olsang bo'lardi deyishdi uydagilar shunday akam men urushda bu odamlarni sizlarni qayta ko'rishni yaratgandan minglab marotaba so'raganman agar qaytib borsam yurtim odamlarini hamma yumushlarini qilishda yordam beraman deb o'zimga so'z berganman u jahannamdan hamma ham qayta olmaydi eng yaxshi do'stlarimdan birodarlarimdan ajraldim shunday yonimda orzulari osmon bo'lgan do'stlarim mina snaryad bombalarning temir parchasidan tilka tilka bo'lishdi hozirgina yoningda edi lahzalar ichida yo'q qancha qancha do'stlarim qo'lidan oyog'idan ko'zidan ajralib yurtiga kelishdan or qilib maxsus joylarda qolib ketishdi o'z ixtiyorlari bilan vatanda vatansiz bo'ldilar urushda jon bergan jigarlarim o'rnida ham men yashayapman sizlar bilan yuzma yuz o'tiribman men ham ularning o'rnida bo'lishim mumkin ediku sizlarga ko'p fojialarni ayt olmayman ammo bitta haqiqatni ayta olaman minglab millionlab odamlarning boshi evaziga biz fashizm ustidan g'alaba qozondik bu asl haqiqat o'sha dasturxon ustidagi suhbatdan so'ng akamga hech ham botinib gapira olmadi bolam urush ko'rgan odamlar boshqa odamlar o'shalarning bittasi otang menga otang bilan yashash oson kechmagan menga qismatdosh akamning ayollari zarhol chechamga ming mingdan rahmat oppoq farishtalarday checham oppoq o'ylari xayollari bilan akam qalbini yoritdi jannati ayol akamdan ham chechamdan ham aylanay meni ulardan boshqa kimim bor bolam ha aytgandek otangni sog'lig'i yaxshimi qon bosimi ko'tarilgani yo'qmi otangga qaranglar otangga onam og'ir kasaleda so'nggi joni ilinib turgan bo'lsada otamni o'ylardi tog'alarimni bir mehr bilan suyib gapirardi akasi ibrohim tog'amni ko'rganidan keyin uzoq yashamadi akalariga ham bizlarga ham alvido aytdi ibrohim tog'amning katta o'g'li jabbor telefon qildi kirib kelayotgan yangi yil bilan tabrikladi xijolat chekdim chunki tog'amning yoshi mendan katta shu sabab o'zim birinchilardan bo'lib tabriklashim kerak edi uyga mehmon bo'lib kelgan shafoat opam kim telefon qilganini so'radi jabbor tog'am yangi yil bilan tabrikladi dedim shunda opam ham seni esing kirmabdida dedi koyib jabbor urug'imizning sarboni moskvalarda o'qib olim bo'ldi bir umr farzandlarimizga institutda saboq berdi kim uni qo'lida o'qigan bo'lsa hammasi hurmat izzat bilan eslashadi chunki u haqiqatning etagidan mahkam ushlagan olim odam edi ot o'rnini toy bosar deganday umri uzoq bo'lsin jabborjon otasining o'rnini bosdi deya opam yanada g'ururlanib esladi men unda texnikumning ikkinchi kursida o'qirdim singillarim sharofat va mariyalar birinchi kursda edi o'qish boshlanib biroz vaqt o'tgandan so'ng paxta terimiga chiqib ketdik terimning o'n beshinchi kunlari mariyani qoni kamayib kasalxonaga tushib qoldi uning orqasidan qarindosh urug'lar ota onam kelib ketdi biz terimchilar ayni tushlikka chiqqan vaqtimizda rahbar muallimlarimizdan biri oldimga kelib seni shtabga chaqiryapti tog'ang kelibdi dedi tog'a so'zini eshitib yuragim hapqirib ketdi o'shanda ilk bor xayolimga kelgan tog'alarim ibrohim abdurahim usmon rauf tog'alarim bo'lgan shtabga yugurgilab keldim texnikumimizning direktor o'rinbosari hurmat izzatimni joyiga qo'yib kutib oldi bu hurmat izzat menga emas tog'alarimning biriga edi xonaga olib kirdi ne ko'z bilan ko'rayki stolning to'rida ibrohim tog'am o'tiribdi meni ko'rishi bilan o'rnidan turib jilmayib peshonamdan o'pdi va atrofimdagi odamlarga jiyanim shafoat qishlog'imizdan birinchi bo'lib o'qishga kirgan dedi g'o'rlanib ana shunda ajib hodisa ro'y berdi tog'am qatori qolgan odamlar ham o'rinlaridan turib meni birinchi ekanligim bilan tabriklashdi bunday lochin qizimizni qutlamasak bo'lmaydi deyishib olmayman deyishimga qaramasdan menga pullar berishdi bizlarning qizlarimiz ham birinchidan bo'lishsin deya xursandchilik qildilar shunda tog'am menga yuzlanib ana ko'rdingmi hayotda birinchi bo'lib yashashning izzat hurmatini deya cho'ntagimga tog'am ham pul solib qo'ydi keyin tog'am va o'tirganlar bilan boshlashib ko'chaga chiqdik u kishi ko'chada mariyani so'radi kasalxonaga tushib qolganini aytdim birgalashib kasalxonaga bordik mariya palatada ekan tog'amni ko'rganda o'rnidan sakrab turib bag'riga otildi tog'am uni bag'riga bosib erkalab suyib tog'alarni ko'rganda ana shunday mehribonchilik bildirilsa ularning boshi osmonga yetadi deb yana mariyani bag'riga bosib peshonasidan o'pib qo'ydi keyin sog'lig'ini so'radi palataga kirib kelgan doktordan ham salomatligini so'rab bizdan nima kerak dedi doktorga doktor qonni ko'paytiradigan meva chevalardan ovqatlardan yeyish kerak qolganini dori darmon bilan to'ldiramiz dedi to'rtinchi trek tog'am haydovchisiga doktordan qanday taomlarni yeyish mumkinligini so'rab olib bozor qilib kel dedi u doktor bilan birga chiqib ketdi tog'am palataning torligini hisobga olib ketdik hovlida gaplashamiz dedi ortidan ergashdik yo'l yo'lakay tog'am mariyadan sen bilan birga o'qiydigan kursdoshlaring ham bormi deyishi bilan u ularni ham aytib kelayinmi dedi xuddi dugonalari oldiga uchishga shoshilganday ha dedi tog'am jilmayib mariya ortiga burildi bir birpasda bir gala qizni boshlab keldi tog'am ularning har biri bilan alohida gaplashib ismlarini qayerdan ekanliklarini so'rab surishtirdi keyin hammasiga besh so'mdan pul berdi shu orada tog'amning haydovchisi bir dunyo yeguliklar ho'l mevalar olib keldi ketar chog'i tog'am jiyanlarim sizlar tog'lar orasidan birinchi bo'lib kelib o'qiyapsizlar hammaning ko'zi sizlarga qaragan shuning uchun yaxshi o'qib ota onalaringni biz tog'alaringni yuzlarini yerga qaratmasliklaring kerak deya ko'p yaxshi gaplarni aytib xayrlashdi mariya tog'amlarning erkatoy jiyani edi bir kuni u uydagi mehmonlarga osh qilgan guruchni suvi qaynaganda tuzini tatib ko'rsa sho'r emish osh ustiga ibrohim tog'am kelib qolibdi shunda u nima qilishini bilmay tog'a oshning tuzini ko'rib bering deb qoshiqda osh suvidan uzatibdi tog'am ichib ko'rsa osh sho'remas nomakob emish tog'am mariyaga tez de. non olib kel oshning ustini yopish kerak debdi tog'amning gapi bilan oshning sho'r suvini non bilan yopib olgan ekanlar suzib mehmonlarga tortiq qilinganda tog'am jiyanimning oshi shirin bo'ladida deb maqtab maqtab yegan ekanlar ibrohim tog'am mehribon odam edilar odamlarning aybini yashirib yutug'ini maqtab yurardi opamning gaplaridan bir vaqtlari jabbor tog'amning otasi haqida so'zlaganlari yodga tushdi men ibrohim tog'am bilan juda kam uchrashganman ammo odamlardan tog'am haqida ko'p yaxshi gaplarni eshitib yurardim bir kuni o'g'illaridan so'radim otangiz haqida biron bir joyda bir yomon gap eshitganim yo'q tog'am bunday olijanoblikka qanday erishgan deb so'radim shunda u kishining yuzlari yorishib labida tabassum bilan qon toza jiyan qon toza tog'angizning latifanoma ishlari ko'p bir kuni ikkovimiz samarqandga bir qarindoshni ko'rgani kasalxonaga bordik qarindoshni topdik bozorligimizni berdik u xursand bo'lib qoldi keyin bemor bilan xayrlashib ko'chaga chiqib biroz yurdik otam bexosdan to'xtadi menga yuzlanib sen bilchi bu kasalxonada o'zimiz tomondan yana kimlar bor ekan dedi otamning bu gapi menga g'alati tuyuldi chunki bino juda katta bu katta binoda o'zimizdan ko'p odam yotgan bo'lishi tabiiy hol otam shularni hammasini ko'rishi shartmikan degan norozi o'y bilan kasalxona administratori yoniga bordim va ergash jumanbubil savxozdan nechta bemor bor deb so'radim ancha po'rim kiyinganim uchun u gapimni jiddiy bilib birma bir jurnaldagi ro'yxatni ko'rib chiqdi o'n besh nafar ekan hammasini oldimga chaqiring dedim o'zimga ishonch bilan ayol kim bilandir telefonda gaplashib hammasi oldingizga keladi deb o'z ishi bilan bo'ldi oradan ko'p o'tmay hayratlangan hamyurtlar birin sirin kasalxona fayesiga to'planishdi birini tanidim birini tanimadim hammasini ortimdan ergashtirib hovliga chiqdim otamni ko'rgan bemorlar meni unutib u kishini o'rab olishdi hammasini otam tanidi ular ham otamni tanidilar xo'sh xursand suhbat boshlandi men biroz chetga chiqib ularni kuzatdim suhbat so'ngida otam hammasiga pul berdi va bemorlar bilan xayrlashdi xayrlash oldidan bir ayol tog'a o'tgan yili ham bizlarni so'roqlab kelgandingiz o'shanda men ham bor edim dedi xursand bo'lib o'shanda men otamning xayollari o'ylari umidlari mendan minglab chaqirimlar oldinda ekanligini his qilganman hayotining sakkiz yili olovlar azoblar ichida kechgan ne ne fojialarni boshidan kechirgan yashash tirikchilik eng oliy baxt ekanligini ham ruhan ham jismonan anglab yetgan bu odamdan minglab chaqirimlar ortda qolib ketganim rost men Min, ana shu odamning yordami bilan moskvada o'qigan oliy maktabda ishlayman deganimda de samarqanddan uy olib bergan buyuk odamning farzandiman degan o'y xayolga kelib otamday bo'lish menga nasib qilsin dedim bir ixlos bilan shivirlab keyin bilsam har doim otam shahrimizdagi kasalxonalarga bir bir kirib chiqib qishloqlarimizdan kelgan bemorlarning hol ahvolidan xabar olib turar ekan kambag'alliging bilan g'ururlan deydilar ammo yoningdagi o'zingday ochlar oldida yo'qchilik bilan maqtanib g'ururlanib bo'lmaydida chunki ular uchun bu yangilik emas balki oldingi zamonlarda odamlar to'kin sochin yashashib qorniga boyligiga jihod qilib ochligini o'zi kabi to'qlarga oshkor qilib maqtanib yurgandir ushbu kitobdagi urush bevalari urush orti bolalari bo'limlarini yozish juda qiyin kechgan sababi yo'qchilik asar qahramonlarini yozish uchun ularni izlab topish kerak edi izlab topish uchun yo'l harakati choy poy ichish deganday maqtanib bo'lmaydigan muammolar bor bo'lgan ana shu muammolarni hal qilish uchun bir kuni otamga maslahat soldim bu ishim otamga juda yoqdi sababi otam urush ko'rgan bo'lajak asar qahramonlari esa quroldosh do'stlarining sodiq bevalari edi o'shanda otam meni nima sababdan sust ketganimning sababiga tushunib o'g'lim bu qilmoqchi bo'lgan ishing savoblarning eng katta savobi yozmoqchi bo'lgan asaringning bitta vakili ammang bahor rahmatli qo'shmon akaning urushda halok bo'lganligiga qancha yillar bo'ldi ammang hamon erim keladi deb yuradi bu ayolga tillodan haykal qo'yish kerak otam mening maslahatli gapimdan chalg'iganligini his qilib joyidan bir qo'zg'alib oldi bolam senga oldin ham aytganman tog'alaringni etagidan tut ayni bu ishingga yordamni ibrohim va abdurahim tog'alaringdan so'ra dedi otamning gapidan birdan ko'nglim ravshan tortdi sababi tog'alarimning farzandlari bilan ulfatman uylariga borib qolsam yangalarim o'z farzandlariday ko'rib kutib olishadi ana shu xayollar bilan otamning oldiga siljib borib bag'rimga bosdim otam mehribonchiligimdan bo'shashib ketib ko'ziga yosh olib senga yordam berolmaydigan bo'lib qoldimda de, dedi lablari titrab o'sha lahzalarga o'ttiz to'rt yil bo'libdi bugun eslayapmanu otamning ko'zda yosh lablari titrab so'zlaganlari ko'z oldimda namoyon bo'lmoqda tog'alarim ulug' bag'ri keng saxiy odamlarga mehribon odamlar edida o'shanda menga ko'chmas tog' bo'lib ko'ringan tashvishni ikkalovi menga mehribonchilik qilib qilayotgan ishimdan quvonib ko'chmas tog'ni yo'limdan surib tashlashgandi ana yani shu ikki tog'amning yordami bilan urush bevalari urush orti bolalari nomli kitoblarim dunyo yuzini ko'rdi tog'alarim ham o'zim qatori bo'lganda bu kitoblar yozilmagan bo'lur edi kambag'allik bilan g'ururlanishdan ko'ra ayrim ezgu ishlarda to'qlikning foydasi ko'proq tegar ekanda zaminga tutash o'ylar salom dinona salom sizni izlab keldim qayerlardan o'zbekistondan o'zbekistondan dinona yuzlaridan taajjub sirpanib tushdi kimnidir kutardi kutgan kishisini men deb o'yladi ostonada haykalday turardim ona menga yaqinlashdi ozg'in kaftlari bilan yuzimni siladi ko'zlarimga tikildi lablari titradi mendan ulug' baxt kutganday toqatsizlanib kimisan dedi bir lahza bu savolni kutmaganligimga hayron bo'ldim qozog'iston cho'llarida cheksiz qozoq dashtlariga tikilib xayol surganimda ona bilan uchrashishning turfa xil ko'rinishlarini ko'z oldimga keltirgandim onaning yuzlab savollarini ham lekin kutilmagan savol kimisan va ajab men unutib qoldirgan so'roq aslida ham shunday savol bo'lishi tabiiy ediku ha bu savol ona bilan birga yashadi bu savol egasini oylab yillab kutdi kelmadi axiri keldi deb o'yladi oddiy qilib kimisan deb so'radi siz haqingizda hikoya qilib berishgandi ha to'ppa to'g'ri kelaverdim kel qarog'im kel nega ostonada turibsan rahmat hozir bolajonim hozir ona shoshib yon tomondagi eshikka bosh suqdi inson bolasida xotiralar borligiga orzular borligiga hayolat dunyosi borligiga shukronalar aytish kerakki yashab bo'lmasdi bundan bir necha kunlar oldin toshkentda edim ona haqida o'ylardim ko'p ko'rinishlarda tasavvur qilardim ba'zan hayolatning aldamasligiga ishonish ham kerak ekan onani ko'rmasdan oldin tuman pardasi ortida tasavvur qilgan ayol hozir qarshimda turibdi u narigi xonaga kirib ketdi hozir poypatak bo'lib chiqadi men baxtli edim ona tirik edi hozir so'zlashamiz o'tgan kunlarni eslashamiz ayol ro'paramga omonat cho'kdi biz savollar qarshisida sukunatni jim tinglardik har yondan romlar orasidan eshik tirqishlaridan sukunat esardi sukunat so'zlardi yig'lardi so'roqlarga tutardi biz esa hamon jim tinglardik o'zbekistondan ayol ovozidan quloqlarim ostidan so'zlar aks sado berib uchib o'tdi o'zbekistondan ona nigohi esa yuzlarimni sochlarimni ko'zlarimni bir dur misol asrab avaylab tomosha qilardi men hamon jim edim xuddi ona o'z bolasini to'yib to'yib quctishga chog'langanday o'tirardim bu dunyoga kelib biz o'zimizdan nelarni qoldirib ketamiz har bir chaqaloq ingasida kelajakning sururi kelajakning umidi bor ana yani shu chaqaloq ingasida olam shodlikka baxtga to'lib turadi u xuddi limolim suvga to'lgan dengiz misol chayqaladi qirg'oqlarga toshib chiqadi zamin yuziga sochilgan injuvlarga hayrat bilan havas bilan qaraymiz injular el orasiga vafo bo'lib sadoqat bo'lib muhabbat bo'lib sochilgan injular millionlar orzu qilgan millionlar havas qilgan millionlar hasad qilgan muhabbat dina opa qalbiga sochilgan injular edi muhabbat qodiriy tili bilan aytganda har kimga nasib qilavermaydigan duri bebahodir qodiriy haq edi qodiriy dina onalar muhabbatini kuylagan va shu muhabbatga oshifta qalb bilan yig'lagan buyuk inson edi hayot qanchalar yaratuvchisan sening baxting ham sening baxtsizliging ham dina onalar qalbida mujassam gar ular biz yashayotgan zamonda bo'lmaganda sen bo'lmasding sening qalbing tap taqir cho'lga aylanur edi hayot sen onaga sajda qil bag'ringda yomonlaring borligi uchun ham hayot seni sevishimiz esa bag'ringda shunday onalarning tirikligidandir vatan oiladan boshlangan vatan xayolan bering bog'ozidan tortib hozir ona yashayotgan volgograd oralig'ini bir ko'z oldingizga keltirib ko'ring tasavvurga sig'mas kenglikning guvohi bo'lasiz olis toshkentdan meni bu go'shalarga nelar boshlab keldi mehr muhabbat sadoqat oqibat bu kenglikning turli sarhadlarida seni o'z muhabbati bilan chorlovchi insonlar bor gar ular bo'lmaganda vatan bo'lmasding zamin agar uning atrofidagi sayyoralar yulduzlar quyosh bo'lmaganda zamin bo'lmasdi gar zamin chekinganda biz bo'lmasdik qanchalar mahabatli o'xshashlik ular bor bo'lsin o'zbekistondan o'zbekistonni sog'indim odamlarni dalalarni o'zim kelin bo'lib tushgan go'shalarni hamma hammasini senga tikilyapmanu ilk bor ostona hatlagan kunlarim mamatning menga hayrat va havas bilan tikilgan onasini maqsad singlimni eslayapman qanday kunlar edi qanday baxtlar edi mamat bilan moskvada u harbiy bilim yurti kursanti vaqtida tanishgan edim dunyo qanday go'zal edi hikoya qil bolajonim hikoya qil hamma hammasi qadrdon hamma hammangiz mening jonu jigarlarimsiz inson tirik ekan u turli xil g'ovlarga duch keladi lekin hayot sendan ginam bor qarshimda kuz yaprog'iday xazin nigohlari bilan mangulik haqida kuylayotgan ayolga baxt bersang bo'lmasmi? bir nafasga unga judolik haqida ayriliq haqida so'zlamay tursang bo'lardi-ku. biz saboqni qayerdan olamiz saboqni biz baxtsizlar matonatidan olganmiz dina onalar vujudi bilan matonatga aylangan ayoldir uning qismati millionlab odamlarga saboq bo'lgandir biz baxtlilar mehr muhabbat qarshimda turgan nuroniy onalardan boshlanganligini unutib qo'ymasligimiz zarur bolajonim olgin olgin piroglarni o'zim tayyorlaganman kelganing yaxshi bo'ldi meni ham so'roqlovchilar bor ekan bu olamda qanchalar meni xursand qilganingni hatto tasavvur ham eta olmaysan seni ko'rib mamatni ko'rganday bo'ldim senga o'xshardi qosh ko'zi qop qora edi kulib turardi erkalovchi so'zlar bilan dinaxonim der edi onaning lablarida o'tmish tirildi qo'lidagi qoshiqni dasturxon chetiga qo'ydi o'zbekistondan deya shivirladi o'zbekistondan yupatishga ojiz edim bunday lahzalar sukut udumimiz bo'lgan sukut saqlardim Xayollar bilan asov xayollar bilan vayron olishardim ulug' rus xalqining farzandi dina ona ulug' o'zbek xalqining farzandiga bir olam muhabbat bilan yashadi sevishganlarni bir biridan ajratishganda inson xudoning borligini inkor qildi xudosizlikda aybladilar osishdi yoqishdi ha inson hayollari muhabbat hijronida o'z e'tiqodidan voz kechib jufti haloli bo'lish uchun muhabbatga e'tiqod qo'yganda poklandi soflandi bunday muhabbatning borligiga ko'plar ishonmadi ha sevgining siz bilmagan botiniy qudratli kuchi borligi barchamizga yangilik edi ana shu qudrat ila ona sevgilisi mamatni o'nlab yillar izladi topdi va sevgisiga sodiq qoldi mamat yo'q ammo uning ruhiga jonini tikkan dina ona bor bu muqaddas sevgi edi vafo ey sen insoniyatning mo'tabar mabudasi sening ismingni ko'tarib yashash qanchalar og'ir qanchalar mushkul o'zgalar hayratdan hasaddan yoqa yirtdilar vafo shevasiga sodiq qololmagan qalbini chil chil sindirib jismini burdalab tashlashdi atrofingda millionlab pajmur gavdalar ular qoshida vafosizlik shaytoni cho'n qayib turibdi ne ne malaklar nomusini hidlagan shayton gar manglayingda balqib turgan vafoni ko'rmaganimda dina ona seni izlab kelmagan bo'lardim onam bo'lmasding shunday nigohlarimdan sirpanib tushgan olomon ichiga singib ketarding mamat o'zbek edi sen rus eding hatto dinlaring ham udimlaring ham ayricha lekin vafo qarshisida na din na udum bardoshli ekan bir zamonlar begonaga ishqing tushdi debon ko'p asl yigitlar boshi sirtmoq yo kunda ko'rdi ular ana shu buyuk so'z uchun jonni tikdilar sevdilar sevimli bo'lib qoldilar lekin ul shahidlarning ortida qolgan hamma yorlari uchun bu so'zning qadriga kafolat bera olmayman dinona siz yana o'shal so'zni takrorlamoqdasiz o'zbekistondan o'zbekistondan lablaringizda ezgin ezgin shevirlayotgan yurtdanman o'shal yurt farzandiman qachon siz haqingizda qayningiz akram aka hikoya qilganda yuraklarim so'zlar daryosida de, cho'milgandi suhbatdoshim sizni bir ehtirom yurakda ulug' bir muhabbat bilan ta'riflagandiki uning sizday yangasi borligiga havasim kelgandi tunlari tushlarimga bostirib kirardingiz mayin yoqimli ovozingiz bilan allalardingiz mana orziqib ulug' bir baxt deb kutgan kunlarim qoshida turibman siz esa o'sha so'zni sizga buyuk baxt bo'lib qolgan buyuk ismni takrorlayapsiz o'zbekistondan vafo poyingga tiz cho'kaman muqaddas ayollarning borligi uchun muhabbatni sadoqatni odamlar zerikkan zamonda ular qalblarida gavhardek sof saqlashgani uchun samarqandning g'allaorolida mamat bor edi el boshiga musibat tushdi el qatori otlandi kut dedi yillab kutding kelmadi ko'p ayollar yig'lab kutishdi sen esa izlab kutding mamatning onasiga onajonim men bir izlab ko'ray deya o'zbekiston ostonasidan xatlab fashist xarobalarga aylantirgan shaharlarni kezding uni izlading undan darak yo'q qirq yil izlab kutding va so'ngida izlarini topding zaminda yarador sudralgan mamatning qonidan taniding u volgograd oblastining kotluban qishlog'idagi tepalikka dafn qilingan ekan qabrini quchoqlab qon yig'lading qishloq odamlari taajjubda o'z jigar go'shalari bir o'zbek qabrini quchoqlab yig'lashi hayratli edi da shunda qishloq oqsoqoli ulug' xalq farzandi ekanligingga ishonmadi o'zbekmisiz dedi bir titroq bilan o'zbekman deding biroq keksa ko'zlar shubhalanishdi ammo marhum o'zbek farzandiga bunchalik ulug' sadoqatning qarshisida bir ovozdan o'zbekcha deyishdi dinona sen shunday qilib xalqimning sevimli qiziga aylanib qolding olis uy joyingni tashlab gar vafot qilsam shu joyga ko'minglar deya sevimli yoring qabri yoniga ko'chib kelding qadimdan muhabbat haqida bir hilviragan falsafa bor vaqt ayriliqqa vaqt davo dinona sizning sadoqatingiz oldida hech qanday vaqtlar o'lchovi vaqtning bo'yniga osilgan muhabbat falsafasi qimmatsiz toshga aylanganligini shohidi bo'lib turibman sizning o'zingiz vaqt sizning umringiz vaqt vaqt sizning buyuk muhabbatingiz qoshida ta'zim qilmoqda qadamlaringiz tekkan joylarga nigohlaringiz uchgan joylarga ruhlaringiz quchgan joylarga vaqt boshini qo'yib yig'lamoqda kechir meni meni malham deganlarga la'natlar bo'lsin deya bo'zlamoqda bu falsafaning ijodkorlari o'z kirdikorlarini vaqtning bo'yniga osib uni badnom qilishdi dinona mayli sen vaqtni ham kechir sening saxiy yuraging ne nelarni av qilmadi ajin engan yuzlaringga qarayman moviy ko'zlaringda g'am bodalarga ko'milgan tarix shu tarix qaridan nigohlaring bilan farzandlaringga qanday yashashi kerak bo'lgan kelajakni bashorat qilasan dunyoda umri qisqa bo'lgan kishi yaxshi nom qoldirib uzoq yashab turganini ko'r ahmad yugnaki u dunyoga keldi yigitlikni biroz tatib ko'rdi yigit bo'lib ketdi ortida el qoldi ona tillari chuchuk go'dakka so'zlab berdi qisqa umr ko'rdi juvonmarg bo'ldi dushman o'qidan uchdi endi qaytib kelmaydimi deya so'raydi go'dak sening bolalaring bo'lib qaytib keladi deydi ona qanday mening bolalarim bo'lib senday bola edi sen, sen ham bir kuni bolangga uning qaytib kelishini so'zlab berasan onasidan ma'nili javob olgan go'dak vaqt yo'lida chopqillab yugurib ketdi bir kuni kelib u bolasiga onasi hikoya qilgan yigitning o'zi bo'lib tug'ilganini yetkazishiga aminmiz mamat shunday nom qoldirib yashayveradi minglab marotaba avlodlar qalbida mamat bo'lib tug'ilaveradi yo'q edim yaratding yana yo'q qilib qayta ikkinchi vujudga kiritasan bunga iqrorman ahmad yugnaki din ona qalbida 50 yil yashading mening qalbimda bugun tug'ilding ortga qaytganimda bolalarim qalbida tug'ilasan bunga iymon keltiraman shak shubhasiz sen shunday yaxshi nom bilan yashayverasan sendan saboq bo'lib martlik, jasurlik qoldi sevimli yoringdan sadoqat muhabbat vafo qiladi bir juft insondan qolgan bu javohirlar kelajakka buyuk inson bo'lib kirib boraveradi tillarim elga so'zla oltin tog'orada yaxshilar ruhin ko'tarib yurmoq uchun gar ruh bilan tillasha olmasang ham shu ruh qo'llaring orqali jismingga singib ketishiga aminman insonning qayta tug'ilish karomati ham shundada yaxshilar yomonlar tiriklik bilan ololmagan shon sharafni hatto o'lim bilan ham ola bildilar gar ular bu yorug' dunyoda ozod yashashganda yomonlik urug'i zamindan chekinib zulmat sari yuz tutgan bo'lur edi insoniyat orasidagi ikki iqlim ikki qutb bor ekan biri ezgulikka biri yovuzlikka xizmat qilaveradi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yil fashizmi yovuzlik qutbida tug'ilib ezgulik qo'lida jon talvasa qildi dinona moskvada o'qib yurgan kezlarim bir nomdor akademik alla pugacheva qo'shiqlariga hasad bilan allaning nomini dunyoga tanitganlar bevalar degandi akademik sotsiolog edi qaysidir teatrda alla pugacheva konsert berganda uning konsertiga kirganlarni tadqiq qilgan ekan o'shanda allaning qo'shiqlarini tinglaganlarning ko'pchiligini bevalar tashkil qilganmish akademikning xulosasicha uning nomini shu bevalar elga tanitgan gar bevalar bo'lmaganda alla qo'shiqlarining qimmati bunchalik baland bo'lmas ekan olamni xuddi o'z qo'llarida ko'tarib turgandek muhtaram akademikning bu xulosasi mening g'ashimga tekkandi akademik qanday jarangdor ulug'vor nom o'shanda muhtaram akademik cho'ntagida bir chaqasi qolmagan o'zimdan ham xor bo'lib ko'ringan negadir yig'lagim kelgandi dinona bu noma'lum lekin qandaydir og'riqli ko'z yoshlarning sababini endi sizga termulib his qilib turibman siz hayotda odamlarga qanday yashashni ko'rsatib qo'ydingiz pugachov esa odamlarga qanday qo'shiq aytishni el muhabbatiga erishmoq har kimning qo'lidan keladigan ish emas hurmatga sazovor bo'lmoq uchun el qilolmagan jasoratni muhabbatni sadoqatni mehnatni qilmoq zarur bugun bu unchalik oson ish emas muhtaram akademik degim keladi alla ko'p bevalar hayot haqida qo'shiq aytadi shu sabab uning konsertlari beva erkaklar va beva ayollar bilan limalum bo'ladi deya ma'ruzasini xulosalagan edi u alladay qo'shiq kuylayotgan ayriliq haqida bo'zlayotganlar ko'pmi bu dunyoda ko'p lekin hamma qo'shiqchilar alla bo'lolmasligiga hatto tentakning ham aqli yetadiku dinona qachon ko'nglimda bir g'ashlik tug'ilsa alla pugacheva qo'shiqlarini tinglayman uning ma'yus mahzun ovozi qalbingni allalaydi erkalaydi qafasga qush misol qamalgan yuragingni olis olislarga shamollar esayotgan sokin chayqalayotgan dengizlar bo'yiga yetaklaydi qo'shiqdan yuzingni yoqimli silayotgan epkindan zamin qo'yniga chuqurroq kirib borasan u seni parvozlarga yo'llamay balki tarix qa'riga o'tmish qo'yniga botiyniyroq kirishingga undaydi alla qo'shiqlarni tinglash uchun beva bo'lish shart emas u biz qilolmagan qaytarib aytaman biz aytolmagan lekin millionlarning tillari uchidagi gaplarni topib aytadi bu gaplarni topish qanchalik mushkulligini his qilmoq uchun alla dunyosiga minglab yillar safar qilmoq kerakdir bu orzu millionlar tili uchidagi gaplarni topa olmagandek mashaqqatli yetib bo'lmas olis yo'llardir qon hidi kelmoqda qon hidi zamindan ko'z yoshlariga qorilgan qon hidi zamin tillashmaydi zamin so'zlashmaydi inson bilan uni tinglangiz tenglang. ana u shivirlab nenidir shamollarga aytdi shamollarni quchingiz yuzlaringizni tutingiz zamin bilan tillashganligi uchun anau qaddidol ayolga nenidir hikoya ayladi ayol yig'ladi botayotgan quyoshdan oriq qo'llarini cho'zib nimalarnidir yolvorib so'radi iymon so'radi orom so'radi deya odamlarga shamol shipshib o'tdi nega nechun quyoshdan quyosh ko'rgandi zamin bag'riga olganligin deya shamollar olislab ketdi shunda odamlar qaddidol ayol qarshisida tiz cho'kishdi ayol qo'llarini quyoshdan oldi savol yanglig otilgan nigohlarga bir bir mahzun nazar tashladi quyosh ko'rgan ekan ularga yolvorib iymon so'radim orom so'radim odamlar bir birlariga hayratomuz qarab olishdi ayol zamondoshlari gaplarini tushunmaganligini his qilib kaftlaridagi tuproqni lablariga bosdi shunda olomon shovqin suron bilan marhumlar marhumlar dedi ayol qurib qolgan lablarini tishlab yig'lardi zaminga aylangan marhumlar yuziga esa uning ko'z yoshlari oqardi qon va ko'z yoshlariga aylangan zamin sukut saqlardi zaminni tinglang zaminni zamin tillashmaydi zamin so'zlashmaydi shamollarni quchingiz shamollarni qaddi dol bevaga shipshiganligi uchun dinoona siz haqingizda xayol surib lahzalar ichida sukutga ketdim onajon men sizla so'zlashmoq tillashmoq uchun kelganman har bir so'zingizni noyob javohir misol elimga yetkazaman onaning peshonasida ajillar quyuqlashdi yillar armoni xotiralarga kelib urildi baxt ham baxtsizlik ham bir birining ortidan boshlashib keldi hamma hammasi yig'ilib muqaddas ayolga aylandi ayol, ayol qarshimda so'ngsiz xotiralar ummonidan chiqib turardi tinglay boshladim baxt otalar onalar quchog'idagi dunyo tashvishidan forig' bolalik otam pameshchik qo'lida dehqon edi men uning uzun ko'ksir soqollarini zabardast qomatini teridan qilingan boshmoqlarini yelkasiga tashlagan chalg'isini qirchang'i otini bugungiday eslayman bolalik baxti ham mening hayotimdan baxt bo'lib o'rin olmagan baxtsizlikka moyil baxt edi onam shu og'ir mehnatlar evaziga dunyoni erta tark etgan onamdan so'ng otam bizlarning ko'nglimizga qarab uylanmadi qishlog'imizda ayollar ko'p otamga havasmandlari ham anchagina edi ammo otam har qanday rohatdan bolalari kelajagini o'ylashni ulkan baxt deb hisoblardi biz ham otam sadoqatini eng noyob so'zlar bilan baholardik men ham mamatning ortidan tanho borishim o'sha bolalik saboqlari otam saboqlari bilan botiniy bog'lanib ketganligidandir haqiqiy baxtni ayol baxtini mamat bilan bo'lgan kunlarimda deb bilaman biz birga uzoq yashamadik atigi o'n oy shu oylarning choragi moskvada qolgan qismi o'zbekistonda samarqandda o'tdi u yerdagi past ham uyimizni menga bir mo'jizaday munosabat bildirgan sodda samimiy odamlarni eslasam ko'zimga dunyo keng ko'rinadi eslayveraman o'ylayveraman mamatning o'ris xotini degan ovozlari qulog'im ostida jaranglayveradi tinglayveraman mamat bilan o'z vatanida xayrlashdim men u tomonlarda qoldim u mening vatanimda jon berdi o'g'lim men bir umr samarqandda yashab qolishim mumkin edi ammo mamatsiz hayotning qanchalik qimmati bor edi menga bir yil yashadim xat xabar tindi chidab tur olmadim izlashga tushdim eh he qayerlarga boshimni suqmadim deysan o'ttiz yil tinimsiz izladim sarhisob shuki qabrini topdim qabrini topishim ham menga kutilmagan ulug' baxt edi qayta tug'ilganday bo'ldim qachon yuragimni zulmat qoplasa qabri bilan gaplashaman qalbim poklanib ortimga qaytaman ruhi kezgan shu joylarda bo'lganligim uchun ham o'zimni baxtiyor hisoblayman bolam kelganing bosh ustiga bolam mamatni ko'rganday bo'ldim uning qarindoshlari singlim maqsad akramjonlar omonmi ma. bir borganimda oldingi joylarimni taniy olmay qolganman hammasining yuzida ko'zida mamatning siymosini ko'rdim hammasi mamatga aylanib qolibdi u o'lmagan qanday ham o'lsin biz shunday yashadik bolalarim senlar bizlarni unutmanglar mamatlar mana shu oydin kunlar uchun hayotdan erta ko'z yumdilar shahidlik chekiga tushgan ekan ikkilanmay jonni tikdilar men shu tun ona bilan gaplashib chiqdim ertalab mamat bobo qabriga otlandik qabriston unchalik uzoq emas ekan yo'lda bozorga kirib gul xarid qilishimni onaga aytdim ona, ona ha deganday bosh chayqadi bozor rastalarini oralab gul tanlayotganimizda lola tutib turgan bug'doyrang qo'lga nazarim tushib nigohimni ko'tardim qachon keldingiz dedi lola tutib turgan qo'llar egasi kecha kelgandim dedim hayratda nima olib keldingiz dedi u bezovtalanib quloqlarim noto'g'ri eshitganday nima dedim nima olib keldingiz sotishga dedi u oddiygina xayollarim ostin ustin bo'lib ketdi men unga qanday javob qaytarishimni bilmasdim birdan jahlim chiqib mamat boboni taniysizmi degan xitob og'zimdan chiqib ketdi u ortiga bir qadam tislanib xitlardanmi dedi ko'zlari ola kula ko'nglim vayron yuragim xufton edi bu holni kuzatib turgan ona xayolimdan nelar kechganligini his qilganday shular bo'lmasa biz gul xarid qilolmasdik bolam dedi jilmayib biz boshlashib ketdik yuragim xijil xayolimda shu kasovatlar butun bir xalq ulug' xalq yuziga qora chaplayotganligi bozor esa bir ko'zgu shu ko'zguda butun bir millat vakili bo'lib gul tutgan qo'llar turardi kotluban qishlog'i rus yog'och uylari ko'm ko'k osmon oq qayin shovullaydi nigohim halok bo'lganlar ismlariga qadalgan ana isoqov mamat bir ming to'qqiz yuz o'n beshinchi bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yil dinona qabr tepasidagi gardlarni ro'molchasi bilan artadi boshini ko'tarmaydi shunday qishloq tepasidagi qabriston onaning egilib qabr toshlarni ro'molchasi bilan artishi hamon ko'z oldimda qabristondan pastlikda qishloq joylashgan qishloq bilan uning oralig'ida keng dala dalaning o'rtasidan marhumlar va tiriklar ruhini birlashtirib turganday ilon izi yo'l ketgan bu tepalikdan olis alıs, olislar ko'zga tashlanadi xuddi vatanning marhum farzandlari o'z elini qo'riqlab turganday oq qayin shivirlaydi bahor epkinidan barglari ona yuragiday titrashadi yer nafas oladi epkin qulog'imga elga yetkaz elga yetkaz jasoratni ham sadoqatni ham muhabbatni ham deyayotganday edi ona o'rindan turdi shular mening baxtim dedi shivirlab urush bevalari sadoqat daryosi so'nggi bor shoh bobur o'ltirib nafas rostlagan tosh ustida xayolga cho'mdim gxo'jaxo qishlog'ilik qanoat onani esladim yangi dunyoga kelgan ma'sumaga ismni qishloq oqsoqollari kayvoniylar qo'yishadi ismi jismiga monand bo'lsin deyishadi qanoat onaga esa ismni payg'ambar qo'ygan misol bu tosh ustida shoh bobur qora tuman qoplagan kelajagin yoxud qachon ona yurtiga qaytishin o'ylagandir men esa ikki el tojik va o'zbek tuprog'ida hazrat navoiyning shirin va laylilariga qismatdosh taqdirdosh onalarni esladim shu yillar ostonasidan xatlagan onalarim bilan xayolan suhbat qurdim mavjlanib oqayotgan zilol suvga ezgu tilaklarimni to'kdim quyosh bir qalqib yiqilgan jangchi misol ufqqa bosh qo'ydi ammo uning zarrin nurlari qo'zigullar yaprog'ida qolgandek edi onalar quyoshga tikilganda shahid ketgan er yigitlar qayta tirilib kelayotgandek tuyulaveradi dushanbelik zebo toshkentlik mehri samarqandlik bahor va minglab onalar har tong erlarini ko'rgan quyoshga sajda qiladilar ular bilishadi quyoshning bag'ri qonligin ular eslashadi quyosh birlab boshlashib marhum erlari ila tongni kutishganligin zebo ona umidlari endi qish keldi bolam bahorga kelib qolar bahor ona ko'z yoshlari shu toshlar bobongning qabri Mehri ona armonlari yonimdan bobongga joy solmasam uxlay olmayman ular bilan so'zlashganimda dardlashganimda o'ldirib bo'lmas kuydirib bo'lmas bir sas sado beradi onalarning millati yo'q bu so'zga iymon keltiraman bu sasga jonni bag'ishlayman bu ayollarning qay biri uyi ostonasidan qadam bosmay bir mehr bir sog'inch bilan kutib oladiki marhum onam qarshimda qayta tirilaveradi shahid ketgan bobolar haqida gap ochsang javdirab turgan ko'zlaridan ajin bosgan yuzlariga shovullab yosh quyiladi birga yig'laysan birga istirob chekasan ularning beg'ubor chehralariga tikilib onalar qatori bobolarning o'lmaganligiga ishonasan ishonmay ham bo'ladimi kelib qolarmikana degan iltijolariga dushanbeylik zebo ona nuratalik bahor mamoni tanimaydi Yar bir biriga qismatlarini hikoya aylasang o'z qismati qolib qismatdoshi taqdiriga kuyunib yig'laydi shu yillar ichida bir birini takrorlovchi to'ldiruvchi onalarni uchratdim agar ular taqdirin ermoqqa o'xshatsak bir biri bilan qo'shilishganda qarshimizda sokin oqayotgan sadoqat daryosini ko'ramiz mayli mening risolam shu onalar qalbini tutashtiruvchi ko'prik bo'la qolsin yo'ling tushsa kelib tur oynasimon tusga kirgan asfalt ko'chada chilp chilp suv sachratib o'tayotgan mashinalar oqimi tinmaydi yomg'irdan o'zlarini panaga urgan yo'lovchilarning yuzi tund har faslning odamzodga o'zgacha ta'siri bor shekilli tun chehralar osmonning qovog'iga o'xshaydi bekatga kelib to'xtagan yon veri loyga belangan avtobusdan yo'lovchilar tushib chiqishdi bekatda o'zim qoldim bir lahza tingan yomg'ir bexos shiddat bilan quya boshladi borliqni suv to'zoni qoplaganday bulutlar parchasini xuddi yomg'ir yerga yulib tushganday bu shiddatni ko'p kutishga to'g'ri kelmadi azaldan ma'lum kuchli jala ona bolasining koyishiga o'xshab tezda bosiladi o'rnimdan shoshib turdimda tabiat meni koyib qolmasin deya ko'chani kesib o'tib oqtepa ah tomon tamam yurdim choyxonadagi keksalarning aytishicha va musharraf ona samarqand darvoza ko'chasi bir yuz ellik oltinchi uyda yashaydi aytilgan yo'l bo'yicha bu o'ngga burilib biroz ilgariladim bir yuz qirq sakkizinchi bir yuz elliginchi uy keyin keng maydon qaysi tomonga yo'l solishimni bilmay turgan edim qarshimdan miqtigina bir ayol chelak ko'tarib men tomonga yaqinlashib kelaverdi kechirasiz bir yuz ellik oltinchi uyni bilasizmi ayol menga bir qur nazar tashladida bizniki dedi sinovchan tolipova musharraf ona bormilar dedim shoshib ayol ha deganday bosh silkidida oldinga o'tib yo'l boshladi u hovli darvozasiga yetib kelganimizda ayol ochiq tabaqadan boshini suqib onani chaqirdi keyin menga yuzlanib kiravering ana o'zlari dedi ichkariga kirdim uy ostonasida turgan ushoqqina kampir kalishini shoshib oyoqlariga ildida quchog'ini yozib kelib meni bag'riga bosdi omonmisan bolalaring sog' salomatmi kam kamdarak bo'lib ketding deya tutilib gapira ketdi meni boshlab kelgan ayol jiyanlarim deya o'ylayaptilar dedi ohista biz boshlashib uyga kirdik musharraf ona dasturxon atrofida o'tirganimizda ham qo'qondagi qarindoshlarni birma bir ezilib so'rab chiqdi yonimdagi ayol jilmayib ona bu kishi jiyaningiz emas siz bilan gaplashgani kelibdilar deganlaridan keyingina bir yutinib o'xshar ekanda bolam deya jilmayib men bilan qayta so'rashdi onaga nima sababdan kelganligimni tushuntirdim shunda onaning yuzlari birdan o'zgarib ajinlari quyuqlashdi bexos yarasini timdalaganimdan xijolat tortib sukutni afzal ko'rdim musharraf onalarni turli joylarda uchratdim bugungacha ular turli taqdirlar bilan yashab keladi lekin urush hammasiga bir xil qismat ato qildi hammasining turmush o'rtoqlari frontdan qaytishmadi ular umid bilan kutishdi umidning yoshi bugunda qirqdan oshdi hammasining ezgu tilagi yana bir bor ko'rsam armonim yo'q edi lekin ularga erlarini ko'rish nasib qilmadi bexos umrlarining ko'pi o'tib qolganligini payqashib hammasining qalbida bir bezovtalik ha bir kam dunyo umr ham o'tib qo'yibdi musharraf ona ham men so'zlashgan men dardlashgan o'nlab onalarning biri hayratga tushaman hammasining tuprog'ini bir joydan olganday hovlisiga kirib kelgan odam kimligidan qat'iy nazar uzoq vaqtlardan beri kutayotgan bolasiday bag'riga bosib kutib olishadi seni qo'yarga joy topa olmay dasturxondagi noz ne'matlarni oldinga surishadi shaharda ko'p yillardan beri bir kampir bilan qo'shnichilik qilaman uning zaharligi bolalarni yomon ko'rishini sezib shu vaqtgacha kampirlardan hafsalam pir bo'lib yurar edi mana endi ancha vaqtlardan beri musharraf onalarni ko'rib ular bilan gaplashib hayratga tushaman qanchalar mehribon qanchalar samimiy bolajon hammasining gaplarini erib eshitasan Ko'lingda nelar kechayotganligini xuddi rentgen nurlariday sezishadi xayolimda minglab fikr to'qnashadi eng so'nggi hokim fikr ular shu beg'ubor qalblari odamzodga cheksiz muhabbatlari bilan bir umr marhum erlariga sodiq qolishdi onaning gapidan hushyor tortaman bir sho'x nabiram bor ismi shuhratjon otasi bilan onasiga ham ishonmasdim o'zim katta qilganman hozir sallotlikda. har xatida xizmatni xuddi bobomday davom ettirayapman deb yozadi gapiga ishongim kelmadi bundan namiga, Talipu, kub, khursan, boslarin, bir oy ilgari komandiri nomiga mening nabiram tolipov shuhratjon qanday xizmat qilyapti uyda ko'p sho'xlik qilardi shu odatlarni tashladimi xizmatidan sizlar xursandmisizlar agar xursand bo'lsalaring menga bir og'iz xabar beringlar deb xat yozdirdim ko'p o'tmay xatimning javobi kelib qoldi nabiramni juda maqtab yozishibdi sizga ham xatini ko'rsatay deya o'rnidan turdida de ko'rpalari orasidan konvert olib menga uzatdi onaning sodda samimiy gaplari hamda hatto shuhratning komandiri tomonidan bitilgan iliq so'zlar qalbimni larzaga soldi xayolimda rus yigiti andrey meshryakovning onasi vasilisa meshryakovaning o'g'li o'limi haqidagi qoraxatda bitilgan qahramonlarcha halok bo'ldi so'zlarini o'qib o'g'li xizmat qilgan qismga yozgan maktubi tirildi onaning davolovchi vrachi shunday hikoya qilgandi ona hayotga yashashga umid bilan qaray olmasligini kasali davosiz ekanligini yaqinda bilgandi lekin kampir o'z kasali to'g'risida hech kimga hech narsa gapirmasdi qachon meni ko'rganda doktor mening kasalim judolik kasali o'laman men eng yaxshi eng sevimli o'g'lini urushda yo'qotgan ona qalb jarohatidan qanday qilib o'lmasligi mumkin derdi mening andryusham deya zo'rma zo'raki gapirardi kampir endi uni ko'rmayman ovozini eshitmayman ovozini keyin o'zini tuta olmasdan past ovozda yig'lab yuborardi oradan bir necha kunlar o'tgan edi bir xatni qo'limga tutib shu xatni o'qib berchi to'g'ri yozibmanmi deb qoldi ona xatida qora xat kelgan harbiy qism komandiriga o'g'lini ko'rsatgan qahramonligini to'liq batafsil yozishlarini iltimos qilgandi ona bilardi bu qirg'inbarot urushda ko'plar qahramon bo'lganligini balki o'g'li andryusha ham qahramondir ona xat javobini uzoq kutdi uni ko'rishga borganda qandaydir g'am ko'lankasi chuqur ildiz otayotganday yuzlari zafaron tusga kirib borardi bir kun ishdan shoshib kelib ona uyiga yaqinlashdim ne ko'z bilan ko'ray u eshigi oldida qo'shnilari bilan xursand gaplashib o'tirardi meni ko'rishi bilan qarshimga peshvoz chiqdi onaning yuzlari gul gul ochilib yosharib ketganday edi xayolimda o'g'li andryusha tirikmikin degan o'y kechdi ona yelkamga qo'lini tashlab o'g'limning komandiridan xat oldim deya shoshib konvert uzatdi xatda shunday satrlar bor edi andryushaning aziz onasi vasilisa kornilovna sizning vatanparvarlik ruhida yozgan xatingiz bizlarni chuqur hayajonga soldi aziz onajon siz bizning abadiy xotiramizdasiz do'stimiz andryusha hamma vaqt sizni chin dili bilan sevardi eslardi kampir xatdagi so'zlarni yoddan bilardi ona bexos bi baland va oddiy ovozda bular hammasi o'tmish lekin men andryusham uchun bugunni va kelajakni yarataman dvoryanlar avlodida familiyalar yashab kelgan mayli bu xalq urushidan so'ng rus oilalari kelgusi avlodlari haqida shon sharafga burkangan toza va vijdonlari bilan yashayverishsin mishrakovlar ajdodi mening andryushamdan boshlanadi bundan qirq besh yil muqaddam musharraf ona erini frontga uzatgan kelin vasilisa kornilovna o'g'lini frontga yuborgan ona edi musharraf ona andryusha bilan tengdosh erini yo'qotdi andryushaning komandiridan uni qanday qahramonlik qilib halok bo'lganligini ona so'roqlab bilib bu dunyodan xotirjam ketgan bo'lsa oradan qirq besh yil o'tgandan so'ng uning qalbida kechgan bezovtalikni musharraf ona qayta takrorladi hayot takrorlanadi yer yuzidagi barcha o't o'lan bahorda qayta dunyoga keladi o'tgan yilgi qizg'aldoq o'rnidan yangisi o'sib chiqib tushgan nigohlarga quvonch bag'ishlaydi inson bu dunyodan yo'qlik sari yo'l oladi ortida avlodlar qoladi dunyoning qaysidir burchida inson dunyoga keladi lekin u qaysidir ajdodi umrini takrorlaydi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yili vasilisa ona aytgan gaplarni bir ming to'qqiz yuz sakson to'qqizinchi yili musharraf ona takrorladi shu xatni olganimdan beri o'zimni qo'yarga joy topa olmay yuribman deb davom etadi ona bir necha kunlardan beri aminjon akam tushimga kirib chiqadi avom bo'lgan ekanmizda halok bo'lgan qismiga xat yozib loqal qanday qahramonlik ko'rsatganini ham so'rab surishtirmabmiz bolam mana xat yozsa javob kelarkanu kecha tush ko'ribman tushimda eshikdan kirib kelibdida ha musharrafxon qo'qondan qochib kelgan joying toshkent bo'ldimi loqal qanday halok bo'ldi deb surishtirmadinga deb gapirishga og'iz juftlashim bilan g'oyib bo'larmish ertalabdan beri darvoza tarafdan tiq etgan tovush kelsa qarab o'tirgandim mana sen kirib kelib rahmatlini eslatding qo'qonlikmisiz deya onadan so'rayman ha bolam qo'qonning lashkar mahallasiga kelin bo'lib tushgandim umr yo'ldoshim tolibjonov aminjon bilan yetti yil turmush qurdik ikki o'g'il ko'rdim erim urushga ketayotganda kattasi 4, kichigi 2 yashar edi bolam bizlar bir birimiz bilan xayrlasha olmaganmiz men rayonga borib kelaychi bir kunni tayin qilar deb chiqib ketgan odam bir umr qaytib kelmadi menga armon bo'lgani ham bir og'iz gapini eshitmay qolganim oradan bir oylar chamasi vaqt o'tgandan keyin xat oldim ikki kalima so'z bakuga kelib tushdik o'zining ahvoli qanday bakuda nima ish qiladi boshqa hech narsa yozmagan ikki kalima so'z bo'lsa ham erimdan yodgorlik deb yurgandim zilzila yili yo'qotib qo'ydim qo'qonda urush yillari ikki bola bilan qolib ketgandim og'ir yillar edi unday kunlarni unday zamonlarni hech kimning boshiga solmasin Uyin kuygur dushman ko'plarning yostig'ini quritdi mahalla mahalla yigitlar qaytishmadi keyin ko'p o'tmay ocharchilik boshlanib ketdi bolalar xuddi o'lat urganday yuz tuban yiqilib nobud bo'laverdi ha oti o'chsin ha, urushning bir voqea hali hali yodimdan chiqmaydi katta o'g'lim mahmudjon bilan qishloq og'aynilarinikiga borib bug'doy moshoq terdik shu it azob bilan tergan moshog'imizni yo'lda ikki juldirvoqi erkak tortib olib qo'ysa bo'ladimi o'shanda o'g'limning ko'zlari javdirab ukamga nima beramiz degan iltijoli ovozidan o'zimni to'xtata olmadim o'g'limga bildirmay deymanu ko'zimdan shovullab yosh oqadi rostdan ham nima qilamiz deb o'yladim huvillab yotgan uyda hech vaqo yo'q edida bolam urushdan qochib yurgan qalang'i qasang'ilar odamlar moliga joniga tajovuz solib yurardida o'sha kechasi artelda ishlay turgan qo'shnimiz yoniga chiqdim ikkovimiz ancha vaqt gaplashib o'tirdik keyin gap orasida ishga kirishimni aytdim qo'shnimning yuzlari yorishib oldinroq o'ylash kerak edi haliyam kech emas deya menday ayolning gazetaga yozgan chaqirig'ini o'qib berdi u noma'lum ayolning gazetaga yozganlari menga juda qattiq ta'sir qildi u menday o'z yo'lini topolmay yurganlarga bir mashala bo'ldi o'sha kuni tuni bilan bir savolni qaytarib chiqdim nega endi men boshqa ayollarimizdan chetda qolishim kerak gazetadagi ayolning eri frontda ekan mening ham aminjon akam frontdaku nega men unga yordam qo'limni cho'zmasligim kerak ekan qo'shnim savodli ayol edi urushdan oldin uni ko'plar artelda erkaklar bilan ishlaydi yo'li buzuqqa chiqarishgandi o'sha şey gaplarga ishongan men ham keyin bu safsatalar yolg'on ekanligini chin dildan his qildim chunki uni ishda işte qanday mehribon sodda samimiyligini ko'rdim shunday qilib bolam artelchi bo'lib qolganman u yerdagilar meni quchoq ochib kutib olishdi bu yoqda men moshoq terib yuravergan ekanman ancha vaqt o'zimni kechira olmay yurdim azaldan do'ppi ko'ylak tikib yurgan menga artel ishi qiyin kechmadi tez orada ilg'orlar safidan joy oldim ayriliq alamini odamlar yengillatadi deyishadi peshonamda bor ekan aminjon akamdan qora xat oldim kuyib kul bo'laman deb o'ylagandim lekin dugonalarim yolg'izlatib qo'ymadi bu kulfat ish joyimdagi ko'p ayollar boshiga tushgan edi yurakdagi alamni armonni ish bilan unutishga harakat qilardik qo'qonda urushdan so'ng ham yetti yil yashadim keyin akam toshkentdan kelib shu vaqtgacha kelsa kelardi endi umidingni uz deb bu yerga olib kelib qo'ydi ona yurtim toshkent aminjon akamni unutib bo'larmidi qisqa yashagan bo'lsak ham umriga tatigulik hayotimda iz qoldirgan ularning umri kalta bo'ldi senlar bolalarim ular uchun ham yashanglar ona bilan xayrlashaman bugunidan xursand onaning o'nta nabirasi bor ular maktab institut va harbiy xizmatda yo'ling tushganda kelib tur bolam deydi ona meni eshikka kuzatar ekan katta yo'lga qanday chiqishimni so'raydida mashinalarga ehtiyot bo'lishimni qayta qayta tayinlab ortda qoladi katta yo'lga chiqaman yomg'ir tingan bekatdagi yo'lovchilarning ham yuzlari yorishganday mashinalarning to'xtovsiz oqimidan toshkentning ulkan shaharligini his qilasan bu ulkan shaharning qaysidir sarhadida yana qaysidir ona meni kutayotganga o'xshaydi beshinchi trek tutash taqdirlar tojikistonning panjikent shahrida bo'lganmisiz shunday kirib kelishingiz bilan osmon o'par tog'lar qurshab olgan zarafshan daryosi so'l qirg'og'idan oqib o'tayotgan qadim shaharning mehmoni bo'lasiz alloma rudaki kezgan yurt ekanligini his qilasiz ancha yurt kezib bir qarorga keldimki buni aslo o'zgartirib bo'lmaydi kasbdoshlargina bir biri bilan uzoq gaplashib o'tirishi birga dardlashishi mumkin ekan panjikentga borganimda to'ppa to'g'ri gazeta redaksiyasini izlab topdim peshtoqiga zarafshon deb yozilgan redaksiya binosi ko'hna mo'jazgina edi menga peshvoz chiqqan kishi men bilan ko'rishib burro burro o'zbek tilida qanday kelganligimni toshkentning omonligini so'rab muharrir o'rinbosari xonasiga boshlab bordi to'ladan kelgan barvasta o'rinbosar ham o'zbekcha suhbatni boplab qurdi negadir men nimadandir tortinardim keyin o'ylab qarasam til bilmasligim ekan biz o'zbek tojik xalqlarining nafaqat udimlari balki tashqi qiyofalari ham bir biriga o'xshaydi o'zbek va tojikni yonma yon qo'yib oldiga o'zbekni yuborsangiz o'zbekcha salomlashadi gar tojikni yuborsangiz u ham o'z ona tilida qarshisidagilar bilan muloqot aylaydi bizni bir birimizdan ajratib olish xuddi etdan tirnoqni ajratish bilan barobar zarafshan redaksiyasida meni qiynagan hol nechun ular mening ona tilimni bilishadiyu men ular tilidan mutlaqo bexabarman savol edi aslida ham nechun redaksiya xodimlari meni zo'r hurmat bilan qarshi olishdi biz uzoq vaqt odamlarimiz madaniyatimiz udumlarimiz haqida suhbatlashdik muharrir o'rinbosari bir gapida biz asriy yillardan beri yoru birodarmiz keyingi vaqtlarda faqat minbarlarda bu do'stlik haqida jar solinmoqda aslida bir birimiz bilan xuddi shu bugungiday suhbatlashmog'imiz dardlashmog'imiz kerak degandi yurakda bir og'riq bilan bu gapga qo'shilmay bo'lmasdi chunki bu gap ikki elning yuraklarida sukut saqlab yotgan mehr edi do'stlarimga akalarim ukalarimga meni bu yurtlarga qanday shamol uchirganligini aytganimda hammasining beixtiyor qoshlari birlashdi bir lahza sukut ayladik bu iztirob bu azob bu armon bu sadoqat hammasi bilan yonma yon yillab yashab kelganligi sezilib turardi birining mamosi birining onasi birining xolasi men izlagan bevalar edi tutashgan qosh egalariga bir bir qarayman har birining xayolidan kechayotgan o'ylarini har birining iztirobin bilgim keladi ancha vaqtdan keyin og'ir bosiq muharrir o'rinbosari rashidjon siz izlab yurgan bir ayolni bilardim unda men talaba edim o'sha ayolning uyida ijarada turganman bir o'zi edi eri urushdan qaytmagan ijaraga xona izlab uzoq vaqt sarson sargardon bo'lganimizdan keyin do'stim bilan kel endi mana shu uy ham bizning dodimizni eshitsin deya eshikni urganimizda biroz o'tib oppoq sochlari shunday quloqlari ustida shalvirab turgan oltmishlar atrofidagi ayol bizga peshvoz chiqib nima kerak bolalarim deganday savalomiz tikildi ijaraga qo'ymaysizmi dedik mo'ltirab shunda ayol hech gap so'zsiz bizni ichkariga boshladi ortidan ergashdik hovli sathiga o'tib yon tomondagi eshikka yuzlandi dahlizdan kirishimiz bilan chinniday toza ozoda xona qarshimizda namoyon bo'ldi shuncha sarson sargardonlikdan keyin xuddi jannatga tushib qolganday edik ayol bizga xonani imo ishora bilan ko'rsatib ortiga qaytdi uyda hamma narsa bor edi hatto xonaning bir chetida yozuv stoli va stullargacha biz ikki o'rtoqning quvonchi cheksiz bu ulkan shaharni minglab marotaba kezganimizda ham bunday shinam xonaga ro'para kelishimiz amri mahol edi yelkamizdagi lashlushimizni dahlizga qo'yib xonaning bir chetiga omonat cho'kdik bir birimizga horg'in xursand tikilib bir quvonch bir qoniqish hissi bilan jilmaydik xuddi mehmonga atalganday solingan ko'rpachalarga yonboshlab qattiq charchoqdan uxlab qolibmiz tong bilan boshlashib o'rnimdan turdim oldin qayerda yotganimni idrok qila olmay atrofga qaradim yonimdagi zokir o'rtog'im borligini biz kechagi ayol uyida ekanligimizni his qilib beixtiyor jilmaydim ona biz uxlab yotgan paytda hatto ustimizga ko'rpa ham tashlab qo'ygan ekan xijolat aralash hovliga chiqdim ayol mening sharpamni sezdi shekilli eshikni qiya ochib tashqariga mo'raladi onaga qaradim xuddi kechagiday sochlari shalvirab turardi turdingmi bolam deganday boshini silkitib qo'ydi men ham salom berdim shunday qilib ona uyidagi hayotimizning birinchi kuni boshlandi kunlar o'tdi onaning gapirolmasligiga gə o'rganib ketdik yolg'iz yashar ekan zokir ikkovimizni poyi patak bo'lib o'qishga kuzatadi u yoq bu yoqda ushlanib qolsak to kelgunimizcha eshik poylab o'tiradi bizlar xuddi ona edik boshimizni silovchi inson topilganidan osmonda uchib yurardik bir voqea hech esimdan chiqmaydi onani eslaganimda o'sha kun xotiralari bot bot yillar pardasini yirtib qarshimga chiqib kelaveradi ayni qishning qirchillagan tuni Onaning biroz mazasi bo'lmay yotib qoldi o'tinxonadagi tarashalardan maydalab xonasiga olib kirdim pechkaning olovi pasayganidan xona ham soviy boshlagandi biz onaning yotoqxonasiga onda sonda bir zarurat tufayli bosh suqmasak o'zga vaqtlari kirmasdik bugun ham ostona xatlashim bilan to'rda osig'lik turuvchi turmush o'rtog'ining portretiga nigohim qadaldi har safar shu suratga nigohim tushganda beixtiyor yuragim ezilib ketardi chunki eng yaqin kishing marhumga aylanib qolganidan keyin uning suratiga tikilish qanchalik og'ir ekanligini o'z boshimda sinab ko'rganman ona marhum eri surati ostida ko'rpa to'shak qilib yotardi menga ko'zi tushishi bilan emlab yoniga chaqirdi ancha vaqtdan buyon an, onaning imo ishorasiga tushinib qolgandik shunda yoniga joy solishimni so'radi oldin hayratlandim keyin uning qat'iy nigohlariga nigohim qadalib ortimga qaytdim joy solinganda boshida osilib turgan eri portretini so'radi suratni olib berdim ayol biroz boshini o'girib unga tikilib turdi onaning o'sha holatdagi siymasi xuddi hozir qarshimda namoyon bo'layotganday bo'laveradi eslaganimda suratni qaltiroq oriq qo'llari bilan ushladi marhum eri yuzlarini oyna ustidan siladi qoshlari uchib uchib tushdi ko'z milklari atrofidagi ajillari quyuqlashib bir nuqtaga to'plandi men esa haykalday marhum er suratiday qotib turardim balki men aytayotganlarim bir ertakka o'xshar yo'q bu bor haqiqat o'shanda oyna ichidan qarab turgan inson tirikka o'xshab tuyuldi uning ham qoshlari bir nuqtaga yig'ilib borardi xuddi unga g'oyibdan jon ato qilinganday edi men esa bu hol tushimni o'ngimmi ajrata olmasdim xuddi zaminga cho'kib borayotganda edim bexos onaning nigohi yuzimda kezinganda hushimga keldim bugunga qaytdim shunda ona suratni ohista yostiq ustiga qo'ydida o'ziga imlab chaqirdi peshonamdan o'pdi uning behol nafasi yuzimda kezindi oradan bir nafas olguncha fursat o'tmay ona ko'zlari bilan endi borgil deganday imladi hech narsani idrok qilmay hech narsaga aqlim yetmay o'rnimdan turdim ortimga qaytib qayta bor onaga qarashga yuragim dov bermay eshikni ortimdan mahkam zichlab yopdim qirchillagan yanvar oqshomining nafasi yuzlarimga urildi osmonda bodroqday bodroqday yulduzlar porillab turardi sovuqning ham tafti menga unchalik ta'sir qilmayotganday edi uzoq turdim xonaga kirganimda zokir dong qotib uxlab yotardi ohista o'rnimga kirdim ko'zimni yumishim bilan onaning siymosi qarshimga bostirib kelaverdi shu tahlitda uzoq yotdim va bexos onaning pechkasiga talasha tashlamaganligim esimga tushib o'rnimdan sapchib turdim apil tapil kiyinib hovliga chiqdim eshikni ochganimda ona boya qanday yotgan bo'lsa o'sha holatda yotardi ammo ko'zlari yumiq edi yonidagi solingan joy yostig'i ustida marhum eri surati turardi uyg'otib yubormaslik niyatida ehtiyotkorlik bilan pechka og'zini ochib yonib bo'lgan olov kulini otash otashkurak bilan pastga tushirib cho'g' ustiga o'tin tashladim u birozdan keyin gurillab yolqin sachratdi keyin o'rnimdan turib oyoq uchida ortimga qaytdim ostonaga qadam qo'yganimda negadir ko'nglim bir narsani sezganday to'xtadim ortimga qarashga qo'rqardim butun a'zomda jimirlab nimadir kezindi hamon joyimda turardim xuddi xolsizlanib yiqilib tushay derdim shunda yelkam bilan eshik qabzasiga sirpanib o'tirib qoldim nigohim menga bo'ysunmagan nigohim ona yotgan tomonga og'di xira lampochka yorug'ida ona uxlab yotardi marmarday qotgan yuzlaridan hech narsani payqab bo'lmasdi xonada faqat yonayotgan o'tinning charsillashi eshitilardi qancha vaqt shu alpozda o'tirdim hanuzgacha bilmayman o'zimni biroz o'nglab olganimdan so'ng qo'llarimga tayanib o'rnimdan turdim qandaydir ichki tuyg'u meni ona tomon tamam yetakladi suhbatdoshim tin oldi og'ir qovoqlari ucha boshladi u o'sha tunni bor bo'yicha idrok qilar ko'z oldiga keltirardi uning peshonasidagi ajillari quyuqlashib yoyildi atrofdagilarga mahzun nigoh tashladi ko'z qorachig'ining chetlari qizarindi go'yo u tengsiz dushman bilan ichki bir o'y bilan ichki bir armon bilan olishardi biz tinglovchilarning boshimiz ham edi kutardik sabrsizlik bilan tashlangan qadamning davomini kutardik sekin uning yoniga cho'kdim deya suhbatdoshimiz bizni hushyor torttirdi yonidagi joy ustiga siljib o'tirdim yostiq ustidagi surat jimgina meni kuzatardi sokin keng peshonali siymo quyuq qora qoshlar ostidagi o'tkir nigoh egnida leytenant formasi harbiy tank qo'shinlari emblemasi yelkasidan sirib o'tgan kamar lablari jiddiy chimirilgan haqiqiy tojik o'g'li beixtiyor qachon suratga tushgan surat, surat ortiga nimalar deb yozgan qaysi shahar qaysi jangda halok bo'lgan suratga tushgandan so'ng qancha kundan keyin halok bo'ldi degan savollar miyamni parmalay boshladiki go'yo men bu savollar g'arami ostida qolib ketganda edim xuddi hozir hamma savollarga javob topishga shaylanganday edim onaga qaray olmayman o'zi uyg'onishini istayman bola keldingmi bolajonim deya ko'zlarini javdiratib turishini xohlayman qani endi sado bersa sado yo'q men jimman sukutdaman xayolimni bir biriga qorishib ketgan so'zlar o'ylar qiynaydi ular adoqsiz ular manzilsiz yupun o'ylardir onadan sado yo'q bo'g'ilib borardim nima meni ona kulbasiga parchinlab tashlaganligiga hech ham aqlim yetmasdi yuragim a'zolarim qaqshab borardi bularning bari ustidan xuddi shunday bo'lishi kerak degan hukm o'qilganda edi o'z ongim o'z tuyg'ularim ixtiyoridan chiqib ona tomon boshimni ko'tarib qaradim peshonasining ko'zlarining yuzlarining ajillari tarang tortilgan siymo qarshimda namoyon bo'ldi uning tiriklik bilan vidolashganiga ancha vaqt bo'lganday tuyuldi muzlab qolgan qo'llarimni beixtiyor peshonasiga olib bordim qo'limga muzdan ham sovuq yag' urilganday bo'ldi tok urgan misol o'rnimdan sapchib turdim butkul tanam qaltirardi xuddi oyoqlarim yerdan bir gaz yuqoriga ko'tarilib muallaq qolganda edi havoda qancha lahza muallaq qoldim buni hech ham eslolmayman bilsangiz o'sha vaqt men yo'q bo'lib ketganmanu ruhim shu xonada kezinib yurganda edi bularning hammasi qisqa fursatda bir piyola choy ichgulik vaqtda bo'lgandi keyin sekin sekin o'zimning borligimni onaning vafot qilganligini idrok qila bordim oxir oqibat ortimga xonamga do'stim oldiga qaytdim uning yelkalaridan yulqilab tortganimda u paypaslanib nima bo'layotganligini tushunmay g'o'ldiradi yelkasidan qattiq qattiq silkilaganimda o'ziga kelib o'rindan turdi lampochka tugmachasini topib bosdim xonaga yorug'lik yoyildi zokir ust boshini kiya kiya menga savolomuz tikildi yuzim ko'zlarim o'zgarib ketgan bo'lsa kerakki dahshat va hayrat ila menga tikilib qoldi nima bo'ldi dedi birozdan keyin duduqlanib mening javob qaytarishga holim yo'q edi shunda yana savolini takrorladi behol uning so'roqlarini ham unutib joyimga tiz cho'kdim boshim aylanar miyam karaxt hamma narsa hatto shu mo'jazgina kulbamiz ham o'z fayzini yo'qotgan zokirning so'roqlari savollari juda oddiy juda yupun edi unga men javob berishimdan ne ma'ni borligiga tushunolmay kalovlanib o'tirardim u yelkamdan yulqilab ne hol yuz berganligini qayta so'raganda nafasim bo'g'zimga tiqilib qolganday onamiz o'lib qolibdi dedim hech narsadan cho'chimay hech kimdan hayiqmay shunda u bir lahza oldingi mening holimga tushib qarshimga o'tirib qoldi biz jimgina bir birimizni o'z xayollarimiz bilan kuzatar edik keyin xuddi yangi tetapoya bo'lgan go'dak misol bir birimizni qo'limizdan tutib hovliga chiqdik tong otib kelar samodagi yulduzlar ham siyraklashib qolgan yanvarning achchiq sovug'i eshak o'ldirar darajada edi onaning bir ko'cha narida dugonasi bo'lar edi beixtiyor xayolimga o'sha ayol tushib zokirni aytib kelishga yubordim hovlida tanho qoldim biroz kalovlanib hovlining u burchidan bu burchiga borib kelib turdim tong yog'dusi ham qorli daraxtlarda jilva qilib tom bo'g'otlariga sirpanib tushdi hovli eshigining g'iyqillab ochilishidan hushyor tortib ortimga o'girildim onaning dugonasi shitob bilan kirib kelardi ayol to'ppa to'g'ri dugonasi yotgan xonaga kirdi ortidan ergashdik issiq xonada ona jim osuvda bu dunyo bilan abadiy xayrlashib yotardi biroz rangi ko'kargan boshqa hech qanday o'zgarish yo'q edi inson ibtidosidan buyon marhumga achinish hissini hammamiz boshimizdan kechirib kelmoqdamiz birimiz otamizga birimiz onamizga qay birimiz beshikdagi go'dakka azo ochganmiz yig'laganmiz siqtaganmiz turli og'ir ruhiy holatlarni boshimizdan kechirganmiz o'shanda ona dugonasining yuziga yuzini bosib yig'lashini ko'rib biz ikki o'rtoq ham shunday bir holni boshimizdan kechirayotgan edikki bu holatni hamon eslasam yuragim zirillab ketadi bechora kampir endi men nima qildim dodaroy sen bilan tirik edim ku mana sarhisob meni ham tashlab ketding qayerga boraman kimga ohimni aytaman bir umr ro'shnolik ko'rmading eringdan qora xat olgan kuningdan buyon gapirolmay qolding har tun uning suratini yoningga joy solib olib yotarding mana sen ham u ham endi yo'q sensiz so'qqa bosh bo'lib o'zim qoldim ona dugonasi gaplarini uzuq yuluq eslayman u uzoq kuyinib ming iztirobni boshidan kechirib yig'ladi biz bolalari ham uyning bir chetiga qunishib o'tirib yig'lardik ayol yig'idan to'xtab bizlarga olazarak qaradi yoniga siljidik onaning joyini o'zgartirish kerakligini aytdi o'zi o'rnidan turdi ko'rpalarni olib onani yangi joyga yotqizishda ayolga yordam berdik yostig'ini olayotganimda uning ostida turli rangdagi ammo hammasiga sarg'imtir olis yillar xotirasi muhrlangan maktublar yotardi bu maktublar marhum erning urushdan yozganlari edi ularni qog'ozga avaylab o'rab xonamizga olib chiqib qo'ydim suratni ham suhbatdoshimiz bir zum jim qoldi xuddi havo yetishmayotganday chuqur nafas oldi qo'lidagi do'ppisining raqlarini tekislagan bo'lib davom etdi onaning o'tgan kunlarini keyin aytib berishdi bunday muqaddas ayollar bo'lganligiga borligiga shukronalar aytgin keladi inson yashab turgan iqlimning tozarib mo'tadillashib turishi ham shunday ayollarning safi bilan o'lchansa ajab emas oilada ota va farzandlar orasidagi munosabatni muvozanatlashtirib turganidek ular el il va elat onalari hisoblanganligi va shunday zot darajasiga ko'tarilganligiga iymon keltiraman o'shanda oradan ko'p o'tmay boshida bo'zlab yig'lagan dugonasi ham bir fursat ko'rpa yostiq qilib vafot qilganligining guvohi bo'lganman xalqimizda bir kelsa bir varakayga keladi degan gap bor o'sha bir varakayga kelishning ildizi biridan boshlanadi ona maktabda o'qituvchi bo'lib ishlagan ekan eri bilan birga o'n yillar chamasi birga yashashsada farzand ko'rishmagan urush boshlanganda er frontga otlanadi uning ismi murodjon bo'lib u ham maktabda tarix o'qituvchisi bo'lib ishlagan frontdan ko'p o'tmay xat keladi har bir maktubida eri yorining omonligini tilagan o'zining g'alaba bilan qaytishini yuzlab marotaba takrorlagan qaytmagan o'sha kundan buyon ona xatlarni yostig'ining ostiga bosib uyquga ketgan har tun shunday takrorlanib onaning so'nggi kunigacha maktublar marhum maktublari sirdosh qadrdon bo'lib kelabergan zarafshon gazetasida maqsud degan yigit ishlaydi leninobod pedagogika institutini bitirgan dilkash suhbatdosh xayolingdan nelar o'tayotganligiga fahm farosati yetadigan ko'zlari kulib turadigan ajoyib inson har gal panjiken safarimni eslaganimda maqsudning ovozi quloqlarim ostida sado beradi kulib turgan chehrasi ko'z oldimda namoyon bo'ladi shunday odamlar borligiga shukronalar aytgin keladi maqsud bilan biz ko'pmas atigi uch kun birga bo'lganmiz shaharning karl marks ko'chasi o'n to'qqizinchi uyda bir ona yashaydi onani maqsud bilan birga izlab topganmiz qaddi dol ko'zlari mu'ltirab turgan bizni holi jonimizga qo'ymay hovliga boshlagan onaning ham ismi dodaroy muharrir o'rinbosari hikoya qilgan ona bilan ismdosh qismatdosh onaning hovlisi unchalik katta ham emas biz so'riga chiqqanimizda so'l tomondagi xonadan qo'lida hassa tutgan bir kishi chiqib kelib salom berdi bu kishi yonimizga kelib o'tirganda ona shu o'g'limni 50 yildan beri chaqaloqday asrab avaylab katta qilaman dedi onadan nechun o'g'li nogiron bo'lib qolganligini so'rashga jurat yetmaydi maqsud va men bosh egamiz ona savollarimizga bizning so'ralmagan savollarimizni his qilganday so'roqsiz javob beradi onaning eri egamov karim bir ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilda urushga ketib kelgusi yil bahorida undan qora xat kelgandi o'sha yili olti yoshli o'g'li abdurahimni na arava ustida noma'lum odamlar otib ketadi onaning aytgan so'zini eshitib abdurahim aka do'ppisini olib boshini egdi haqiqatan ham peshonasining o'ng tomonida katta chuqurcha bor edi o'shandan buyon mana shu ahvol bolalarim o'g'limning turishi mana bu o'zimni ko'rib turibsizlar onadan o'tgan kunlarni so'ragin kelmaydi hammasi ayon hammasi ma'lum buguni ham ertasi ham dog'daroy ona yetmish uch bahorni qarshilagan eridan yodgorlik bo'lib qolgan nikoh qog'ozini ko'rsatib jilmayadi ming to'qqiz yuz o'ttiz yettinchi yil o'n uchinchi avgustda nikohimiz bo'lgan shunday deb yozibdimi a ha ha, ha deya onaning quvonchiga sherik bo'lamiz xotiramning qaysidir burchidan fransuz yozuvchisi mapassanning hech kimsa ayollarday seva olmaydi degan gapi qalqib chiqadi juda topib aytilgan gap dodaroy onalarga qismatdosh ayollarni yuzlab uchratdim hammasining marhum eridan qolgan yodgorligi bor o'shanga sig'inadi o'shanga sajda qilib yashaydi bir umr sig'inish va sajda qilish bizlar bunday holga tushib qolishni va shunday yashashni hatto xayolimizga ham keltira olmaymiz qanday xayol va tasavvurga sig'dirish mumkin yillar o'tgan sari ko'p narsalar ichida eng noyobi mehrni muhabbatni sadoqatni yo'qotib borayotganimizni bilib bilmayapmiz dunyoning ustini uyning poydevori insonning ma'naviy kamolat cho'qqisi edi ular ona o'rnidan turadi ortidan menga mehribon menga jonday aziz bo'lib qolgan qismatdoshini xayolan tiklayman so'ngi jonga ilinib nelarni xayol qilganligini o'ylayman o'ylarim adog'ida qarshimda turgan qaddidol ayolning ham bir hayolni bir o'yni armonni sadoqatni yuraklarida javohir misol asraganligiga iymon keltiraman ey ona siz bilmaysiz qismatdoshlaringizni siz bilmaysiz armondoshlaringizni deya bor ovozim bilan hayqirgim keladi qalbimda fashizmga cheksiz nafrat tuyaman xayolimda kinoxronikalarda saqlanib qolgan yoqish otish marosimlari jonlanadi ana shu otilganlar safida karim bobo bo'lgan deya o'ylayman ha u bo'lgan minglab karim bobolar bo'lgan ortia esa minglab millionlab dodaroy onalar kuta da kuta ostonada qaddi dol qolgan ana u dasturxon ko'tarib kelmoqda ularga ostona xatlab qaysi el il, elat kirishining farqi yo'q kim ahvolini so'rasa dasturxon ko'tarib chiqib kelishaveradi bir og'iz so'zingizga iliq so'zingizga maqtal xayr xo'shlashib ketayotganingizda ortingizdan chiqishib yana qay vaqt kelishingizni so'rab surishtirishadi ko'zda yosh ila kuzatib qolishadi saxovatli bag'riga dunyo sig'adigan onalarimiz safingiz juda juda siyrak qoldi yaratgandan yalinib yolvarib qismati o'zga ammo qalblari sizlarnikidek ayollarimiz safingizni to'ldirishini so'rayman ona o'tiring biroz bo'lsada gaplashaylik so'zingizni olaylik deganingizga qaramaydi dasturxonga jonidan o'zga hammasini qo'yadi gar jonning iloji bo'lsa uni ham olib qo'yar o'tiring ona deyman hozir hozir bolajonim mayiz olib kelay yong'oq turshaklardan ham bir kelib qolibsizlarda mana uyni ko'rib oldilaring bizlar ham bilsalaring g'animatmiz g'animat panjikentdan qaytganimga ham yarim oy to'ldi ishxonada o'tirib siz haqingizda o'yladim qo'lyozmalarimni qayta ko'chirayotgan ayol bexos xonamga kirib siz bilan suhbatlashgan xayollarimni o'g'irladi unga norozi bir nigoh tashlaganman shekilli bir qalqib ortiga chekindi o'ylardim xayollarim par misol meni tashlab ketishdi qalbim bo'm bo'sh ayol esa hamon ostonada turardi keling dedim ohista u jimgina qarshimdagi stulga o'tirdi yuzlariga tikildim horg'in yuzida bir tashvish zohir edi nimanidir menga aytishga shoshilayotganday lablari cho'chchayib turardi gapiring dedim eshitishga shaylanib ayol joyidan bir qo'zg'aldi keyin qo'lidagi qo'lyozmalarni oldimga surib iymanganday ishongim kelmayapti dedi shunda birdan xayollarim ostonasiga bostirib kirdingiz dodaroy ona yana siz bilan yonma yon yashay boshladim hatto ayolning qachon yonimdan sirpanib chiqib ketganligini ham sezmay qolibman javob bermoq niyatida og'iz juftlaganimda u yo'q edi erkin nafas oldim va sizga olis shahar begona odamlar nafaslar yuraklar qo'ynida o'ltirib maktub yoza boshladim salom dodaray ona yodingizda bormi mendan toshkent katta shahar deb eshitgandim rostdan ham kattami bizning panjikentdan hammi deya so'raganingizda ha ha degandim shoshilib boya oldimga kelib ishongim kelmayapti degan ayolning gaplari shu maktubni yo'llashga turtki bo'ldi ona men sizning tilingiz bilan aytganda katta shaharlarda juda ko'p bo'lganman turli taqdirlar nigohlar yuraklarga duch kelganman bu shaharlar ostonasi qishlog'imizdagi chumolilar uyasini eslatadi ko'p odamlar kelib ko'p odamlar ortiga qaytadi siz har lahza begona nigohlarga nishon bo'lib yashaysiz bilsangiz qishloqlarda pulsiz oylab yashashingiz mumkin bu yerdachi bu yerda ko'p baxtlar ko'p parvozlar poydevori puldan yaralgan va unga e'tiqod ham hayron bo'layapsizmi aslo taajjubga tushmang mana sizga oddiy bir misol shaharning bitta rayonida bir yilda ikki ming oila buzilib ketar ekan rayon sudidan buning sababi nimada deb so'raganimda ko'p yosh kuyovning kelinlari erimning topishini mazasi yo'q degan javobni berishar ekan shunday bo'lgandan keyin men bilan zamondosh ayoldan qanday sado chiqishi mumkin edi chunki u ham mendek hammasini yaxshi biladi yaxshi his qiladi agar unga minglab yillar ishontirish darsidan ta'lim berganimda ham o'z fikrida qolardi yo ey nodon qo'ysang-chi sadoqat muhabbatingni deya ustimdan kulgan bo'lardi bugungi oydin kunlarda ezgulik urg'u ulkan vatan bo'ylab kurtak otishining guvohi bo'lib turibmiz hali bu kurtak o'sadi ulg'ayadi uning keng quloch yoygan ya shoxlarida mehr muhabbat sadoqat gullari unib chiqadi qayta poklanamiz sizday onalarimiz qoshida esa minglab yillar qarzdorligimizni qalbga jo qilib bosh egamiz qaytmaganlar haqida qo'shiq yana o'n yildan so'ng bu qo'shiqni kim ayta oladi qanaqa qo'shiq qaytmaganlar haqida qo'shiq koşuq? kimning qo'shig'i shoiri kim olomon bu savollarga tinmay javob izlardi ba'zilar u qo'shiqni palonchi aytgan deyishdi ba'zilar esa bu qo'shiqni pistonchi aytgan deyishdi bir birlariga savollar berib jumboqni yechishga urinishdi lekin ma'lum bo'ldiki bu qo'shiqni hali hech kim ayta olmagan ekan shu vaqt bexos bir ayolning qora uzun ko'ylagining shitir shitir borliqni tutdi beixtiyor nigohlar unga qadaldi ayol savalomuz bezovta chehralarga bir bir mahzun nazar tashladi keyin xuddi bu kenglikda hech kim yo'qdak bo'shliqqa tikildi da agar tirik bo'lsam men aytardim deya ortga chekindi uni hech kim tanimadi sukunat o'nlab yillar cho'zilgan sukunat orada ayol qayta vafot qildi ayolni onani asray olmadingizlar degan hayqiriqdan yerga qadalgan nigohlar qovog'ini ko'tarib qarshisida butun a'zosi qonga bo'yilgan jangchini ko'rishdi olomon qonni ko'rib seskanib ketdi va shundagina ular qaytmaganlar haqida qo'shiqni eslab qolishdi qaytmaganlar haqida qo'shiq shahid ketgan bolalar olomon tanimagan ayol ularning sodiq bevalari edi bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yilning yozi fasl mavridsiz kelganday odamlar yoz ne'matlarini ham unutishgan ruhlar chalajon to'y kutgan qizlar yuzi zafaron kelinlar nigohida xavotirli iztirob onalar ko'ksida laxta lahta qon ko'chalar hovlilar quchoqlar ko'rpalar sovib qolganday odamlar qalbida bir savol u yoqlardan xabar yo'qmi yelkasiga safar xaltasini ortish navbati murti endi sabza urganlarga kelib qolgan ular soni ham kundan kunga kamayib borar gavjum mahallalar o'g'ri tushgan uylardek huvillab qolgan yuraklarga toshdek cho'kayotgan xayrxo'sh so'zi muborak onalar xonadoniga ham bosh suqib o'tdi o'sha kun o'sha lahza o'sha so'zlarni ona bugungiday eslaydi yig'laydi umarjon akam ishdan barvaqt uyga qaytdi qaynonamning ha bolam bugun ertaroq qaytibsanmi degan savolini eshitmaganga olib qizim matluba bilan nimalarnidir gaplashgan bo'ldi dasturxon ustida hammamizni kuldirib o'tirdi dasturxon yig'ishtirib olinganda meni emlab chaqirdi uning ko'zlariga nigohim tushganda bir og'riq yuragimga sanchildi nimadir bo'lgan edi nimadir meni kutar edi kutgan ekan muborak jonim dedi u bugun frontga ketaman bilasan ukalarim hammasi frontda oilamizning ham otasi ham onasi sen bo'lib qolding onamni ehtiyot qil unga oson emas unga bizlardan ham qiyin uning suyangan tog'i baxti quvonchi bizlar edik Nachora, qismat ekan vatan boshida og'ir kun ana shu og'ir kun bizlarning chekimizga tushgan ekan sendan bir iltimosim ruhan tushma bolalarimni ehtiyot qil agar qaytsam bundan baxtliroq yashaymiz qaytmasam men uchun ham sen yasha qizlarimni albatta o'qit ular birovlar qo'liga qarab qolmasin men esa yig'lardim bir og'iz so'z aytishga mador yo'q edi shunda ular nega yig'layapsan yig'lama jonim bizlar bu qisqa hayotda oz bo'lsa ham birga yashadik umrimizni davom ettiruvchi qizlarimiz bor ular mening ovunchog'im hayotim baxtli o'sishsin ularning baxti esa sening qo'lingda gar qaytmasam albatta ularga otasi qanday odam bo'lganligini aytib ber u meni bag'riga bosdi men esa faqat yig'lardim umarjon akam qizlarimni chaqir deganda hushimga keldim bolalarim simyog'ochdagi qaldirg'och bolalardek ostona poyida javdirab turishardi otasi ularni bir bir quchib peshonasidan o'pib bag'riga bosib xayrlashdi bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilning qahratoni odamlar urush nimaligini yarim jon bo'lib qaytishayotgan jigarlaridan bilib olishardi oyoq qo'li yo'q bo'lsa ham tirikligiga shukur qilishardi ular qaytganlar edi qaytganlar ham qaytmaganlar ham ular edi qaytmaganlar sog'inchlar armonlar orzular tuproqqa bosh qo'yishdi bu tuproq eng aziz eng muqaddas vatan tuprog'i edi shu yuraklarga aylangan tuproqni onalar bolalar akalar singillar ko'zlariga surtishdi so'nggi xatlarni so'nggi so'zlarni yuraklariga tumor qilib bog'lashdi marhumlar tirik edi ular yurak tumorlariga aylanib qolgandi yangi dunyoga kelgan chaqaloqqa termulib shahid ketgan er yigit ko'zlarini ko'rishdi bobosiga o'xshaydi bobojoniga derdi buvilar oriq qo'llari bilan beshik ustiga egilib o'sha qahratonda muborak ona ham eridan qora xat oldi o'lim xonadonimizga izg'irin bo'lib kirib kelgan edi ikki kalima so'z qahramonlarcha halok bo'ldi hech ishongim kelmasdi qulog'im ostida jaranglab turgan ovozini eshitib qanday ham ishona olardim mana qirq to'rt yil bo'libdi hanuzgacha uyga kirib keladiganday onaning mahzun so'zlaridan yuragim uvishib ketadi biz yangi baxtli avlod bu muqaddas onalar iztiroblarini kutishni armonli ayol muhabbati bunchalik qudratli kuch ekanligini his qilmoq uchun qirq to'rt yil ilgari halok bo'lgan sevimli kishimizni tirik deb ishonmog'imiz kerak bu aql bovar qilmaydigan hol muborak ona esa qirq to'rt yildan beri kutib yashaydi har tun yostiqqa bosh qo'yganimda ko'z oldimda uning siymosi butunligicha gavdalanadi xayolan u bilan gaplashib uyquga ketaman u xuddi bolamga o'xshaydi bolamga o'xshaydi yuragimning qat qatidan bir nido otilib chiqadi farzandga aylanib qolgan marhum jangchilar onaga aylanib qolgan sodiq bevalar ular siymosida kutish zahmatining har yilidan qolgan ajillar shodasi ona ko'zlaridan sirg'alayotgan tomchilarga tikilaman ko'z oldim jimirlashib bo'g'zimga bir iliqlik kelib tiqiladi kichik jussali muqaddas onani bag'rimga bosib to'yib to'yib yig'lagim sen onasan sen onamizsan senlarga shunday haykal qo'yishimiz kerakki bu haykal har birimizning yuragimizda mag'rur qad ko'tarsin deya hayqirgim keladi qizim mavjuda ikki oylik chaqaloq edi huvillab qolgan hovlida to'rt qizim va qaynonam qolgan umarjon akamning ukalari sidiqjon meli islomlardan ham birin ketin xat keldi biz ona bola xuddi zimiston qa'riga cho'kib ketayotganday edik oz moz bo'lsa ham meni ish ovutardi onamnichi ko'rganlarimni eslasam hamon titroq bosadi ishdan kelib bolalarimni uxlatib onamga joy solishga unnadim yechinishiga yordamlashdim bexos nigohim onamning qo'llariga tushdi seskanib ketdim ko'zlarimga ishonmay qattiq yumib ochdim haqiqat edi onamning butkul a'zoy badani mamataloq bo'lib qorayib ketgan edi onam mening payqaganligimni bilib ustiga tezda ko'rpa tortdi bir og'iz so'z ayta olmay bolalarim yoniga qaytdim tuni bilan mushtipar onam umarjon akam qaynilarimni o'zimning bu achchiq qismatimni o'ylab yig'lab chiqdim men baxtsiz edim hech bo'lmasa shu onam baxtiga farzandlarining biri tirik qolsa bo'lmasmidi umarjon akam istaganidek bolalarimni maktabga berdim beixtiyor uning so'nggi so'zlarini bot bot takrorlardim ba'zan o'zimcha kuyinib, ko'zlarimdan yosh quyilayotganini qizlarimning hadiksirab qarab qolishlaridan sezib qolardim negadir uning halok bo'lganligiga ishongim kelmasdi u tirikdek tuyulaverardi u tirik edi urush urushdan keyin millionlab qalblarda tirik degan armon tug'ildi bu armon edi urush millionlab yorug' qalblarni so'ndirdi ular oddiy sham yolqinidek so'nmadi ular yoshlar yuragida jasorat muhabbat bo'lib qayta alanga oldi o'sha alanga yolqinidan biz baxtli yashayapmiz alanga tafti muborak onalar nafasi muborak onalar nafasi bobolarimiz muhabbati bu muhabbat avloddan avlodga o'tib boraveradi o'sha og'ir yillardan men ham barcha onalar kabi bolalarimni opishlab chiqdim bu la'nati urush qancha qancha norasidalarni yetim qoldirdi bolalarimning dadam qachon keladi degan savolidan yurak bag'rim xun bo'lib ketardi ular esa dadalarining qismatidan bexabar edilar yillar o'tdi ota mehriga to'ymagan qizlarim ham o'sib ulg'aydi umarjon akamning orzulari ro'yobga chiqdi ularning hammasi oliy o'quv yurtini tugatishdi lekin 1957 yil peshonamga yana bir og'ir judolik bitilgan ekan oliy o'quv yurtini tamomlab endi ish boshlaganda doktor qizim matluba to'satdan vafot etdi bir soldat bevasining bolalari bugun turli joylarda ishlashmoqda g'oliba sayyora mavjuda qizlarim va nabiralarim bilan birgaman oila a'zolarim yig'ilganda uyimizda to'y bo'lib ketadi deydi ona ularga qarayman hammasining yuzida tabassum o'yinqaroq nabiralarim chopqillashib yurishadi dasturxon atrofiga o'tirganda yodimga oilam sardori umarjon akamning so'nggi so'zlari tushadi bolalarimga nabiralarimga otalari bobolari haqida hikoya qilib beraman berilib tinglashadi xuddi xonada uning nafasi kezib yurganday bo'ladi jigar go'shalarimga bir bir boqaman ularning yuzida ko'zida marhum umr yo'ldoshim siymosi qayta tug'ilgandek bo'ladi ha u o'lmagan va o'lmaydi ham u menga bolalarimga nabiralarimga aylanib qolgan shu farzandlarim baxtiga dunyodagi jamiki bolalar baxtiga urush bo'lmasin baxt qarovlik zahmatini ayriliq kulfatini onalar qayta ko'rmasinlar bu ayriliqqa chiday olmay bechora onaizor a'zoyi badanini yulib olavergan ekan farzand dog'i o'z kuchini ko'rsatdi u ham farzandlari yoniga ketdi go'dakning dunyoga kelishidagi baxtni hech inson zoti onachalik his etmaydi farzand dog'i hech insonda onalardek og'ir kechmaydi sovet ittifoqi qahramoni fashistlar qo'lida mardlarcha halok bo'lgan lyalya ubvo o'limi oldidan otasiga yozgan xatini qayta qayta o'qiyman otajon sen erkaksan xuddi erkaklardek bardosh bermog'ing kerak meni bu yerdan chiqib ketishimga yuzdan bir imkon bor bu ishda işte sergey aybdor emas u meni xalos etish uchun bor chorani qo'lladi men hammasini qiziqqonlik bilan emas o'ylab yozmoqdaman eng oxirgi daqiqalargacha ruhan tushmay umid bilan yashayman agar xalok bo'lsam yodingda tut mening senga vasiyatim onam to'g'ri o'limimga bardosh bera olmaydi lekin sen qachon imkoniyat tug'ilishi bilan men uchun qasos ol bu yerdan fashizmning yuragidan men hammasini ko'rib sezib turibman o'limdan qo'rqmayman agar chorasi bo'lsa o'zimni o'zim o'ldirmoqchiman ota sening menga bo'lgan muqaddas sevging haqqi bor dunyoni o'rtaga qo'yib sendan uyimizdagi shishachada turgan afyundan bugunoq o'lishim uchun qancha kerak bo'lsa shuncha olib kelishingni yolvorib so'rayman meni qiynoqlardan tezroq xalos bo'lishimni xohlasang bugun olib kelib ber hozircha bir birimizni ko'rib turibmiz afyun yo morfiy qaysi biri tuzukroq ta'sir qilishi o'zingga ma'lum faqat o'ldiradigan darajada bo'lsin mening so'nggi iltimosimni mardlarcha qabul qilarsan degan umiddaman soat beshlarda meni qamoqxonaga olib borishadi o'sha yerda ko'rishing mumkin o'rtoqlarimga xabar qil ishonaman do'stlarim mening o'limim uchun qasos olishadi valya sotqin meni va sergeyni sotdi sergey mard yigit sen o'zimiznikilarga xabar qilishni unutma har bir so'zim vasiyat barcha topshiriqlarimni bajarganligingni eshitsam xotirjam ko'z yumaman hozircha ozmoz ishonch bor lekin ishonch yo'qolgudek bo'lsa mening qarorim qat'iy onamni minbat bezovta qilma hammangni chin yurakdan o'pib qolaman do'stlarga salom yelena konstantinovna ubi vokning so'nggi maktubi ayollarimizning naqadar matonatli o'z vataniga o'z xalqiga naqadar sodiq qolganligining ramzidir u so'nggi daqiqalarda ham mushtipar onasini o'yladi to'rt o'g'londan to'rt yurak bag'ridan ajralgan muborak onaning qaynonasi ham ana shunday bag'riqon onalardan biri edi urushning bir tuni bir so'z bor satrlarga qog'ozlarga sig'maydi bir so'z bor sayqal berib bo'lmaydi uni dunyo kengliklarga yoyganda hatto dunyo ham torlik qilib qoladi lekin mushtday yurak ko'tarib yura oladi yurakdan yaralganligi uchun shu so'zni bir do'stim hikoya qil degandi men nina bilan quduq qazimoq bo'lib xo'p urindim qani endi hikoyalarim uning bir nigohiga bardosh bera olsa gaplarim fikrlarim o'ylarim uning nigohiga bardosh berolmay lovullab yonib ketdi hikoya qilib bo'lmas ekan so'zning borligini baholi qudrat qog'ozga ko'chirish kerak ekan men bir bola unga turli libos kiydirmoq bo'lib chiranganim qoldi aslida ham u so'zga sifat bera olarmidik yo'q ming bor yo'q biz unga bolamiz u so'z bizga ona bolalarga onalar sifat berishsin bu so'z ona edi nurata tizma tog'lariga qor erta tushadi bu tog'lar turfa qishloqlarda turlicha nom bilan ataladi odamlardan bu nurata tizmalarimi deb so'rasangiz yo'q bu pista tog'i yo bu oq tog' deya javob qilishadi ular bu tog'lar hammasi nurata tizmasi ekanligiga ro'yxush berishmaydi chunki har tog' bag'riga joylashgan qishloq aholisining o'z nomi bilan ataluvchi tog'lari bor ular ham haq u tizmami oq tog'mi pistami baribir tog' tog' bo'lganda ham baxil tog'lar olis tanoq ularning baxilligiga ishonasiz chunki ular yiroq yiroqlardan ham bo'ri tusli toshlar uyumiga o'xshab ko'zga tashlanadi mabodo qishda bu tog'lar orasiga tushib qolsangiz sho'ringiz qurigani shunaqangi izg'irinli achchiq shamol esadiki umri shu tog'lar ichida o'tgan tog' kakliklari ham najot izlab qishloqlarga uchib kelishadi qishloqda esa tog'ma tog' sakrab katta bo'lgan bo'z yigitlar ularning umriga yakun yasaydilar tog'liklarda ayovsiz safar momoni izlab men ham baxil tog'lar ichida qolib ketishimga to'g'ri keldi shaharchasiga yengil yelpi kiyingan edim sovuq hisobimni to momoning uyiga yetguncha to'g'irlab tashladi momoning uyidagi sandalga oyog'imni tiqib biroz tanamga issiqlik yugurganda o'zimga kelib quloqlarim yodimga tushdi xayriyat hech qanday og'riq yo'q edi sovuq urgani o'sha og'riq sezmagani ekan buni keyinroq ertasiga achihib og'rishidan sezdim bu holni sezguncha momo bilan gaplashishga ulgurgandim xona derazalariga tun urilganda tashqariga chiqdim ostona hatlashim bilan ajib manzaraning guvohi bo'ldim tip tiniq xuddi qattiq sovuqdan muzlab qolganday osmon shu yax ustida siniq muz parchalariday yulduzlar yog'dusi atrof esa ulkan tog' bilan o'ralgan o'zingni zaminning qat qatida his qilasan sovuq havo ko'zga ko'rinmas muz qatlamiga o'xshaydi xuddi shu muz ichida yurganday bo'lasan qarshingda osilib turganday ulkan tog' cho'qqisiga qarab tomirlaringda sovuqlik oqqanday badaning junjikadi beixtiyor ona yer hukmdorligini his qilasan bu qishloqda zaminning sukutidan ham cho'chishingni sezib qolasan naqadar bahaybat tog'lar oldida yer qa'riga chuqurroq tushib qolganday bo'lasan bu tunda sukunat hukmron bahaybat tog'lar esa tungi uyquga ketishganday samodagi muz parchalari zamin uyqusiga hayratlanib ko'zlarini pirpiratib qarayotganday edi etim junjikdi paltomning yoqasini ko'tardim xayolimda hozirgina safarmomo aytgan urush ortining bir tuni tirildi turmush o'rtog'ingizning ismi kim edi deya so'rayman momo menga bir taajjub bilan qaradi da qanday qilib aytaman bolam deydi oldin men gap nimadaligini tushunmadim nega ayta olmaysiz deya hayron bo'lib momoga tikilaman shunda momo hozirgilar ayta beradi bizlar aytib o'rganmaganmiz deganda gap nimadaligini tushunib xijolat tortaman shunda momo o'rnidan turib tashqariga chiqdida birozdan keyin nabirasini yetaklab qaytib keldi bolani yoniga o'tqazib katta otangni ismini ulimga aytib yubor dedi bola ham shu so'zni kutib turganday rahmonov jiyanboy bir ming to'qqiz yuz qirq birinchi yili samarqand oblasть qo'shrobod rayon ergash jumanbulbul sovxozdan frontga ketgan dedi g'ururlanib momo esa tanish qadrdon ismni eshitib kallasini yelkalari orasiga yashirmoqchi bo'lganday buklanib oldi mening esa tilim lol edi qanchalar qudratli sadoqat oradan shuncha yillar o'tgan jiyanboy <gien> bobo 1942 ming yildayoq urushda halok bo'lgan qarshimda yelkalari orasiga bo'ynini siqib olgan bobo xotini 75 yoshda hanuzgacha marhum erining nomini ayta olmaydi. aytganlarida xuddi u qarshida turganday bosh egadi ular qanchalar baxtiyor edi halok bo'lganiga 44 yil to'libdi hanuzgacha momo jiyanboy boboni qalbida tirikday asrab yuribdi hatto ismi ham muqaddas mabudga aylanib ketganligiga qarshimda turgan safaroy momo tirik guvoh emasmi bobolarim sizlar o'lmabsizlar sizlar safaroy mamolarga aylanib qolibsizlar sizlarga havasim keladi tog'day yuksak muhabbat egalari rafiqalaringiz hanuzgacha sizlarni o'zgacha uzgeçə muhabbat bilan sevishadi menday nabiralaringiz esa ayollar muhabbati bunchalik cheksizligini endi his qilmoqda bu urush bevalari qanchalar yaxshiyey har biridan o'zgacha hayrat olasan inson zoti qanchalar murakkab ekanligiga ming bor ishonasan ayniqsa ayollar muqaddasligini ulardagi sabot va chidam o'zga hech kimda yo'qligini yurakdan his qilaman qanchalar tarixga sig'mas momolarim onalarim bor bu yorug' dunyoda yelkasiga bitta choponni tashlagandiyu uydan chiqib ketgandi qaytib kelmadi mardi o'g'lim bilan shu kulbada qolib ketaverdik keyingi kunlarimni eslasam yuragim orqamga tortib ketadi agar nazaring tushgan bo'lsa uyimizdan chiqqan joyda ko'rinib turgan oq oqtovning ortida yana bir qora tov degani bor ikki yil o'sha tovda qo'y sovganman qo'yni yarim tungacha sovib oq tovdan oshib uyga qaytardik bir kuni tunda uyga kirib keldim bolam qaynonamda qolgan negadir ko'nglim yo'ldayoq bezovta bo'lgandiya sezganimday mardijonning isitmasi ko'tarilib yuzlari qip qizil bir nima bo'lib yotibdi nima qilarimni bilmayman qaynonam yoshini yashab qo'ygan kampir tashqarida bo'ron o'shanda rahmatlining yo'qligi juda bilingandida yo'lga chiqqanimda esa bo'ron avjiga olgan edi yeta olarmikinman aksiga olib qishloqda erkak zoti yo'q bo'ron zo'raygandan zo'raymoqda ona buzoq o'lgan soyidan sudralib borardi qor zarralari uning issiq yuziga urilib tomchilarga aylanar sovxoz markaziga esa yetti chaqirim yo'l tog'dan uchayotgan qor uchqirlari soyni oppoq tusga o'ragan hech narsani ko'rib bo'lmasdi faqat soy o'zanidan adashmasa bo'ldi shu o'zan savxoz markaziga olib chiqadi uning kerza etiklari goh suvga botib ketar gohida o'zi yiqilib ketardi yiqilayotganda ham mardini ko'ksiga bosib muvozanat saqlashga harakat qilardi bo'ron esa kuchaygandan kuchayardi bir qadam oldindagi sharpani ko'rish og'irlashib qolgandi u qancha yurdi ko'ksidagi norasidasining esa o'lik tirikligi noma'lum bolasini mahkam quchoqlab olgan ochiq qo'llari hech narsani sezmay qolgandi borliqni qorni bo'ronni unutib faqat oldinga intilardi xolos soy o'zani ham tugadi tanish qirni oyoqlari sezdi shu qirdan ossa keng dala boshlanishi kerak edi yo'lni qor bosib qolganligi uchun qaysi tomonga yurishini bilmay biroz taraddudlandi holdan toygan oyoqlari unga bo'ysunmay qo'ydi lekin u bir lahzalik sarosimalikni yengdida telbalarday oldinga intildi bo'ron esa u bilan o'ynashganday atrofida aylanar hushtakday chiyillab ovoz chiqarardi qayoqdandir uchib kelgan qor ko'chkisi tizzalariga kelib urildi u kuchli og'riqdan bir zum o'zini yo'qotdi lekin bolasini ichki bir sezgi bilan bag'riga qattiqroq bosdi bola siqildi shekilli kuchanib yig'laganday saf berdi oilada farzand tug'ilganda begona ko'zdan asrash uchun qirq kun onani o'zgalarga ko'rsatmaslikka harakat qilishadi buning boisi ona uxlaganda oraliqda yasharkan onani qattiq uyqu elitganda o'lim uning ko'ksiga chang solar ekan shunda bola bezovta bo'lib chinqirib yig'lab yuborarekan bu mash'um oraliqdan onani go'dak yig'isi olib qolar ekan zaif ovoz onani qayta hushiga keltirdi qotib qolgan oyoqlarini ming azob bilan yig'ib o'rnidan turdi chap qo'li sovib qolganligidan hech narsa sezmasdi ona muvozanatini saqlab yana oldiga intildi bo'ron esa qismating shu taqdirga tan ber yetolmaysan eh he hali qancha yo'l deyayotganday uvullab uning yuziga urilardi ona esa hech narsaga parvo qilmay oldiga intilardi xolos mana yalanglik ham boshlandi hammayoq tep tekis bo'ronning quturgani ham shu yerda ekan ayolning yuzlariga hovuchlab qor sochib ko'zni ochirmay qo'ydi bo'ron hamma tomonni <imitation> to's to'polonni chiqarib tashlagan edi ayol pas to'xtab atrofga nazar tashladi bo'ronning ovozidan o'zga hech narsa ilg'ay olmadi to'y kuni kelin oq libos kiyadi qizu yigitda oq libos shiddatkorlikni uyg'otadi zamin oq libos kiygandachi u oq libosda inson irodasini sinab ko'radi bu sinov bugun safaray ona chekiga tushgan edi ona so'nggi kuchlariga ilinib oldga intildi bolasining zaif tovushi qulog'iga chalinganday bo'ldi uning ko'rpachaga o'ralgan yuzini yuzlariga bosdi yig'ladi bexos bolasining ochligi emgisi kelganligini ko'kragining ho'l bo'lib qolganligidan his qildi bu la'nati bo'ronda uning yuzini ochish nelarga tengligi xayolidan o'tdi hozir bolajonim hademay do'xtirxonaga yetamiz o'sha joyda mazza qilib emib olasan bir pas sabr qil deya lablari shivirladi bolaning yig'isi ona ruhini tetiklashtirib yubordi bo'ron orqadan oldidan hujum qilar ona esa unga ahamiyat bermay ishonch bilan oldiga intilardi ochlik yuqori harorat balani xolsizlantirib qo'ygan shekilli uning ovozi tobora zaiflashib borardi shunda ona yiqilib surinib yugurishga tushdi hech narsa eshitmas borliq sukutga ketganda edi qancha yurganligidan bexabar xayolida murg'ak yolg'iz yodgorini o'lim changalidan olib qolish edi bo'ronning ayovsiz zarralari esa tinimsiz yuziga urilardi shunda ayol bexos qalqib chuqurlik ichiga sirpanib tushib ketdi birdan kasalxonaga yaqinlashib qolganligini his qildi kasalxona tepasida qabriston joylashgan edida bu yo'llarda qaysi tosh qayerda yotganligini qayer chuquru qayer tepalik sirpanib tushgan joyi cho'kkan qabr ekanligi ayolga besh qo'lday ma'lum edi ona qabr rahiga bolasini yotqizdi ayol ko'ksidan ajralgan bola chinqirib yig'lab yubordi u zo'r berib qabrdan chiqishga intilar madori qurigan bir qadam yuqoriga o'rmalay olmay sirpanib pastga tushib ketardi ona qayta qayta muz qotgan qabr raxlariga panjasini bosdi yo'q chiqa olmadi u so'nggi jonga ilinib shu yergacha yetib kelgandi agar qo'ylarga xashak ortgan tuyalar karvonboshisi ibrohim bobo ko'rib qolmaganda ona bola safari nima bilan tugashi hammamizga qorong'u ular tasodif tufayli omon qolishdi ona bola kasalxonada uzoq yotib chiqishdi ertalab safaroy ona va mardaka bilan xayrlashaman ona qulog'imni sovuq olganligini ko'rib nihoyatda xijolat chekdi yig'lab ham oldi sizday onam bo'lganda qulog'imni ham sovuq urmasdi to uyingizgacha ko'tarib kelgan bo'larmidi deya hazillashaman onaning yuziga nim tabassum enadi ular meni to yakka tutgacha kuzatishadi keyin ulardan ancha olislab ona bolaga qarayman ona bola o'z uylari tomon yetaklashib sekin sekin ketishmoqda beixtiyor ular ortidan tikilib qolaman bu tabarruk inson qalbidan nelar kechayotganligini bilgim keladi nelarni o'ylayotgan ekan balki olis o'tmishni shu yo'lda jiyanboy bobo bilan yurgan damlarinimi yo o'g'li mardini bo'ronli tunda olib o'tganliginimi yoki kelin bo'lib tushgandagi eng surunli nima nimani oltinchi trek ayriliqning tutashuvi o'ratepa rayonining maydoncha qishlog'ida buvish ismli ona yashagan onaning tursunmurod ismli o'g'lidan o'zga farzandi bo'lmagan bu bush onaning o'g'li tursunmurod urushdan qaytmaganda farzand dog'iga bardosh bera olmagan ona jigarbandini kuta kuta ado bo'lgan so'nggi nafasida ham ikki qo'lini samoga cho'zib seni bolam bir ko'ra olmadim bir ko'ra olmadim ikki qo'lim tos tepamda te ketmoqda deya jon bergan toqqa qor qalin tushganligi uchun qo'ylar tashqariga olib chiqilmadi qishning so'ngi ko'rinib qolgan bo'lsada qorning osmonini bergan oralatib salomga oshiqadi tog'da qish g'amini bilmaydigan kakliklar ham najot istab qo'ylar orasida pildiraydi tursunmurodning otar boshiga chiqqaniga ikki oy bo'ldi boshcho'pon saidqul zuvalasi pishiq sariqqa moyil qorachig'i atrofi qizil mo'g'ul ko'z mo'ylovlari uchib pastga qaragan oqsoq bir yigit u pechka og'zini ochib tarashalarni o't oldirdi nam tarasha ingranib yonmoqqa tutindi Tursun tursunmurod ko'rpaga o'ralib titig'i chiqib ketgan bir kitobni varaqlab o'tirardi pechkadan nari surilib saidqul uzala tushdida oqsoq oyog'idagi kiygiz etikni sog' oyog'i uchi bilan bosib tortdi Ha deganda yechilavermagach o'rnidan turib qo'llarini yordamga cho'zdi paytavalarni pechka ostiga uloqtirib Tursun tursunmurodga yuzlandi tursun murat aka qishloqda og'aynilar urushda ko'rganlarini ma'rakalarda doston qilishadi qistaloq dushmanni unday qilib o'ldirdim bunday qilib asir tushirdim deb siz esa lommin demaysiz yo siz urushga kirmadingizmi deya jilmaydi bundan oldinlari ham saidqul undan urush to'g'risida so'ragan lekin tursunmurod e eh, urush qursin deb ochiq so'zlamasdi u kitobdan boshini ko'tardida gapirsangizchi deganday tikilib turgan saidqulga sinchkov qaradi ozg'in yuzida ajillar qaltiradi bir baxiya jimlikdan so'ng ma'rakalarda so'zlagan qahramonlarni men ham eshitganman lekin urush ular aytganchalik oson kechgan emas nemis ham tog'dan tushgan kakliklarday asir tushgani yo'q o'ta makkor katta tajribaga ega edi tasavvur qila olasanmi bizning mamlakatimizning o'ndan biriga teng kela turg'on mamlakat biz bilan to'rt yil jangga kirdi biz osonlikcha yengmadik urush ma'raka suhbati emas urush millionlab tul qolgan ayollarning ko'z yoshi millionlab shahid ketgan yigitlarning daryodek oqqan qoni bolasiz qolgan volidalarning faryodi inim saidqul dedida yonidagi po'stakni g'ijimlab o'mroviga bosdi cho'pon o'z savolidan xijolat chekib bosh egdi tursunmurod xayolida esa so'nggi jang xotiralari qayta tirildi katta leytenant rashkov vzvodi ikki qadam oldinga polk komandirining xitobidan vzvod polk qarshida saf tortdi bugun berozовкa qishlog'i uchun qattiq jang bo'lib qishloq nemislar qo'lida qolgandi nemislar har bir pana joyni istehkomga aylantirib polk hujumini bartaraf qilgandi polk komandiri kostirin ularga ahvolni tushuntirdida bir zum jim qoldi u safdagilarga bir bir sinchkov tikildi o'g'illarim sizlar bugun eng og'ir jangga kirasizlar bu sizlar uchun hayot mamot jangi bo'ladi qo'mondonlikning ham buyrug'i shunday qishloqda nemislarning olib ketishga ulgurmagan yangi samolyotlari bor qanday bo'lmasin qishloqni qurshab olishingiz shart sizlar nemislarni chalg'itib polkka ularning orqa tomondan zarba berishi uchun sharoit yaratib berasizlar keksa komandir komandiri vzvodga qishloqning qaysi e tomonidan nemislarga zarba berish yo'llarini tushuntirib ikki soatlik dam olish e'lon qildi tunning ikkinchi yarmida vzvod belgilangan joyda saf tortdi urush boshlangandan buyon tursunmurod komandiri rashkov bilan birga jang qilib kelardi tursunmurodga uning bir so'zligi bosiq fikrlashi yoqardi bizbut qishloqning janubidan hujumni boshlashi kerak jangchilar tumanli tun qorong'usida qishloq sari odamlardi. kuzning achchiq shamoli yuzga u'riladi masofa tobora qisqarib soldatlarning yurishida ehtiyotkorlik sezila boshladi o'rmondan birin ketin chiqishdi tepalik ustida joylashgan berezovka qishlog'ining qayillari oqarib kelayotgan tong yorug'ida elas elas ko'zga tashlanadi ular tirsaklariga tayanib oldinga siljiy boshladilar masofa tobora qisqarib borar kuzgi sovuqdan sarg'aygan barglar shitiri quloqqa chalinardi tepalikdagi qayinlar oralig'ida u yoqdan bu yoqqa borib kelayotgan nemis soqchisi sovuqdan junjikib atrofga parvosiz nazar tashlar shudring qoplagan o't ustida ko'kraklarini bosib yotgan jangchilarning yuragi esa temirchi bosqonida gupillab urar qo'qqiz tungi hashorat shishtiri ko'zlarni olazarak o'ynatardi tong tez yorisha boshlaganday shivirlayotgan qayin barglari ham elas elas ko'zga tashlana bordi shu vaqtda rashkov hujumga o'tamiz dedi shivirlab hujum so'zi bir zumda jangchilar labidan uchdi Tursun Murod so'ngi bor qayinlarga qaradi qayin barglari oralab yovuzlik xabarchisiday matamsaro qizil shafaq kezardi Behos komandir otgan o'q sukunatni larzaga keltirdi po'stdagi soqchi esa qayinni quchoqlab yiqildi hujumga so'zi bilan birinchi zarbadayoq ular nemis ofitserlari yotgan tepalikdagi yer yerto'lani egallashdi nemislar bunday jangni kutishmagan edi talvasali uyqusirash bilan birin ketin qo'l ko'tarib saf tortishdi shu vaqt qishloqning chap tomonida joylashgan eski cherkovdan nemis pulemyotining ovozi quloqqa chalindi transheyalar ustidagi tuproq barxallarini qo'rg'oshin zarralari to'zg'ita boshladi zudlik bilan bir qarorga kelish kerak bo'lmasa qurshovda qolish hech gap emas rashkov tursunmurod va ikki soldatga qanday bo'lmasin pulemyot ovozini o'chirishni buyurdi ular buyruqni olgan zamon nemis ofitserlari to'lasi orqali orqaga qaytishdi maqsad o'rmon oralab cherkov ortiga o'tish o'rmon bilan oraliq uch yuz metrlar atrofida faqat yotib harakat qilish kerak boshni ko'tardingmi omon qolmaysan eski cherkovdan bu oraliq kaftday ko'rinib turibdi rashkov nemis pulemetchilarini chalg'itdi shekilli tursunmurodlar tomon tinchlandi ular zudlik bilan oldinga tashlanishdi bir bahiya tinchlik ularga kuch bag'ishlagandi bexatar o'rmon ichiga kirib borishdida cherkov sari ehtiyotkorlik bilan siljiy boshlashdi birin sirin cherkovga kirib borishganda pulemet ovozi cherkov tepasidan eshitilardi soqchi pulemetlar degan o'y tursunmurodning xayolidan o'tdi xonalardan aylanib o'tib ko'zi narvonga chiqib olib cherkov tuynugidan pulemet otayotgan nemisga tushdi qo'shni narvonda patron bilan ta'minlovchisi pulemet lentasini to'g'irlardi ular ortdagi dunyoni unutishgandi shunda tursunmurod ikki soldatga narvonni zudlik bilan nemislar oyog'i ostidan tortib olishni tushuntirdi epchil jangchilar bu ishni qoyilmaqom uddalashdi havoda bir soniya osilib qolgan nemislar g'ayritabiiy ovoz chiqarib yerga qulashdi eski cherkovning ko'p yillardan beri birinchi bor nochor inson ovozini eshitish ham shu bo'lsa ajab emas talvasadagilarni jangchilar gumdon qilishib pilemetni ko'tarib nemislar tomondagi tuynikka o'rnatishdi u xona burchagida yashik yashik plemet o'qlari qalashib yotardi pulemet o'rnatilgan tuynikdan jang maydoni kaftday ko'rinib turardi nemislar bilan biznikilar yaqin jangga kirganda ham ularni terib otish mumkin rashkovlar egallagan tomonda qattiq jang ketmoqda cherkovning chap biqinida nemis piyodalari ko'rindi ular otishma bo'layotgan tomonga yugurib kela boshladilar masofa daqiqa sayin yaqinlasha bordi pulemyot dastasini mahkam siqqan jangchi tursunmurod komandasiga muhtoj oraliq tobora qisqara bordi yuz metrlar masofa tursunmurod o't och deya qichqirdi tursunmurod pilemet lentasini joylashtirayotganda bexos ko'kragiga nimadir jazillab yopishdi u ko'kragini changallaganicha yashik ustiga sirpanib tushdi quloqni qomatga keltiruvchi ajal sharpasi ham bir zum tinganday tutun aralash samo ham undan nari ketib qop qora tunga almashganday edi nemislar bilan bo'lgan jang ikki soatcha davom etdi paytdan foydalangan polk nemislarning orqa tomoniga o'tib olib bexos hujumni boshlab yubordi qo'qqiz zarba ularni talvasaga solib qo'ydi polkning maqsadi qanday bo'lmasin yangi texnikani saqlab qolish edi tirorning ishongan soldatlari ham sovet jangchilarining shiddatli hujumiga bardosh bera olmay, birin ketin qo'l ko'tarib taslim bo'la boshlashdi yangi texnika qo'riqlanayotgan joyni polkning 2 batalyoni ishg'ol qilib ularni portlatib yuborishga yo'l qo'yishmadi polkning 1 batalyoni rashkov vizvodi bilan qo'shilganda dahshatli manzaraga duch kelishdi vizvodda tirik jon qolmagandi katta leytenantning qo'llari nemis soldatining bo'g'zida qolgan tanasining yarmini snaryad uzib ketgandi Xalok bo'lgan jangchilarni qabr qazib dafn etishdi qishloq ishg'ol qilingandi qabr tepasiga butun polk saf tortdi keksa polk komandiri saf oldida o'rtoqlar intiqomli jang bizning g'alabamiz bilan yakunlandi lekin marhum rashkov vizvodidan ajraldik deya furashkasini qo'liga oldi komandirning ajim bosgan yuzini ko'z yoshlari yuvar yigirma jangchi yigirma qalb yigirma sevimli yor yigirma porloq xotira qabridan esa hovur ko'tarilardi belgi qilingan taxtachada shu so'zlar yozilgandi bir ming to'qqiz yuz ellik beshinchi piyodalar polkining katta leytenanti rashkov komandirligidagi yigirma beshinchi vizvod beryezovka qishlog'ini fashistlar zulmidan ozod qilishda qahramonlarcha halok bo'lgan qaysidir soldat cherkov ichidagi ingroqni eshitib yugurib kirdi Tursun tanidi da, yelkasiga oldi uni zudlik bilan dala gospitaliga jo'natishdi u yerda operatsiya qilishdi Tursun tursunmurodning tirikligini eshitgan polk komandiri shoshib gospitalga yetib keldi uni ko'rib ko'zlarida quvonch yiltiradi karavati yoniga kelib mehr bilan peshonasiga qo'lini qo'ydida sen Tursun tursunmurod marhum vizvodingdan tirik yorqin xotirasan deya oldi xolos tursunmurodni orqaga jo'natishdi ko'p o'tmay g'alaba shamoli u yotgan gospitalga ham yetib keldi yaxshi tuzalib ketmagan bo'lsa ham vrachlarni hol joniga qo'ymay qishloqda ko'zlari to'rt bo'lib kutayotgan sevimli yori va volidasini ko'rishga shoshildi tursunmurod chuqur xo'rsindi o'pkasi g'ijirladi frontdan qaytganda onasi va xotini kutib ololmadi qishloqdoshlari aybdorday bosh egishdi amakisi qabristonga uni yetaklab onasi va xotini qabrini ko'rsatdi oppoq qor bosgan qabr yoniga tiz cho'kib uzoq yig'ladi kitob sahifasiga tomgan ko'z yoshidan o'ziga keldi boshini qo'y juni tugilgan tugunga qo'yib yuziga ko'rpa tortdi uzoq yotdi ko'kragiga og'ir yuk qo'yilganday nafasi siqildi tashqariga chiqdi atrof sutdek oydin oyog'i ostida oppoq qor osmon yupqa muzlaganday samodagi yulduzlar sovuqdan qaltirab turganday jimirlaydi tursunmurodning ko'kragi yirtilganday achishdi qo'ylar tomondan bo'g'iq xirillagan tovushni eshitdi qo'yxona eshigini ochganda ko'zi qor ustiga uzala tushib yotgan qo'yga tushdi engashdi qo'zining orqa oyoqlari chiqqan atrofi qora halqob onasi majolsiz kuchanardi shoshib orqasiga qaytdida saidqulni uyg'otdi qo'yxonaga kirib kelgan saidqul shosha pisha cho'nqaydida boshini ushlang dedi asabiy tursunmurod qo'y boshini ushlagancha saidqul qo'zini sug'urib oldi shu zahoti qo'lida pichoq yaltiradi tursunmurodning nima qilayapsan degan savoli havoda muallaq qoldi u qo'y bo'g'ziga pichoq tortdi oppoq qorda issiq qon bug'landi baribir o'lardi bolasi teskari kelgan dedi pichoq tig'ini jon berayotgan qo'y juniga arta turib boshlandi dedi jahl aralash hammasi qiriladi bu la'nati sovuqda ular tuni bilan uch marotaba bezovta bo'lishdi ikki qo'zi o'lik bittasi tirik tug'ildi ertalabga yaqin tursunmurodning isitmasi chiqdi bolasi o'lgan qo'y sutini saidqul qaynatib ichkizdi biroz og'riq bosilganday bo'ldi ammo tushdan keyin yana yo'tali zo'raydi holsizlandi uyqu aralash alaqsiradi onasini xotinining ismini yana rus tilida nimalarnidir aytdi saidqul faqat stрелять degan so'zni tushundi qishloq olti chaqirim yo'l saidqul nima qilarini bilmay shoshildi ikkilanib yo'lga chiqdi baxtiga ora yo'lda otarga yem olib kelayotgan zokir tuyachi uchradi qoplar bo'shatilguncha shom kirdi tursunmurodni kechga yaqin qishloqqa olib kelishdi og'ayni qarindosh yig'ildi ular xo'rsiniq aralash shivir şıvır shivirdan nariga o'tishmay kech tunning yarmida tarqalishdi oldida amakisi o'g'li bilan qoldi tunning ikkinchi yarmida tursunmurodni qattiq yo'tal tutdi majolsiz qo'llariga suyanmoqchi bo'lgandi amaki shoshib qo'ltig'idan oldi qon tufladi sut ichgin deganiga yo'q ishorasini qilib bosh chayqadi chaqirilgan doktor ertalab keldi shinel tugmalarini yechib bir zum harakatsiz qoldi qarindoshlari qo'rquv aralash bir biriga qarashdi ko'kragining chap tomonidan xuddi qilich bilan kesilganday qornigacha qip qizil chandiq tortilgan edi doktor qulog'iga tiqilgan fonendoskop bilan nafas olishini eshitib ko'rib amakisini tashqariga emladi olib ketolmaymiz foydasi yo'q dedi aybdorday mo'ltirab ajindan burishib ketgan amaki yuzlariga du etib yosh quyildi doktor hamdardday uning bukchaygan yelkasiga qo'lini qo'ydi tursunmurod tuz totmasdan yana uch kun yotdi uchinchi kuni biroz o'ziga kelganday ko'zlarini ochdi amakisini imlab chaqirib shineli cho'ntagini ko'rsatdi amaki uning cho'ntagidan sarg'ayib ketgan uchburchak xat oldi ochmoqchi edi bemor unamagandek ishora qildi u ko'zlarini javdiratib nimanidir so'rayotgan edi amakisi tushunmadi qovjirab ketgan lablari tamshandi bo'g'zidan shisha degan ovoz g'ayri tabiiy chiqdi shisha olib kelishdi ovozi biroz ko'tarilib belgi dedida de, boshini yostiqqa mixladi tursunmurodning gaplariga kech tushungan amaki nega unday deysan bolam sen o'lguncha men o'lsam bo'lmaydimi 10 gulingdan bir guling ochilmasdana nimani ko'rding do'zaxning ichidan omon kelib bugun shunday deysanmi deya ovoz chiqarib yig'lab yubordi u biroz amaksiga qoshlarini chimirib qarab turdida ko'zlarini yumdi ko'z tegrasidan yosh sizib chiqdi ertasiga ko'rimsizgina ona va ayoli qabri yonida nam tuproq hovuri ko'tarilayotgan yangi qabr paydo bo'ldi sog'lig'ingning ham mazasi yo'q kasalxonaga borsang bo'larmidi kasalxona so'zini rais ikkilanib aytdi chunki saidqul otarida o'zga odam yo'q raisning gapiga tursunmurod keskin ravishda nima deyapsiz soppa sog'man do'zaxning ichida o'lim kutib o'lmagan odamni o'z tog'larida yel olarmidi ajal yetganda ham o'z tuprog'im dedi rais mehr bilan uning yelkasini silab bor o'g'lim bor tog' havosi baniyat shifo degandi o'z o'ylari bilan bo'lib rais qarshisidagi rayon harbiy komissarini ham unutgandi rais ohista o'rnidan turib deraza qarshisida oppoq chayqalib turgan o'rik gullariga qaradi bo'g'zini nimadir kuydirdi komissar toqatsizlanib tomoq qirdi ha bor edi dedi komissarga o'girilib rais biz uni asray olmadik urushdan so'ng vafot qildimi rais kursiga behol cho'kdida boshini ikki qo'li orasiga olib siqdi tursunmurod vafotini eshitgan komissar ham sukutga ketdi o'sha kuniyoq butun qishloq ahli qishloqdoshlarning urushda qahramonlik ko'rsatganligini eshitdi ertasiga qishloqdagilar qabriston tomon tamam oqib kelar oblastdan kelganlar odamlarning to'planishini kutib turishardi ona boladay qabrlar yonma yon qabrlar tepasida o'tgan yilgi yantoq orasidan lola qizg'aldoqlar bo'y cho'zgan raisning nigohi qarovsiz qolgan qabrlarga miqlangandi mayin shamolda tebranayotgan maysalar baliq tangachalariday quyosh nurida yaltirar musaffo osmonda bahor shiviri gullar hidi yaqin orada nog'ila qilayotgan to'rg'ay shuncha yillardan beri birinchi bor notanish mehmonlarni ko'rib hayratlanganday oblastdan kelganlar ichida sochlariga oq ok oralagan harbiy kishi o'rtaga chiqdi bir zum boshini egdi da o'rtoqlar biz bugun nima uchun yig'ildik deya davom etdi u biringizning ukangiz biringizning akangiz biringizning jigaringiz bundan o'ttiz yil burun xalqimiz dushmanning so'nggi kuchlarini tor mor keltirib mamlakatimizda g'alaba shamoli esayotgandi shu vaqt odamlar orasidan bir yigit qabr tomon tamam yaqinlashdida qo'llari bilan qabrning bir chetini kavlay boshladi hamma savalomus hayrat bilan unga tikildi ko'p o'tmay tuproq ostidan shishani sug'urib oldi da ehtiyotkorlik bilan uni sindirib ichidagi maktubni harbiyga uzatdi general shoshib xat taxlamini yozdi yuzi tundtlashdi birozdan keyin marhumning onasini frontga yozgani dedida de, uni o'qib berdi omonmisan bolam mening baxtimga jigarlaring baxtiga omon bo'l u yoqlar sovuq emish xaltangdagi qizil tugunchada bir juft paypoq bor edi kiyib oldingmi o'sha paypoq ustidan paytava o'rab yursang yirtilmaydi oyog'ing ham issiq yuradi bolam sovuqdan o'zingni ehtiyot qil eskilardan qolgan naql bor yozda yopinchig'ingni qo'yma qishda o'zing bilasan sovuq qahrini ovqat kesadi bizlar qishloqdoshlaring sizlarga topgan tutganlarimizni qizil eshelonda yubordik oldilaringmi o'zing ekkan shaftolilar bu yil yaxshi bo'ldi bir xalta shaftoli qoqi oldim yarmini jo'natdim o'z tashvishlarim bilan bo'lib o'rtoqlaringni hol ahvolini so'ramabman sallot o'rtoqlaring barisi omonmi hammasiga onangning salomini yetkaz qo'limizdan nima ham kelardi bolam sizlarni biz onalar faqat omonliklaringni tilaymiz qirg'in kelgur gitler hammaning boshiga balo bo'ldi kolxoz radiosi ham dushman u yerni bu yerni bosib oldi biznikilar vaqtincha chekindi deydi bolam bu nima degani sizlardan ginam ham bor nima qilyapsizlar indamasdan hamma narsani topshirib chiqib ketyapsizlarmi bizlar bu yerda o'lib tirilib sizlarga borimizni jo'natsaku sizlar bo'lsa tursun tursunmurodjon ko'nglinga olmaginu men bir omi bo'lsam vaqtincha bo'lsa bordir lekin onalar kolxozimiz kelinlari yuzini shuvit qilmangizlar ular yuzining yerga qarashi bizning yuzimizga tortilgan qaro dog'dir bolam tursun tursunmurodjon onangni sutini oqla men seni qo'rqoq qilib erka qilib tarbiyalamadim seni o'zimga ishonganday ishonch bilan o'stirdim baxtimga sog' omon yorug' yuz bilan qayt qarindoshlar orasida begonalar orasida boshimni ko'tarib yuray go'daklarni azoblab o'ldirayotgan jallodlarga rahm qilma qo'rqoq ming o'ladi deydilar qo'rqoqlarga yaqin yurma qozonga yaqinlashsang qorasi yuqadi uydan xavotir olma el boshiga tushgan musibat onangning ham musibatidir el qatori yashayapmiz yashab kelganmiz ham sog' salomat didor ko'rishaylik xudoyo onangni seni ko'rish kunlariga yetkazsin omon bo'l tursun murodjon onang bu ishdan deb o'qirsan qishloqdoshlar boshi ham sassiz yig'lar qabriston tomondan sukunat esardi u non edi hali shuduringlar parga aylanmasdan yo'lga chiqasan zarrin quyosh nurlari bilan uyga qaytasan ishdagi yumushlar avtobuslardagi turtinib surtinishlardan karaxt kelib divanga cho'zilasan to haftaning so'nggi kunigacha shu hayot qaytarilaveradi ertasiga tinchlik tinch yotaman deya ko'rpa orasiga kirasan tarki odat barvaqt uyg'onasan xonada biroz kalovlanib dam olish kuni ekanligini eslab qolasan romning bir tabaqasini ochib ko'chaga mo'ralaysan shu vaqt yuzingni bir mayin shabada silaydi u o'pkangni to'ldirib boraveradi beixtiyor kengliklarga qaraysan daraxtlar kurtak ochmoqda bahor kirib kelibdi sen uni hatto payqamay qolibsan chuqur chuqur totli totli nafas olib yoshligingni eslaysan bexos qarshingda onang paydo bo'ladi ona shabada ovozingni quloqlaringga shivirlaydi bir armon bilan yashil libosli daraxtlarga tikilib qolasan keyin hamma hammasi bolalik kunlaringni takror xotirlaysan tomog'ingni kuydirib nedir keladi bir silkinib bugunga qaytasan sovuq suvga yuzingni chayib o'zingni ovutmoq bo'lasan nimadir qiynaydi nimadir qo'ymaydi beixtiyor oyoqlaring onang qolgan tomonlarga sudrab ketadi tiriklik baxt onalarning tirikligi oliy baxt bugun uydan ancha yiroqdaman namangan viloyati pop shahri yangi mahalla ko'chasi yettinchi uyga mehmonman bu uyda men izlagan ona ziyorat shermat va istiqomat qiladi ona ulug' vatan urushi va urushdan keyingi yillarda qilgan fidokorona mehnatlari uchun ko'pgina mukofotlar bilan taqdirlangan umrining yarim asri paxtazorda suv ichida o'tgan ona yetmish bahorni qutladi hali tetik hali bardam dildan gaplashadi bir mung bilan o'tgan kunlarni hikoya qiladi onaning turmush o'rtog'i karimov turg'unboy bir ming to'qqiz yuz o'n to'rtinchi yilda tug'ilgan bir ming to'qqiz yuz qirq to'rtinchi yilda halok bo'lgan qishloqda urushga ketganlarning o'ndan sakkizi qaytmadi onalar bolalar kelinlar singillar otalar kutishdi oyna qarab kutishdi fol ochib kutishdi sham yoqishib kutishdi kutganlar nolasini ular eshitmadi tiriklikka ayro solishdi onalar bolalar singillar kelinlar otalar zor qaqshab qolishdi ko'plar taqdirga tan berishdi keyinni o'yladi yashash og'ir edi otalarga onalar hamdard edi kelinlar nima qilishsin ko'plari baxt topib ketishdi peshona dedi ziyorat ona peshonani o'g'li nurmuhammad qizi shirinoyga asradi omon bo'lsa qaytar degan umidda bugun katta ena bo'ldi ochlikni yalang'ochlikni otasizlikni ona bilan birga tatigan bolalari qobil o'sdi umrini karimboydan yodgorlik deya avaylab asrab katta qilganlari ona ko'nglini o'ksitmadi shular edi onaning baxti shular edi yodgorligi shular edi peshona chehrasidan <coughs> nur balqib turgan onadan u kunlarni u qaro zamonlarni so'rayman ona bir so'lish oladi bir og'rinib dasturxon ustidagi non urvoqlarini chetga to'playdi sukut ko'p vaqtlarga cho'zilganday bo'ladi keyin rahmatli qo'limdan bolani olib keyin qaytarib berdi shu xayr xo'shimiz shu oxirgi so'zimiz lekin uning qaytishiga o'zimga ishonganday ishonardim u qaytmadi ishonch o'zligingga o'zgalarga ona bu so'zni qayerdan oldi o'zingga ishonib yashashdan og'ir yuk bo'lmasa kerak dunyoda sabab sabab hayotning har bir qaltis o'yiniga o'zligingni duchor qilish jismingning zaiflashuvi ma'naviy tushkunlik hammasi o'zligingga ishonib yashash ortidan soyaday ergashadi ana shunday pallalar o'zing o'zgalarga ishonch bo'lib qolasan o'zgalarga ishonib yashash esa ham jismingga ham qalbingga aldamchi orom olib kiradi chunki unda sen o'zgalar ko'zi bilan dunyoga qaraysan o'zgalar qo'li bilan mehnat qilasan azobni o'zgalar tortadiyu rohatni sen ko'raverasan lekin aldamchi orom nurasa yo o'zligingga ishonch paydo bo'ladi yo yo'qlikka yuz tuban ketasan ko'p hollarda yo'qlikka yuz tuban sabab sabab o'zligingga ishonch jarayoni butun bir hayoting davomida metin g'ishtday qalanib boradi bo'shliqqa poydevor qo'ya olmaymizku ziyorat ona o'ziga ishonib yashaganlardan u o'z hayotiga ortidagi zurriyotlariga metin g'ishtni qanday qo'yish haqida saboq berdi bu saboq hammamizniki ona bu ishonchni qanday o'zligiga bo'ysundirdi yillar og'ir edi odamlar och bolalar yalang'och edi bu o'z uz o'zidan paydo bo'lmadi bu poydevor qadim qadimdan ona ajdodlaridan qolgan meros edi ona bu merosni bugun bolalariga ulashdi urush yillari onaning o'zligiga ishonchi yelkadagi ketmoni edi bu ketmon o'nlab yillar uning sobiq do'stiga aylandi va shu yelkadagi ketmon ko'zi bilan dunyoga qaradi oqibatda shuncha yillar azobini armonini ketmon bilan birga tortdi bolalari nurmuhammad va shirinoy qo'ltig'idan olganda o'zligiga ishonchni ularga yukladi bir ming to'qqiz yuz qirq ikkinchi yili yigirma sakkiz yoshimda turmush o'rtog'im kenjayev karimboy bilan xayrlashganman bu alvido ekan keyin 3 oy o'tmay qaynotamga azo oshdim oradan 4 yil o'tib qaynonam bibiga. lekin erimning halok bo'lganligini biron marotaba bolalarimga aytmaganman keyin keyin hammasini tushunib yetishdi endi ular mening ko'nglimni ko'tarishga urinadilar inson bolasining bir birini ovutib yashashi ham meros ekan oldin men keyin bolalarim meni bolam odamzodni baxti qaytgan omadi yurishgan deyishganga ajratishadi mening bu ajratish haqida hayotiy tajribalarim bor shularga suyanib ayta olaman inson o'z qadrini bilsa el qadrlaydi elning qadrlashi baxt mana yoshim yetmishda hozirgacha vaqti kelganda dalaga chiqaman negadir ishga o'rgangan odamga qiyin bo'larkan uyda o'tirish urush yillari olabuqa rayonida dom kanal qazildi biz uch ayol marhuma fotimaxon halima opa va men o'sha kanal qazishda qatnashganmiz u vaqtlari bugungi traktorlar ekskavatorlar qayoqda edi hozirda biz ochgan kanaldan to'raqo'rg'on koson yerlari suv ichadi o'shanda kanal qazuvchilar bir oiladak edi oramizda ayrim ishyoqmoslar ham bor edi lekin ular odamlar nazaridan qochib qutula olmasdilar tongning oqarishi bilan to osmonda yulduzlar paydo bo'lguncha tuproqni yuqoriga tashib chiqarardik ishning oxirlariga borib sillamiz qurib qolar oyoqlarimiz o'zimizga bo'ysunmay chalishib ketar lekin yelkadagi tuproqni xuddi chumolilarday ko'tarib yuqoriga o'rmalardik har qanday mehnatni qilsa bo'ladi qorning to'q bo'lganda ovqatimiz baxmal sho'ra beda va ot quloqlarga biroz un aralashtirilgan atali edi ko'plar kanaldan kasal orttirdi bolam u kunlardan ko'p xotiralar aytishim mumkin edi keyingi paytlarda xotiram ancha susayib qoldi o'zim ham u kunlarni unutishga harakat qildim bizlar ko'rganlarni ko'z oldinga keltirishing juda qiyin qaysi bir yili eshak qurt tushib ketgan kunjarani yeganmiz kunjara orasida eshak qurt o'rmalab yurar terib tashlab ajratardikda bolalarga nonni taqsimlardik u non edi harbiyda har holda eng qattiq intizom institutni bitirib xizmatga olindim xizmatning birinchi kuniyoq mudhish bir manzaraning guvohi bo'lganman oldin kattalar keyin biz kichiklar oshxonaga yugurib kirdik stol ustida hamma narsa muhayyo o'tirib ovqatlana boshladik shu vaqtda yonimdagi beso'naqay o'rtog'imning yalang'och boshiga nimadir qattiq urildi seskanib ketdim o'girilib qarasam yarim buxanka nonni qaysidir katta o'zini ko'rsatmoq bo'lib irg'itgan ekan biz isyon qilmadik chunki ular kattalar edi keyin o'rnimizdan turdik komandir bir nechta soldatni stol ustidagilarni yig'ishtirish uchun qoldirdi ichimizda boyagi non otgan katta ham bor edi o'shanda u alam bilan chunki unga yosh soldat bilan birga ishlash haqorat edida yerga tushgan non bo'laklarini kirza etigi bilan bir joyga to'plardi bu holni maktabdagi bolalarga non aziz deya ta'lim bergan menday o'qituvchi uchun kuzatib turish dahshat edi uning oldiga qanday borib qo'limdagi cho'mich bilan yelkasiga qanday urganligimni hamon idrok qilolmayman shunda uning ko'zlari xonasidan chiqib ketay deb menga hayrat bilan tikildida oshxonadan chiqib ketdi yonimdagi yoshlar esa yelkalarini qisib ko'rmaslikka olib jon jahlari bilan stol ustini artishardi shunda bir dadilrog'i endi chatoq bo'ldi degandi menga rahmi kelib kazarmaga qaytib borsam haqiqatan kattalar kamarlarini bo'shatib burgut qarash bilan bizga tikilib turishardi yaqinlashib qolganimizda biri bolakay qani bu yoqqa deb imladi oldiga bordim vajohati yomon harbiychasiga so'kib tashladi ular bu harakatlari bilan armiyaning temir intizomini menga ko'rsatmoqchi bo'lib tarqalishdi masalan adbo'ydan keyinga qoldirildi ular hech narsadan toymasdi o'ylab o'ylab komandirga uchrashib siyosat qilmoqchi bo'ldim komandirimiz ham kechagina shu hayotdan ajralib chiqqan yosh leytenant edi gaplarimga ge tushunmadi qo'l siltab polk komandiri oldiga otlandim oddiy soldatning bemalol kirib kelishidan hayratlangan keksa polkovnik zo'r ehtirom bilan meni yoniga o'tqazdi kelishim bo'yisini so'radi shunda voqeaga siyosiy tus berib batafsil sof rus tilida gapirdim uning qovoqlari uyilib biroz o'ylanib turdi da mening ketishimga ruxsat berdi u hayratda edi kazarmaga kelganimdan ko'p o'tmay trevoga ko'tarilib hamma soldatlar va ofitserlar polk maydoniga saflandi polkovnik o'rtaga chiqib urush yillaridagi azob uqubatlarni batafsil gapirib berdi non dedi u soldatning avtomatidan samolyotidan kuchli qurol edi soldatning quvvati bo'lmaganda u qanday dushman bilan jang qilardi biz ortdagilarning og'zidagi nonni yulib olganmiz jangchi sog'lig'i uchun ortda otalar bolalar onalarning qancha qanchalari ochlikdan halok bo'lishdi ularning qancha qanchasi qurtlab ketgan kunjara yeb shib o'lmadi senlar esa kirza etik iflos oyoqlaringiz bilan nonni toptashga boribsiz oddiy soldat deya familiyamni aytib oldiga bexos chaqirib oldi aldı. oldiga bordim shunda u baralla gapirdi ma'naviy hushyorlik uchun oddiy soldatga uyda 10 kun dam olib kelishiga ruxsat beraman hamda polk tashakkurnomasini bildiraman dedi keyin mendan cho'mich yegan soldatni chaqirib o'n besh kun gavut vaqt bilan jazoladi shu bilan biz tarqalishdik men yangi formani kiyib uyga katta eskisini kiyib gavut vaqtga yo'l oldi o'shandan keyin soldatlar oshxonasida nonga hurmat bilan qaray boshlashdi bugun bobolarimiz onalarimiz bir birdasiga zor o'tgan nonga lab lunjlarini artib stol ustiga uloqtiruvchi yosh yalanglarni ko'rsam o'sha urush ko'rgan keksa polkovnikning vajohatli siymosi ziyorat onaning non edi degan mungli nigohi ko'z oldimda namoyon bo'ladi ota makon farmon aka ulug'bekning yelkasiga ohista qo'lini qo'ydi ketamiz endi kech bo'lib qoldi ko'zlari yig'idan qizargan ulug'bek qabr ustidagi maysalarni so'nggi bor titroq qo'llari bilan siypalab o'rindan turdi tog' ortiga botayotgan quyoshning alvon nurlari qabr ustidagi lola qizg'aldoqning qon rangini quyuqlashtirdi bahorning yoqimli shabadasida lola qizg'aldoq boshini afsus afsus deganday tebratardi maysalarga ko'milgan qabriston jimirlab shivirlar bu shivir shivir marhumlar tomonidan kelayotgan sasga o'xshardi ular qabristondan uzoqlashdi qirlar orasiga cho'kkan tun yuqoriga o'rmalay boshladi shu orada buzoqning ma'ragan ovozi quloqqa chalindi ular qishloq qo'yniga kirib borishganda osmonda birin sirin yulduzlar ko'rina boshladi qishloq o'rtasidan o'tgan oqsoy yulduz yog'dusini sindirib oqmoqda sukunatning qo'shig'iday shildirab oqayotgan suv ulug'bekka bolaligida onasi takrorlovchi so'zlarni eslatdi yomon tushni ham yaxshi tushni ham oldin suvga ayt suv yomon tushning zahrini oladi yaxshi tushni senga beradi derdi sodda soddadillik bilan oq soy shivirladi ulug'bek poklab poklanib oqayotgan oq soy go'dak tushlarni oqizib ketgan oq soy u soy bo'yiga cho'nqayib qo'llarini suvga botirdi tovlanib oqayotgan suv yuzida kichik kichik o'rkachlar silkindi ulug'bek yuzlarini chaydi muzday suvdan uning ruhi yengil tortdi qarindoshi uyiga kirib borganida jamoat jam cem, to'rtda qishloq oqsoqoli norbobo chayib o'tirardi ulug'bekni ko'rgan yosh yalang o'rnidan turdi norbobo chiroq yorig'idan qo'lini soyabon qilib unga tikildi poygakka cho'kmoqchi edi atrofdagilar zo'rlab norboboning yoniga o'tqazishdi kechki taomga fotiha tortilgandan so'ng ular dasturxon atrofida bu yilgi bahorning ser yomg'irligi g'allaning mo'l bo'lishi otar cho'ponlari qishda ancha qiynalib qolishgani haqida suhbatlashib o'tirishdi norbobo jim o'tirgan ulug'bekka xira ko'zlarini tikib bolam qachon safar qariydi dedi bu gapni dasturxondagi non ushoqlarini panjalari orasida siqib o'ziga gapirganday ohista aytdi odamzod shunday galma gal o'tib ketaverar ekan kechagina otang bilan hazil mutoyiba qilib yurar edik shunga qancha yillar bo'libdi otangning qabri yiroqda qolib ketdi urush ko'plarni yot yerlarga ko'mdi onang otangni kutib olamdan beva o'tdi lekin kindik qoning to'kilgan joy qadrini keksayganda bilar ekansan urushdan keyin o'ttiz yilcha kolxoz raisi bo'ldim ko'rib turibsan bugungi avzoyimni sening yoshingdagilarga boshlik yarashmaydi tirik jonzotni juft qilib yaratgan zurriyot qoldirish kerak ulardan sen davomchi bo'lib qolgan ekansan bugun onang qabrini ziyorat qilding menichi menda na bola na xotin bor tobutim boshida kim turadi jigarlarim senlarda onangni ham boshida shu og'ayni qarindoshlar turdi o'qishingni tugatib bolam og'ayni qarindoshning oldiga qayt shu qarindosh urug' seni otang onang yodingda tut shaharda ilinjing bo'lmasa qishloqda bo'yi yetgan qizlar ko'p yo qishloq qizlari to'g'ri kelmaydimi a u savol nazar bilan jim qoldi ulug'bek yo'q ishorasini qilib boshini chayqadi unda birortasini kelib tanlasang ko'plashib o'rab chirmab beramiz otang rahmatli bilan qadrdon edik otang onang armoni ushalsin to'ying boshida o'zim turay ularning huvillab qolgan kulbasining chirog'i yonsin farmonga rahmat har yozda qarindoshlaringga bosh bo'lib tomlaringni ustini suvab singlisiga supurtirib sidirtirib turibdi suhbatga ulug'bek qarshisida o'tirgan umar aka aralashdi bobo to'g'ri aytadi uka kamdarak bo'lib ketding dedi sinchkov tikilib ulug'bek chaynaldi uning noqulay ahvolda qolganligini sezgan umar aka gapni chalg'itdi xijolat aralash u zimdan qarindoshlariga qarab chiqdi suhbat tunning yarmigacha davom etdi tarqalishayotgan og'aynilar ulug'bekni ertaga choyga taklif qilishib chiqib ketishdi u barvaqt uyg'ondi molxonada kimdir povpovlatib sigir sog'moqda tonggi shudring qoplagan maysalar oralab soyga tushdi muzday suv tonggi havo ruhini ko'tardi ulug'bek kunduz ishlab kechqurun o'qirdi shahardagi do'stlarni esladi endi qishloqqa qaytolmasam kerak degan o'y xayolidan kechdi lekin beixtiyor tungi suhbat yodiga tushdi shoshib o'z uyi tomon yo'naldi bolaligini olib qolgan hovlisiga yaqinlashganda yuragi betoqat urdi qadami sekinlashdi onasining tanish mayin ovozini eshitganday bo'ldi yurishdan to'xtadi eshik g'iyqillab ochildi so'nggi kuchlarini yig'ib nigohini ovoz kelgan tomonga qadadi ichkaridan bir qiz chelak ko'tarib chiqib keldi beixtiyor oldinga bir qadam tashladi qiz unga tikilib turdi-da, keyin xijolatdan boshini xam qilib salom berdi nor boboning farmon singlisiga supurtirib sidirtirib yuribdi degan gapi ulug'bek xayolidan yalt etib o'tdi rahmat dedi u juratsiz shivirlab qiz bir qalqib undan shosha pisha şa, uzoqlashdi ulug'bek xomush hovliga kirdi dimog'iga chinniday supurilib qalin suv hovuridan ko'tarilayotgan tuproq hidi urildi xo'rsiniq aralash ko'z yoshi yuzlariga oqdi dahlizga kirdiyu ovoz chiqarib yig'lab yubordi paypaslab uy eshigini ochib holsiz bo'sag'aga cho'kdi tirilib kelgan xotiralar qarshisida uzoq kuyunib yig'ladi uyning to'rida ustiga oppoq choyshab yopilgan onasining jasadi yotganday xonaning harorati esa ona bilan birga ketganday yuragi siqilib ko'chaga chiqdi farmonlar hovlisiga kirishda ko'zi molxona eshigiga suyanib turgan o'sha qizga tushdi ancha hayajoni bosilgan ulug'bek o'zining eng aziz kishisiday unga talpindi oyoq sharpasini sezgan qiz bezovta tikildi rahmat singlim bir umr qarzdorman sendan dedi u titrab qizning ko'zlarida hayajon kezindi qo'lidagi kichik tugunchakni yigitga uzatdida o'qing o'qing dedi ko'zlari javdirab ulug'bek taajjubda tugunchak bog'lamini yechdi sarg'ayib ketgan uchburchak xatlarga ko'zi tushdi qarshisida yangi dunyo ochilganday bo'ldi ochilgan dunyo olis tarixni so'zlar ular otasining onasiga urushdan yozganlari edi so'nggi xat satrlarni o'qiyotganda behol molxona devoriga suyanib qoldi ko'z oldida jimirlashgan sharpa million rangda tovlanib chekindi uning yuragini larzaga solgan xat mazmuni quyidagicha edi assalomu alaykum rafiqam to'ygul senga olis kursk shahridan yozmoqdaman to'ygul sog' salomatmisan o'g'limga yo'qligimni bildirmay yuribsanmi og'ayni qarindosh omonmi hammasiga salomimni yetkaz hozir bizda jang boshlanish xavfi bor to'ygul sendan yashirib yurgan bir sirim bor uzoq vaqtlar senga aytolmay yurdim Ko'nglinga hech narsa olmaginu negadir hozir hammasini aytgim kelmoqda bundan 5 yil oldingi qishni eslaysanmi ha sen qishni eslaysan eslaysanu lekin tug'ruqxonaga qanday borganligingni eslolmaysan o'shanda ne ne azoblar bilan kasalxonaga ge yetib kelganimizda sen o'lim bilan tiriklik orasida eding seni olib ketishdiyu dunyodan ajralganday o'zimni go'rdan olib go'rga solib o'tirganman tungi soat to'rtlarda doya ayol oldimga jilmayib keldida qutlaymiz egizaklar bilan dedi ayolning sen haqingdagi tiriklik so'zi uchun jonimni berib yuborishga tayyor edim vujudim titrab sog'ligingni so'radim ayolning bir zum sukuti yillarga cho'zilganday uzoq tuyulgandi o'shanda uning yaxshi yaxshi degan shiviri juda olisdan eshitilganday bo'lgandi tiriklikka qaytganday sekin sekin ayol gaplarini ilg'ay boshladim xotiningizning sog'lig'ini o'ylasangiz qizingizni bizga tashlab ketasiz hayratlanganimni sezgan doktor xohlamaganday ilova qildi qizingiz nogiron tug'ildi oyoqlari bir umrga majruh bo'lib qolgan onasining ahvoli og'ir nogironligini sezib qolsa ko'tara olmasligi mumkin deya uning yuzlari tundlashdi sukutda edim meni kechir o'sha paytda sening aziz joning uchun bola emas o'z boshimni berib yuborishga tayyor edim shu shu bo'ldiyu u bizdan yiroqda ulg'aya boshladi har haftada oldiga borib turdim qiz bola tezda ko'zga ko'rinadi deganlari rost ekan ko'p o'tmay menga talpinib ma'sum jilmaya turgan odat chiqardi tezda oyoqqa turavermading bir necha bor aytishga chog'landimu aytolmadim to'ygul o'zingni qo'lga ol nogiron bo'lsa ham tirikligiga shukur qilaylik ikkimizning bir emas ikki farzandimiz bor senga qizimiz haqida gapiryapmanu o'zimni qushday yengil sezyapman onasi uni Ona yaxshi parvarish qilishadi olib kelaman deb yursam hozirgi og'ir kunda qiynalib qolasan omon qaytsam birgalikda borib olib qaytamizda qishloqqa to'y beramiz qizimizni topib oldik deb xayr jonim safga chaqiryapti omon bo'l o'rnimni bildirma deb ering mama yusub xatni o'qigan farzandning qay darajaga tushganligi bizga ma'lumu lekin bechora onaizor qanday qabul qilganligi qorong'u qiz uni o'z holiga tashlab qo'ygandi biroz o'ziga kelgan ulug'bek ko'z oldida bolaligida onasi ertalab ko'tarib chiqib ketuvchi o'sha qizil tugunchaklar ko'rinish berdi u kech g'orib charchab qaytib kelar uch to'rt kun xafaqon yurar yana tuguncha ko'tarib qayoqqadir g'oyib bo'lardi bu sirli tugunchaklarga u tushunmas bir kuni tasodif onasi tashlab qo'ygan tugunchani yechdi qiz <gız> bolaning ko'ylaklarini ko'rib bolalarcha soddadillik bilan hayratlandiyu lekin o'yinqaroq bola xayolidan bir zumda ko'tarilgandi jajji ko'ylakchilar oradan ko'p o'tmay onasi tugunchak ko'tarib yana qayoqqadir ketdiyu juda kech qaytdi xonaga horg'in kirib kelganda o'z uyini hozir ko'rayotganday hamma narsaga uzoq uzoq tikildi o'g'liga ko'zi tushdiyu imlab yoniga chaqirdi ulug'bek sassiz ona pinjiga o'zini oldi ayolning qadoq qo'llari sochlarini silar jajji yuragi ona tashvishlarini o'ziga sig'dira olmas, uni erkalab otasi haqida qiziq qiziq hikoyalar aytib beruvchi onasi negadir bunday aftoda holga tushib qolganligini uning beg'ubar qalbi tushunmas edi ona chuqur nafas oldida otang bo'lgandaydi dedi shivirlab bola yelkasi osha onasiga tikildi uning tez oqargan sochlari quloqlari ustida shalvirab turar mungli ko'zlarida behalovat iztirob kezinardi keyin u jim qoldi ona ko'kragiga boshini qo'ygan uning iliq nafasini sezgan bolani xotirjam uyqu elitdi keyin keyin u hech narsa bilmadi ertalab uyqudan uyg'onganda tong saharlab uy yumushlarini saranjomlab unga sut pishirib qo'yuvchi onasi yonida uxlab yotardi ulug'bek onasini erkalab quchoqladi uning issiq quchog'iga o'rgangan bola qo'llariga sovuq o'zga tan urilganday bo'ldi sapchib o'rnidan turdida onasining yuziga tikildi ayolning g'ayri tabiiy yuzi yarim ochilgan ko'zlarini ko'rib noma'lum qo'rquvni sezganday chinqirib yubordi og'ayni qarindosh yig'ilganda ulug'bek marhuma yuzlarini ko'z yoshlari bilan yuvardi keyin u tez tez qabristonga ketib qoladigan odat chiqardi xavotirlangan qarindosh urug' ulug'bekni shahar maktab internatiga topshirishdi sekin sekin vaqt xotirani eskirtib bordi qishloqqa tez tez kelib turuvchi bola qadami ham susaydi og'ir yillar tashvishi hammani o'zi bilan ovora qilib qo'ygandi maktabni bitirib o'qishga kirdi bexos nomiga kelgan xat ota makon sari boshlab kelgandi og'ir xotiralar ulug'bek ko'ksidan chuqur iztirobga to'la g'arib oh ah, bo'lib otildi ariq labida o'tirgan qiz cho'chib tushdi ulug'bek farmon akasining bezovta qarashlarini endi tushungandi u devordan chetlandida de, qizni olazarak qidirdi suv boshidaligini ko'rib yaqinlashdi lahzalar ichida o'zini oldirib qo'ygan aftoda yigitga mamlakat bir qur qaradiyu g'ayritabiiy ovozda boshini xam qilib fotima opamni qidirib topdim o'sha xatda aytilgan yerda ekan hozir oldilariga borib turaman dedi ulug'bekning bo'g'zini nimadir kuydirdi u qizga cheksiz hurmat ulug' mehr bilan termulib turar shuncha yillar kulbasida yo'qligini bildirmagan tanimagan hatto yetti uxlab tushiga kirmagan singlisi ortidan borib yurgan yuksak qalb tengsiz mehr ulug' zot darajasiga ko'tarilgan mushtdek qiz qoshida boshi ham edi mehrga to'la yigit ko'zlarini ko'rgan qiz qishloqqa olib kelaylik dedi iltijoli mo'ltirab ulug'bekning butun a'zolari titrab ketdi uzoq yillar o'zini u bilan bog'lagan mehribon qiz so'zlari yigit ko'zlariga iliq yoqimli shodlik yoshlarini keltirdi qaynoq tomchilar yuzlarini kuydirib quyiga intildi Aha, ha ha olib kelamiz olib kelamiz dedi qaltirab ikkovi ham bir biriga mehr bilan jilmayib qarashdi lablardan uchgan sassiz sadolar ularni ming yillik mehribonlarday yaqinlashtirgandi birozdan keyin qiz aka fatima opam sizni taniydi dedi ma'sum jilmayib kasalxonaga kirib kelgan mamlakat ichkarida uzoq qolib ketdi ulug'bek toqatsizlanib u yoqdan bu yoqqa uyakta borib kelar ko'z oldida onasining xorg'in simosi yu qizil tugunchaklar o'tar quloqlari chippa bitgan butun o'yini singlisi bilan qanday uchrashish qamrab olgandi beixtiyor qaytaman qaytaman deya shivirladi shu vaqt mamlakat hovlidan yugurib chiqdi yuzlari quvonchdan lov lov yonar shoshib ko'ndirdim kirarekansizlar dedi ulug'bek va farmon bir biriga qarashdida beixtiyor qiz ortidan ergashishdi ular oldinma ketin xonaga kirishganda ulug'bekning ko'zi deraza poyida xuddi beligacha tuproqqa ko'milganday aravacha ustida o'tirgan singlisiga tushdi aka singil hayratdan bir biriga termulib qolishdi ulug'bekning qarshisida uning boshini mehr bilan silaguvchi onasi o'tirardi qiz nigohi ostonada haykalday qotib turgan yigit chehrasida elas elas yodida qolgan ota siymosini ko'rdi ikki jon ikki nigoh ikki qalb oralig'ida ular uchun aziz ikki jonning yuragi marhumlar dunyoga qayta kelgandi yettinchi trek oramizda mixail yo'q bir o'y meni qiynaydi bu o'y oldin hammaning o'yi edi keyin u ko'z yoshlarga aylanib ketdi besh yil u baxt va baxtsizlikni boshdan kechirdi sarhisobda u quvonchga yon bosdi yillar o'tdi o'y xotiralarga aylanib qoldi xotiralar yig'ilib sahifalarga ko'chdi keyin unga tarix deb nom qo'yishdi maktab bolasiga u o'yni tarix deb o'qitishadi lekin tirik tarixlarni unutib bu o'y meni hamon qiynaydi azizim ulyana senga smolenskdan yozayapman hozirgina jangdan chiqdik lekin tiriklarning ruhi tushmagan biz g'alaba qilamiz yovuz dushmanning har qanday kuchi har qanday hiyla nayranglari bizni aslo mag'lub qila olmaydi yaqinda o'zimizning qizil o'zbekiston gazetasida aleksey tolstoyning bir maqolasi bosilibdi o'zbek do'stlarim tarjima qilib berishdi aleksey tolstoy o'z maqolasida bizning qalbimizdagi gaplarni topib aytibdi qizil armiyaning deb yozadi aleksey tolstoy ruhi xalq farzandlarining g'azabi oshgan mag'ruriyati va qahramonligidan iborat bizning bolalarimiz va nevaralarimiz boshlarini yuqori ko'tarib yer kurrasida yurajaklar otalarimiz deyajaklar ular tarixda misli ko'rilmagan sabot va matonat ko'rsatib qonli mehnat va azob uqubatlar sharoitida bizga birinchi bo'lish huquqini olib berdilar fashist armiyalarining o'z o'zini feld marshal qilib belgilagan boshlig'i nemislarim akoplarda pechkalarni yondirib burunlarini g'oz yog'i bilan moylab osoyishtalik bilan qishni o'tkazadurlar deya dneprga umid bog'lamay qo'ya qolsinlar biz bu kalla kallakesarlarga bir pas isinib olish va xunuk nemis burnini moylab olishlari uchun bir kun ham bir soat ham omonlik bermaymiz xalqimiz qizil armiyaga qirib tashlang degan nakazni berdi qizil askarlar o'rmonda yarim devona holga kelgan bir ayolni topib oldilar nemislar o'z yaradorlariga quyish uchun uning qo'lidagi bolasining so'nggi tomchi qonini ham olgan va hali joni chiqib ketmagan bu go'dakning ko'krak va yelkasidan terisini qandaydir zaruriyat uchun shilib olgan edi haligi ayol <laughs> qo'lidagi o'lik go'dagini hech kimga bermay yig'i sig'i qilmay o'rtoqlar <laughs> ularni qirib tashlangiz degan so'zlarni takrorlar <laughs> edi xolos ana ko'rdingmi rus ayoli qalbini u o'z bolasi o'limini ham mardlarcha kutib olgan urush rus xalqining chin qalbini ochib tashladi sen farishtam menga yig'lab xatlar yozasan vatan boshiga kulfat tushgan ekan vatan tuprog'ini dildan himoya qilish burchimizdir ulyana boris va ninalarni o'pib qo'y ularga albatta otang g'alaba bilan qaytadi deya tushuntir omon bo'linglar mening baxtimga sening mixailing g'atdan boshimni ko'tarishim bilan ona o'g'lim bu uning eng so'nggi xati Mikhail menga ko'plab xatlar yozardi hammasi yer qimirlashda yo'qolib ketdi to yangi xat kelguncha so'nggisini o'zim bilan birga olib yurardim bu xat eng yangisi va eng so'nggisi. keyin xat o'rniga 1943 yil 19 martda smolensk ostonalari uchun bo'lgan jangda qahramonlarcha halok bo'lgan degan xabarni oldim mana qarshimda yana bir urush bevasi onaning halok bo'ldi so'zini aytayotgandagi holatiga sinchiklab razm solaman uchrashgan onalarimdagi hol qayta takrorlanadi ulyana onaning ham qovoqlari uchib tusha boshladi u so'zni shunchalik zo'riqib aytdiki yuzlari bujmayib ketdi u qanday yaxshi edi qanday yaxshi edi bolalariga qanday mehribon edi deya xuddi marhum eri bugun halok bo'lganday ovoz chiqarib yig'lab yubordi o'lganlar unutiladi oldin oldin yig'lab eslaysiz keyin eslaganda qalbingda bir og'riq bilan eslaysan qarshimda aftoda holda turgan onachi oradan qariyb yarim asrga yaqin vaqt o'tdi nega eslaganda hamon yig'lashadi nega yodimga bir voqea keladi o'tgan yili bir onani izlab ostonasiga qadam qo'yganimda men izlagan ona jahl otiga minib kimnidir og'ziga kelgan so'zni qaytarmay qarg'amoqda edi menga ko'zi tushishi bilan ha vositachi bo'lib keldingmi desa bo'ladimi nima deyishimni bilmay ostonada bir lahza turib qoldim gaplasha olmasam kerak degan o'yda bir ortimga qaytmoqchi ham bo'ldim yana bir xayol shuncha yo'ldan kelib qaytib ketaverasanmi deganday kechdi yurak yutib onaga yaqinlashib salom berdim meni kim bilandir chalg'itayotganligini aytdim shunda ona bo'lmasa nega kelding dedi hurpayib ayol juda gavdali edi uzrimni tushuntirgandim hamon ko'zlarimga ishonmayman shunday vajohatda turgan shunday ulkan ayol ko'z oldimda lahzalar ichida bir holga tushib qoldiki beixtiyor bexos ko'zlarimdan tirqirab yosh otilib ketdi uning holatini men yozishga qodir emasman onaning atrofiga to'plangan bolalari menga dahshat bilan tikilib turishardi ona o'ziga kelib izlab yodlab kelgan bo'lsang aylanay demaganida de bilmadim bolalari meni parcha parcha qilib tashlagan bo'larmidi ulyana ona ham biroz o'ziga kelgandan keyin dedi qizim nina mixail urushga ketganda o'n yoshda o'g'lim boris besh yarim yoshda edi ularni uyda qoldirib maktabga ishga ketardim toshkentda na bir qarindosh urug' bor edi mixail menga ham ota ham ona ham turmush o'rtoq edi to bolalarim ulg'ayguncha mixailning o'rni juda juda bilindi o'sha yillari esa biz ayollarni faqat ish ovutardi kollektivimiz ham faqat ayollar xuddi bevalar kollektivida edi hammamizning yerimiz frontga ketgan birimizning boshimizga tushgan musibat hammamizniki edi qismat ekan birontamizning erimiz frontdan qaytmadi hammamizga birin sirin navbat bilan pochtalyon judolikni ulashdi og'ir yillar edi oziq ovqat yetishmas odamlar ochlikdan og'ir ishdan turli kasallikni ilashtirgan zaiflar halokatga mahkum bo'lgan frontda cüldə -cüldə ham oziq ovqat yetishmas kundan kunga to qirq to'rtinchi yilgacha juda juda qiynalib ammo yaxshi kunlar kelishiga ishonib yashadik urush tugaganda ham yig'lab ham quvondim ular qaytishmadi ular g'alabani ko'risha olmadi qanday yigitlar edi oradan yillar o'tdi o'g'lim va qizim ketma ket ulg'aydi nina universitetning rus tili va adabiyoti fakultetini bitirib bir necha yillar toshkentda ishlab keyin minskga ko'chib ketishdi qayerda bo'lishsa ham omon bo'lishsin o'g'lim boris fizkultura institutini bitirib hozirda universitetda trener bo'lib ishlamoqda ko'rib turganlaring nabiralarim hech narsadan nolimayman faqat oramizda mixail yo'q muhabbatga tor dunyo zamondoshim doniyor va onasi haqida ko'p narsa yozmoqchi edim ularning achchiq qismati armonlari orzulari haqida panjikentlik oyim ona hikoya qilgandi ona huzuriga bosh siqib ne o'ylar meni uning go'shasi tomon yetaklab kelganligini aytganimda o'z qismati qolib qismatdoshi mukarram ona va o'g'li doniyor haqida so'zlagandi ko'p joylarda turfa odamlar orasida bo'lganman ular haqida ba'zan tanqidga moyil ba'zan quvonchga yon bosgan ocherklar lavhalar bitganman ammo shu yillar ichida menga hech kim o'zi qolib o'zgalar haqida yozishni aytishmagan inson bolasida men asrlar osha yashab keladi bizning chor atrofga besh panjamizni bosishimiz ham shu menga kelib tutashadi balki oyim onalarning sadoqati muhabbati bizga muqaddas sanalgan men chegarasidan chiqib o'zgalar qismatiga qayg'udosh bo'lishdadir oyim ona siz men yozgan bu satrlarni balki o'qirsiz balki yo'q ammo sizni ikki millat ikki el farzandlari bilsin. sizday onalar poyiga sajda qilsin. shu satrlarni siz va marhuma dugonangiz xotirasiga qalbda bir og'riq bilan bag'ishlayman yillar o'tdi yillar yuragimning tub tubigacha baxtga to'ldirgan yillar ulardan ginam yo'q qanday ham ulardan xafa bo'lasan ushalmagan orzular bo'yi yetmagan baxt ko'plar ichidan seni chetlab o'tgan o'lim uchunmi u menga borini holimga qarab ulashdi yo'g'i uchun sukut saqladi faqat bir marotaba gunohing mingdan bir gunohing uchun jazoladi ruhingni og'ir o'ylar bosganda o'sha jazoga mahkum bo'lgan kuning bot bot xotiralar qa'ridan qalqib chiqib senga tinchlik bermaydi unda sen yig'laysan ko'chalarni sargardon kezasan eldan o'zingni tortib qolasan xuddi mudhish jinoyatga qo'l urgan mahbus misol yuraging qarshisida tavba tazarrur qilasan qani endi yillar nochor yillar qo'lini cho'za olsa sukut saqladilar bilsang sukut ham qayg'udosh asli ruhsiz qalbingga olis olislardan kelayotgan qo'shiq sirqirab kirmoqda shu ezgu qo'shiq emasmikin xotiralar pardasini yirtib o'sha kunni sazoyi bo'lgan yilingni qarshingga to'kib solayotgan ovoz kelmoqda qo'shiqmas ovoz bu uning ovozi qo'llaringni mahkam siqib iltijo qilgan marhuma shirin ovozi qo'limni qattiqroq siqting xuddi qo'llarimdan jonim chiqib ketayotganga o'xshaydi peshonamni muzday suv bilan ho'llang hozir qizib yorilib ketadiganday suv bering yuragim kuyib ketmoqda suv bering suv hozir hozir jonim mana suv u qaltirab ayol boshini kaftiga oldi piyoladagi suvni icha olmadi boshini yostiqqa tashladi yurakni larzaga keltiruvchi yovvoyi ovoz bilan qichqirib yubordi ovoz qorong'ulik qo'ynini tilib o'tib tog'u toshlarda aks sado berdi

shirinoy qarshingda yangi insonni dunyoga keltirish uchun o'z jonini unga ataganday qishlog'ingga qarindosh urug'laringga xabar berish qanchalar qiyin qanchalar olis sen shirinoy va kimsasiz oq tog' keting keting bundan qayerga boraman bir o'zing keting ketmasangiz o'lib qolaman shunda sen uning iltijosiga bo'ysunding biroz nariga borib to'xtading sukunat tarang tortildi faqat tun bilan boshlashib uyquga ketgan qo'ylaring ahyon ahyon bezovta sas berardi xuddi nedir sodir bo'lishini bilishganday kuchanganday ovoz chiqarishar bir birini turtishayotganday harakatda edilar sen ularning bezovtaligini bilib bilmading oldingisidan balandroq dahshatliroq tarzda xotining ovoz berdi enajon qo'ylar mudhish nedir sodir bo'lganligini bilishganday hammasi o'rnidan turdi ortinga qaytding xotinning yuzlaridagi ter esa oy nurida yaltirardi bolamni dedi shivirlaganday kim ovoz berganligini payqay olmading shirinoyning yaltirayotgan zumrad donalar qoplagan yuziga egilding yarim yumuq lablar xuddi minglab yillardan beri qotib qolgandi edi chalajon ayol sekin sekin horg'in horg'in nafas olib yotardi uning ne hol ne ahvolda yotganligini bilmasdan qaltiroq qo'llaring bilan boshini tizzangga olding oy nurida uning chimirilgan qayg'uga yon bosgan qoshlarini ko'rding shuncha kunlardan beri undagi bu nogahoniy yuz holatini ko'rib yuraging muzlaganday butun a'zolaringda qo'rquv vishillab ovoz berganday bo'ldi bolamni degan ovoz sendagi qo'rquv o'rnini bezovtalikka berdi atrofga olazarak ko'zlaring qinidan chiqib ketguday boqding xotining ustidagi ko'rpani surib tashlading bir sharpa qop qora bo'lib oy nurida yaltirayotgan suyuqlik ichida yotardi sukunatning bor ovozidan kimsasiz samo kimsasiz kengliklardan quloqlaring shang'illab ketdi g'uvullagan bir ovoz a'zolaringning qat qatidan otilib chiqib lablaringda sas berdi beixtiyor xotining boshini yostiqqa qo'yib quyiga emaklab bording qo'llaring hali sovib ulgurmagan suyuqlikni bilchillatib bosdi taning junjikib harakatsiz jonsiz xilqatni bag'ringga olding uning jismini hayot sharpasi allaqachon tark etgan edi balki u kunlar oldin tark etgandir sen esa uni hozir deb o'ylading balki shunday bo'lar degan umidda yoningdagi surupga xilqatni o'rading oq surib uning taniga chilp chilp yopishib rangi qora dog'ga aylanib borardi uni bag'ringa bosib xotining boshiga silchiding. u shivirlaganday ovoz berdi xuddi ichim bo'm bo'sh bo'lib qolganday nafas ololmayapman hozir hozir <laughs> aylanay narigi tomoningdagi joyga olib o'tay ko'rpang <laughs> ham ho'l bo'lib ketibdi deya qo'lingdagi bolani olacha ustiga ehtiyotlik bilan yotqizib <laughs> ayolni qo'llaringda avaylab ko'tardingda o'z joyingga yotqizding o'shanda quyidan ushlagan qo'llaring halqoblanib qolgan qonni changallab ayol oyoqlarini topdi uning bo'sh o'rnida hali harorati ketib ulgurmagan issiq qon yotardi ayolni o'z joyingga olib yotqazganingda uning lablari orasidan bolam qani degan sas shivirlaganday kezindi olasirak ortingga engashib bolani avaylab qo'lingga oldingda xotiningni yuziga yaqinroq olib bording shunda ayol majolsiz ko'zlarini javdiratib uning hali qanday yuzligi noma'lum siymosiga tikildida ko'zlarini yumdi oriq qo'llarini xuddi ko'r misol havoda harakatlantirib bolaning yuzini topdi va beixtiyor bexos nedir sodir bo'lganday shaxt bilan yo'rgakni changalladi ko'zlari xuddi so'nggi sham yolqiniday uchqun sachratdi qo'llari havoda muallaq qoldi lablari orasidan sen ilg'ay olmagan ovoz sukunat bag'rini tilib o'tib toshlarda sado berdi keyin har tomonni quyuq bo'liq sukunat qopladi sen esa nehol yuz berganligini qayerdaligingni kimligingni unutib nafas olarding yo'q nafas olmasding sukunatga aylanib qolganding inson ibtidosi kechirgan lahzani tunni kimsasizlikni boshingdan kechirarding ajdodlaring baxtsiz ajdodlaring tuni sening qoshingda edi ular takrorlagan ular qadam qo'ygan yo'ldan bording yo'rgakdagi chaqaloqni yoningga qo'yding xotining boshiga egilding hali sovib ulgurmagan peshonasiga yuzingni bosding biroz ochilib qolgan lablarini hayot nafasi tark etganligini sezding ayol va bola seni bu dunyoda tanho qoldirib ketishgandi bu tun ne hol yuz berganligiga hayronu hayratda bosh egishib qo'ylaring turardi ular o'limni his qilishganday egalariga endi og'irligin sezishganday bezovta edi bor haqiqatni anglab yetganingda talvasaga tushgan misol xotining yuzini yuzingga surib og'zilaringdan ko'pik sachratib inson bolasi bardosh bera olmaydigan holga tushding seni hech kim eshitmasdi seni hech kim tinglamasdi faqat sukunat qayg'udosh edi tilsiz zabonsiz qo'ylar esa tuyoqlarini yerga qattiqroq urishib azi ochishayotganday hammasining nigohi senga qadalgandi xotining erkalovchi xotining yelinlarini sog'uvchi ona qo'y otarning oldiga chiqdi sen tomon yurib keldi telbaday nigohingni ko'rib o'ngiringni hidladi marhumaning yuziga tumshug'ini olib borib xuddi o'limni sezganday kuchanib kuchanib ovoz chiqarib atroflaringni aylanaverdi uning bu holatiga tushunganday o'zga qo'ylar ham yaqinroq kelishdi tevarakni qurshab olishdi shunda ona qo'y yonidagilarni hidlab hidlab ma'radi o'z safining omonligin ammo insonga yomonligin sezganday joyida yer deb depsinib qoldi deraza romlari orasidan sirqirab kuy kelmoqda qadim qadim go'shalardan ajdodlarimiz armonini xuddi qanotlariga ilib olganday kuy bu kuy bir lahzalik minglab yillik iztirob va armonlardan yaralganday nechun u senga huv dahshatli tun sharpasin izlari qolgan qalbingning eng nozik sarhadlarida saqlanayotgan qabrni ochdi kuy kelmoqda kuy xotiralardan pardalar yasab pardani ko'tar uning ortiga kuy bo'lib armon yashiringanligi uchun aqldan ajralgan telba misol o'rningdan turding hali hayot nima ona ota tog'u toshlar nimaligin bilmasdan ketgan norasidangni xuddi uxlab yotgan tirik jon misol avaylab onasi yoniga yotqizding onasining ma'sum chehrasida oy nuri balqir farzandning esa tun bilan boshlashib kelgan sharpa misol oy nurini yutardi hatto oy ham bolajonning yuzini yoritishga qodir emasligini his qilganday bulutlar orasiga o'zini oldi oq tog' zulmat qo'yniga ko'milgan yarador pahlavon kelbat tusga kirdi qo'ylar deb sinishdan to'xtadi birin sirin joyiga cho'kishdi ona qo'y shunda senga yaqinlashib kelib yuzlaringni qayta hidladi faqat shu jonivor senga hamdardligini sezganday bo'yinlaridan quchoqlading uzoq yig'lading u seni jimgina kuzatardi ahyon ahyon senga hamdardday ma'rab qo'yardi uzoq o'rtanib taqdiringga ming la'natlar o'qiding bag'ri qon oq tog' marhuma xotining bolang va ona qo'y seni jim tinglashardi o'z jismingga sig'may o'rningdan turmoq istaganingda ona qo'y xuddi seni bu yerlardan bosh olib ketishingdan hadik olib o'ngiringni qilaganday bo'ldi beixtiyor unga bosh egib qarading oldin hech narsa ilg'amading keyin oy tashlab ketgan tunda uning ko'z muliklari namlanganligini ko'rding senga vafodor senga qayg'udosh qarshingda turganligini bor bo'yicha his qilib yuraging qayta xun bo'ldi uning namlangan ko'zlaridan tumshuqlaridan bo'yinlaridan xuddi xotining va bolang u dunyodan qaytib kelgan misol quchoqlab o'pding u hamma hayajonni hamma qismatni his qilganday yuzlaringdan ko'zlaringdan sassiz hidlab qo'yardi bu dunyoda tanho emasligingni kashf qilding insonni inson zoti tark etganda tilsiz zabonsiz jonivorlar insonga aylanganligini his qilding qalbingning qaysidir sarhadida shirinoy qo'llari hidi qolgan ona qo'yga bir mehr ulug' mehr tuyding vujuding hislaringni dars ketgan yoriqlaridan shirinoy bilan kechgan xushbaxt kunlaring bahoriy epkin misol xotiralaringni silab o'tardi qarshingda mo'ltirab turgan ona qo'y ko'zlariga tikilib hammasini bir bir eslading zumrad suv toshda bir birini quvlab ketayotgan qum zarralari birla nigohi og'ardi zarralar bir biriga qo'shilib ketganda ularni yana qayta boshdan kuzatardi olmalar bir biridan qip qizil jimirlagan xoshiyali olmalar ular ko'p emas atigi bir juft nozik did bilan sh harfi bitilgan olmalar shunda u olmalarni o'sha joyidan qarsillatib tishlab olardi ko'zlarini yumardi xuddi qizning aqiq lablaridan bo'sa olgan oshiq misol telbalanardi orom olardi orom bag'ishlardi hayot insonga berilgan katta baxt ekanligini his qilib ko'z milklari mayin tabassumga yon bosardi bu kuyga monand takrorlanardi qip qizil olmalar esa har tong oqib kelardi shunda u sevgining muhabbatning yashashning tug'ilishning inson bolasiga berilgan javohir ekanligidan mast bo'lardi ular shivirdan qalbining tub tubidan qo'shiqqa kuyga monand bir sas otilib chiqardi shirin oy birgina shu so'z zaminida samodagi yulduzlar yerdagi ko'm ko'k libos kiygan daraxtlar zilol suv uning ostidagi qum zarralari va bir juft qizil olma mujassam edi qanchalik xushbaxt edi ularning bari qanchalik sarmast edi ular hammasi zarrin quyosh nurlari ariq bo'yida ko'kka bo'y cho'zgan sariqomat terak barglarida jilva qilib bugunga bu baxtli kunga xushbaxt insonga salomga chiqib kelardi odamzodga azaldan tanish azaldan qadrdon oydin tong otardi va shu tong bilan yer yuzida qancha qancha yuragiga muhabbat sirg'asi ilingan qizlar nigohiga sevgi qadalgan yigitlar uyg'onardi ular baxt sevgi muhabbat ostonasiga oqib borishardi doniyor ham ko'p oshiqlar qatori bunday tong poyiga minglab marotaba sajdalar qildi bolam sutni suzdim ichib olgin degan har tongi ona sasidan ortiga qaytardi ona bola o'ltirib kosalarda bug'lanib turgan sutni ichishar o'g'lidagi bu nogahoniy o'zgarishdan ko'ngliga g'ulu tushgan mushtipar uning uyilgan qoshlari ne tashvishni pinhon tutgan ko'zlarini uchrata olmay qiynalar edi ona onada unga farzand yuragida sodir bo'layotgan o'zgarishlarning har biri qimmatli har biriga javob izlardi ayol o'g'lining jimgina nonushta işte qilishini kuzatib yuragiga toshday cho'kayotgan shubha gumonlarni tumanday tarqatmoqchi bo'lib bolam senga nima bo'ldi yor do'stlaringni so'ramaysan so'roqlab kelganlarni xushlamaysan sening bu yurishingga hech aqlim yetmayapti nima bo'ldi bir ochiq gap qilsangchi derdi mo'ltirab shunda hali ichib yarimlatilgan sut dasturxonda egasiz qolardi ona bilardi hammasini bilardi ammo o'g'lining u bilan gaplashishga xohishi bo'lmaganligi sabab tilini tishlardi har safar o'g'liga ko'ngli tushgan qiz haqida gapirmoq istaganda o'g'li kosadagi sutni yarimlatib tashlab ketardi chunki doniyorning xayolidan shirin ikkovlarning munosabatlaridan qishloq odamlari ogoh bo'lsa katta gunoh degan o'y kechardi hech kimga aytolmasdi hech kimga yuragini yorolmasdi ammo hammasini ona bilardi shu sabab har tong nenidir bolasiga aytmoq bo'lardi bolaning xayolida esa onam bilsa katta gunohga qolurman degan xavotir kezardi kunlar o'tardi oylar ham bo'ronli kunlarda yil kirib kelardi yer muzlardi suv yaxlardi tom bo'g'otlarida sumalaklar hosil bo'lardi shunday tonglarning birida ona o'g'lining sutni yarimlatib tashlab ketishiga yo'l qo'ymadi o'tir bolam dedi qat'iy doniyor onasining ovozidan cho'chib tushdi jimgina joyiga cho'kdi dasturxon ustidagi non urvoqlarini beixtiyor bir joyga to'plamoqqa tutindi bir kiprik qoqquncha vaqt o'tib ona o'rnidan turdi dasturxonni yig'ishtirmoq istagida o'g'liga kosadagi sutingni ich shuncha rizqingni yarimlatganing yetar dedi o'g'li qo'lini qoshiqqa olib bordi ammo qarsiga shirinoyning ma'sum chehrasi kelib tomog'idan hech narsa hatto bir qoshiq sut o'tmas holga keldi qaytarib kosani joyiga qo'ydi o'g'lining kulguli achinarli holatini kuzatib turgan ona biroz yumshab hey, hey bolamey sutingni ichib ol ertaning tashvishini fikrlashib olishimiz kerak dedi doniyorning nigohi ona tomon shubhali og'di ammo onasi yuzidagi samimiyatni payqab beixtiyor kosani qo'liga oldi sutning nonning ta'mini sezib sezmay xo'rillatib icha boshladi bo'sh kosa dasturxonga qo'yilganda ona dasturxonni yig'ishtirib olib o'rnidan turdi shunda doniyor ham o'rnidan turmoq istagida siljigandi ayol ortiga qaramay o'tira tur maslahatlashib olishimiz kerak dedida ostona hatlab dahlizga chiqdi nigohi bilan yer chizayotgan doniyorning xayolidan ming bir o'y kechdi ammo har bir o'y lahzalar ichida tug'ilib o'lar hech biri uning xayollariga esh bo'lib yasholmasdi esh bo'luvchi o'y esa ona bilan birga ostona hatlagandi sut yuqu kosalarni ayol ariqda chayib ortiga qaytdi keyin oshxonada biroz kuymalandi o'g'li oldiga kirganda doniyor joyida bezovta qo'zg'alib qo'ydi ona poygakka o'tirdi yer ostidan o'g'liga sinchkov qaradi quyuq qoshlari ostiga yashiringan ko'zlarini uchrata olmadi doniyor yelkasidan esa sukunat bor og'irligi bilan bosib kelardi o'g'lining ahvolini sezgan ona bolam ertaga to'y yubormoqchimiz dedi ohista ko'zlarini yashirgan qoshlari ikki tomonga yoyildi u boshini shaxt ko'tarib onasiga xavotir bilan tikilib qoldi bu qarashda qishloq qizlarining barini ismi mujassam edi oraga yana sukunat o'z pardasini tashladi ammo sukunatdan ham qudratli bir sas ona va bola qarshisiga borib kelar onadan o'sha sen tanlaganingga degan sas uchsa o'g'il tomondan kimga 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 so'roqlar edi savol va javob bir ammo ayol yuzidagi javobni noshud o'g'il aslo ilg'ab ololmasdan xunob ana shu xunoblik qizargan ko'zlar atrofida zohir edi ona o'g'liga og'ir ekanligini sezdi yuzida mayin tabassum sirpandi jabbir akaning qiziga dedi hozir hozir yorilib ketaman degan asab tomirlarida qon to'xtaganday bo'ldi bu so'zni yillab kutgan oshiq xuddi kimdir tomirlaridan iliq suv quyganday jiqqa terga botdi nimadir sarxush ayladi onasi onajonisi qarshisida minglab yillar sukutga ketib shunday o'tirishga shay kayfiyatni his qildi butun a'zolarida tarang tortilgan iplar uzildi sevinch yoshlari yuzlariga tomdi ona esa hamon o'g'lini kuzatib turardi yoshli ko'zlariga tikilib beri kel bolam dedi o'g'li nafasi yuzida kezinganda boshing toshdan bo'lsin baxting omon bo'lsin bolam deb peshonasiga labini bosdi u qushday yengil tortib ostona xatladi hovlini kesib o'tib dalaga chiqdi nigohi qarshisida xuddi oppoq dengiz misol o'rkachlar hosil qilib qotib qolgan qor barhallariga qadaldi labidagi nim tabassum yuzlariga yoyildi qalbi esa qishloqning so'l tarafida oppoq yuzlarini buloq suvlariga chayayotgan malakni qushdi qanchalar baxt qanchalar quvonch ato qilgan edi onasi onajonisi oppoq yanvar qori yastanib yotardi yuragida jo'sh urayotgan quvonchini ular bilan baham ko'rmoq istaganday dalalar qo'yniga birinchi izni qutluq qadamini bosib yugurib ketdi ular siridan bu tong butun qishloq ahli voqif bo'lishdi kechga yaqin hovlisiga birin sirin qishloqdoshlari kirib kelishdi kelganlarga doniyor peshvoz chiqdi o'zi tengi biroz kattalar qushqullu bo'lsin deyishdi jilmayishib shunda u xuddi yonida shirin oy turgan misol bir turli entikib qo'ydi ona shoshilmadi surinmadi qolganlarni sandalga boshladi og'ayni qarindosh sandal atrofiga qo'r tashlashdi qishloq oqsoqoli ergash bobo jamoat jam bo'lganda dedi og'aynilar kelin o'zimizniki kuyov o'zimizniki doniyorning rahmatli otasi bo'lganda to'yni kami ko'sti bor deb aytardi hamma tashvish onasining boshiga tushadi shu sabab ertaga topgan tutganini to'y solishib sovchi yuborib olib borib tashlaylik keyin to'yni ham uzoqqa cho'zmay biron haftada o'tkazaylik shunga nima deysizlar deya chiroq yog'dusida ulkan soyali egilgan boshlarga bir bir nazar tashladi nigohi qadalganlar soyasi tasdiq ishorasida harakatga keldi keyin bir biriga sas berib ma'qullashdi shunda hammaning tasdig'ini olgan oqsoqol doniyorga o'girilib enangni chaqir dedi oradan ko'p o'tmay kampir kelib poygakka cho'kdi ergash oqsoqol ayolning joylashib o'tirganligiga qanoat hosil qilib endi kayvoni biz og'ayni qarindosh bilan kelishib oldik ertaga sovchilar borib biroto'la fotiha to'yini ham bitirishib keladi keyin katta to'yni ham haftaning oxirigacha o'tkazib yuboramiz boya ovsiningizdan ghamma to'y xarajatini tayyorlab qo'yibdi degan gapni eshitganday bo'luvdim shu gap bilan qarindoshlarga tezlashtiraylik deyapman dedi ona biroz sukut qilib ma'qul bahay bo'ladigan ishni ertasi yaxshi dedi bo'lmasa jabbornikiga boradigan sovchilarni belgilab olaylik kimlar boradi deya ergash oqsoqol qo'r tashlaganlarga qaradi o'tirganlarning ichidan tirkash tabilchi o'zingiz bosh bo'lasiz deyishi bilan qolganlar bir ovozdan yonbosh bo'lib o'zingiz borasiz deyishdi odamlarning fikriga ergash oqsoqol ma'qul ma'qul deganday bosh chayqadi elning qishloqdoshlarning oddiy samimiy so'zlari bilan doniyor yillab o'rtangan muhabbat bog'i ostonasiga qadam tashladi u bu baxtning bunday oddiy gap so'zlar bilan bitishiga ishonib ishonmay yer chizardi ona o'rnidan turdi o'tirganlarning turamiz turamiziga yo'l bermay ovqat suzishga chiqdi doniyor ortidan ergashdi u xuddi oyoqlaridan mador ketganday hozir hozir shirinoy eshikdan bosh chiqib kirib kela turganday holatda edi